Bizning fikrimizga kelsak, bu kabi yondashuvlarni o'zgartirishi mumkin. Men barchamizni Rossiyaning yangi prezidenti Dmitriy Anatoliyevich Medvedevning yaqinda bildirgan taklifiga qaytarmoqchiman. U Yevropa siyosiy xavfsizlik tizimining yangi konfiguratsiyasiga kirishni taklif qilgan. Aytmoqchimanki, uning yaqinda bildirilgan taklifi Yevropa poytaxtlarida juda qizg'in muhokama qilinmoqda. Ishonchim komilki, bunday taklif agar amalga oshirilsa, dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirishi mumkin. Biz haqiqatan ham Vladivostokdan Vankuvergacha bo'lgan butun Yevroatlantika qit'asi uchun birlashgan va bo'linmas, ammo undan ham kengroq dunyoning butun shimoliy yarim shari uchun xavfsizlik haqida gapiramiz. Rossiyaning bu qarshi taklifi jiddiy muhokama qilinishi kerak va biz ta'tildan so'ng hatto bu yerda Bryusselda NATO shtab kvartirasida sentyabr yig'ilishida Rossiya NATO kengashining elchilar yig'ilishida biz Rossiya prezidentining taklifi bilan bog'liq batafsilroq rasmni taklif qilishni rejalashtirmoqdamiz. Aqliy hujum jarayoni davom etmoqda va Rossiya mo'jizani kutgan holda oyoqlari osilgan stulda o'tirgani yo'q. Biz o'z xavfsizlik formulasini taklif qilamiz va menimcha u oqlangan va aqlli. Aleksandr Lukashenko Rossiya gazetalaridan biriga so'nggi intervyusida Qozog'istonni ittifoq davlatiga jalb qilish yaxshi bo'lishini aytdi. Iltimos, aytingchi, bu borada biror ish olib borilmoqdami? Qozog'iston KXTT va SHTT bilan bog'liq barcha masalalar bo'yicha hamkorimiz va agar Qozog'iston tomoniga shunday taklif tushsa, u munosabat bildiradi. Umuman olganda, shuni aytmoqchimanki, bu yerda Yevropa poytaxtida biz qozog'istonlik hamkasblarimiz bilan juda faol ishlayapmiz, maslahatlashuvlar o'tkazyapmiz, jumladan, masalan, Afg'oniston bo'yicha. Bilasizmi, Rossiya Buxarestda BMT mandati ostida Afg'onistonda faoliyat yuritayotgan xalqaro xavfsizlik kuchlariga noharbiy yuklarni yetkazib berish imkoniyatini yaratib berishgacha borgan. Men ta'kidlayman, harbiy bo'lmagan maqsad va albatta Qozog'iston va boshqa Osiyo davlatlari bizning hamkorlarimiz, jumladan, NATO bilan munosabatlarimiz bo'yicha ham. Qozog'istonni ittifoq davlatiga jalb qilishga kelsak, men bilmayman, bu savolga javob bera olmayman. Aleksandr Grigoryevichdan nimani nazarda tutganini, qanday formatda va bu rasmiy taklifmi yoki yo'qligini so'rash kerak. O'z navbatida, ittifoq davlatini mustahkamlashga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Men Bryusseldagi Rossiya missiyasidagi hamkasblarim kabi, bizning ko'pchiligimiz, diplomatlar ham, harbiy diplomatlar ham, Rossiya va Belorussiya o'rtasidagi turli sohalarda eng yaqin hamkorlikning tarafdoriman. Aspektlari, shu jumladan xavfsizlik masalalari. Shunday qilib, biz taklif qilmoqchimiz va bu sizning rejalaringizga qanchalik mos kelishi haqida o'ylab ko'ring. Bu yerda Bryusselda oqlona vaqt ichida maslahatlashuvlar o'tkazish, parlament maslahatlashuvlari, ehtimol Rossiya va Belarus parlamentlarining tashqi ishlar qo'mitalari orqali. Men belaruslik hamkasbim elchi Vladimir Senko bilan alyansning alohida obyektlariga, jumladan Belgiyadagi shtab kvartirasiga tashrif buyurishimiz mumkin edi. Umuman olganda, Yevropa markazida Yevropa va NATO bilan hamkorlik masalalari bo'yicha tashqi ishlar qo'mitalarida ishlovchi deputatlarning parlament yig'ilishini o'tkazish men uchun maqbul ko'rinadi va biz sizni bu yerda tashkiliy jihatdan qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Texnik sabablarga ko'ra de, O. Rogozin nutqi matnining bir qismi stenogrammaga kiritilmagan. Gruziya va NATO istiqbollari haqida manba. Rossiyskaya gazeta. 18.08.2008. Dmitriy Oligovich, Rossiya NATO kengashining so'nggi yig'ilishi AQShning aybi bilan bo'lib o'tmadi. Kengashning navbatdagi yig'ilishi uchun sana belgilanganmi? Sana aniqlanmagan. Va menimcha, seshanba kuni Bryusselda bo'lib o'tadigan NATOga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari darajasidagi uchrashuvigacha bu alyans doirasidagi jiddiy muhokamalar mavzusi bo'lib qoladi. Biroq, bu endi fundamental ahamiyatga ega emas. Endi gap oramizdagi munosabatlarning sifati haqida. Va shuni aytmoqchimanki, bu sifat qanday bo'lishini nafaqat NATO belgilashi kerak. Rossiya o'z sherigining biz uchun fundamental ahamiyatga ega bo'lgan voqealarga munosabati asosida o'zi uchun ma'lum xulosalar chiqarishga haqli. Shu bois, bizning o'rtamizdagi sheriklik deb atalmish hamkorlikning sifati qanday bo'lishi haqida Moskva ham o'ylaydi. Boshqacha aytganda, Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlar qayta ko'rib chiqilishi mumkinmi? Ular har qanday holatda ham ko'rib chiqiladi. Chunki alyans bosh kotibi Yap De Hoops Hefkirning Rossiya o'z fuqarolarini himoya qilish uchun haddan tashqari kuch ishlatganligi, o'zimizni himoya qilish chegarasidan chiqib ketganimiz haqidagi bayonotlariga mutlaqo toqat qilib bo'lmaydi.
bu asossiz ayblovlar, ayniqsa, ular NATO kabi tashkilot rahbarining og'zidan chiqsa, o'zi nafaqat nomutanosib, balki fuqarolik obyektlari va tinch aholiga qarshi kuch ishlatgan tashkilot, ayniqsa, 1999 yilda Yugoslaviyaga qarshi mojaro doirasida. Aytaylik, ba'zi filatelistlar yoki qobiqni sevuvchilar jamiyatidan bunday tanqidlarni eshitishni kutgan bo'lardik. Lekin tinimsiz kim bilandir urushib yuradigan, tinch aholi bilan tantana o'tkazmaydigan harbiy tashkilotdan, menimcha, bunday gaplarni eshitish mutlaqo nohaqlik va biz buni qilmaymiz. Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi alyans a'zolariga Janubiy Osetiyadagi voqealar bo'yicha o'z nuqtai nazarini yetkazish uchun qanday choralar ko'rmoqda? Amerikaliklar muloqotni istamagani va boshqa delegatsiyalarning davra suhbatida Rossiya bilan mavjud vaziyatni muhokama qilish huquqini to'sib qo'ygani uchun biz va bizning hamkorlarimiz bo'lib qolganlar boshqa imkoniyatlar ham bor deb hisobladik. Jumladan, ikki tomonlama siyosiy maslahatlashuvlar. Ular o'tgan payshanba kuni boshlangan va seshanbagacha davom etadi. O'ylaymanki, bu vaqt ichida biz suhbatdoshlarimizga butun ma'lumot hajmini yetkazishga ulguramiz. Ya'ni, NATO'ga a'zo mamlakatlar delegatsiyalarining aksariyatiga mintaqada haqiqatda nimalar bo'layotgani, maqsadimiz, vazifalarimiz, gumanitar falokatning dahshatli oqibatlari haqida gapirib berish. Gruziya harbiylarining Tixinvalidagi tajovuzkor harakatlariga oid filmlar va boshqa hujjatli dalillar NATO vakillariga yuborilganmi? Ha, ularda hamma narsa bor. Barcha ma'lumotlar, eng batafsil, shu jumladan harbiy harakatlar xaritasi va xronologiyasi. Bundan tashqari, alyans vakillari bilan norasmiy muloqotlar chog'ida men Saakashvili nima qilgani va Rossiyaning ancha qattiq, tezkor va muvaffaqiyatli harakatlariga nima sabab bo'lganligi to'g'risida yetarlicha adekvat idrok etilayotganini ko'raman. Lekin ular mikrofon oldiga chiqishlari bilan nutqlarining ohangi va mazmuni darhol o'zgaradi. Nega? Biz faqat taxmin qilishimiz mumkin. Ehtimol, bu nafaqat dushmanlik, balki G'arbning Rossiyaga bo'lgan masofasi tarixidir. Mamlakatimizning har qanday muvaffaqiyatli harakatlari, jumladan, harbiy harakatlar, ular qanday bahona bilan amalga oshirilmasin, hamkorlarimizning qattiq g'azabiga sabab bo'lmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Gruziya prezidenti Mixail Saakashvili Rossiyaga qarshi axborot urushi olib borish uchun Belgiya PRI mutaxassislari xizmatidan foydalangan. Balki mamlakatimiz ham o'z nuqtai nazarini himoya qilish uchun G'arb PRI texnologiyalariga murojaat qilishi kerakdir. Bu menga Gvineya cho'chqasi kalamush bilan uchrashganda mashhur hazilni eslatadi. Va kalamush Gvineya cho'chqasidan so'raydi. Eshiting, siz men bilan bir xil kalamushsiz. Siz cho'chqa emassiz, Gvineya cho'chqasi ham. Xo'sh, nega hamma sizni yaxshi ko'radi? Qo'llarida ko'taradi, boshingizdan silaydi. Gvineya cho'chqasi kalamushga javob beradi. Hammasi Piri haqida. Shuning uchun, albatta, siz kalamushni Gvineya cho'chqasi sifatida tasavvur qilishingiz mumkin. Umuman olganda, biz Belgiya yoki boshqa Piri agentliklarining harakatlarida ko'rgan narsamiz. Lekin, aslida, shuning uchun bu huquqdan foydalanish uchun G'arb matbuoti juda faxrlanadigan so'z va jamoatchilikka obyektiv ma'lumot berish erkinligining asosiy huquqi bor. Ayniqsa, urush kabi xavotirli va mas'uliyatli damlarda. Shunga qaramay, biz ko'plab G'arb telekanallari, xususan, CNN amalda Gruziya harbiy tashviqotining ruporiga aylangan vaziyatni kuzatmoqdamiz. Janob Saakashvili esa televideniyening bosh sharhlovchisi. Agar Gruziyada rejim o'zgarsa va Tbilisi NATO'ga a'zo bo'lish g'oyasidan voz kechsa, bu Abxaziya va Janubiy Osetiya maqomiga munosabatni o'zgartiradimi? Amerikaliklar o'z qo'g'irchoqlarini axlatga tashlashadi deb o'ylamayman. Aksincha, ular Saakashvili allaqachon tizzasigacha qonga botganiga qaramay, doim haq ekanini ta'kidlaydilar. Shu sababli, anglo-sakslarning Gruziyani NATO'ga tezda tortib olish istagi bir xil bo'lib qoladi. O'ylaymanki, ular Ukraina prezidenti Viktor Yushchenkoga ham xuddi shunday munosabatda bo'lishadi. U aslida bosqinchilik siyosatini olib borgan va uni ma'naviy qo'llab-quvvatlagan. Ma'lumotlar, shuningdek, Rossiya samolyotlarini urib tushirgan Gruziya C-200 havo mudofaa tizimlariga kim xizmat ko'rsatganligi haqida qo'shimcha 2 marta tekshirishni talab qiladi. Agar u yerda ukrainalik harbiy ekipajlar ishlagani tasdiqlansa, bu Yushchenko rejimining Gruziya agressiyasidagi yordamining bevosita dalili bo'ladi. Bu, albatta, biz kim bilan ishlayotganimiz haqida ko'proq o'ylashni talab qiladi. Garchi shu bilan birga, menimcha, kimdir aksincha, bu faktni alyansga qo'shilish uchun qo'shimcha bonuslar olgan Yushchenkoning xizmatlari sifatida izohlaydi. Siz hozir ukrainalik hamkasblaringiz, Kiyevning NATO'dagi vakillari bilan muloqot qilyapsizmi? Yushchenko Qora dengiz floti harakatini cheklovchi farmonni imzolaganidan keyin bu voqealardan keyin munosabatlaringizda biror narsa o'zgarganmi? Bilasizmi,
Men yangi ukrainalik hamkasbim, Ukrainaning NATO'dagi doimiy vakili bilan bog'lanishga harakat qildim. Men u bilan uchrashuv uyushtirishga, qandaydir insoniy munosabatlar o'rnatishga harakat qildim, hatto unga yozma murojaat tayyorladim. Bunga javoban men ingliz tilida xat oldim. Unda Ukraina doimiy vakili munosabatlarimizning bugungi darajasi shundayki, deputatlarimiz darajasida maslahatlashuvlar yetarli bo'lishini ta'kidladi. Men janob Ukraina doimiy vakiliga flaman tilida javob yuborishim kerak edi. Unda men uni Sevastopol shahri tashkil etilganining 225 yilligi bilan tabrikladim. Yaqinda NATO Rossiyaning Gruziyaga nisbatan harakatlari tufayli Rossiya kemasiga O'rta Yer dengizidagi xalqaro aksil terror mashqlarida qatnashishni taqiqladi. Alyansning bu qarorini qanday izohlaysiz? Ko'rinib turibdiki, bu Rossiya uchun kerosin va mazutni tejash uchun tashvish. Biz qarshi emasmiz. Darhaqiqat, Ladniy kemasi Rossiya va NATO o'rtasidagi terrorizmga qarshi hamkorlik dasturi doirasida bir necha bor harbiy mashg'ulotlarda qatnashgan. Agar amerikaliklar terrorchilarga qarshi mustaqil kurashishga qaror qilishsa, biz ko'ramiz. Janubiy Osetiyadagi mojaro avjiga chiqqan paytda Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi gruzin millatchilaridan tahdidlar olgani xabar qilingandi. Bu haqiqatni tasdiqlaysizmi? Agar shunday bo'lsa, hozirda Bryusseldagi rus diplomatlari va ularning oilalari xavfsizligi qanday ta'minlanmoqda? Hozir ham biz gaplashayotganimizda men doimiy vakolatxonadan tashqarida bo'lganim sababli uning bloklanishini kutishga majbur bo'ldim. Bu yerda yana qandaydir jilovsiz shirkat g'azablanyapti. Shekilli, ommaviy aksiyalarni o'tkazishga ruxsati yo'q. Biroq Belgiya politsiyasi bunga ko'z yumadi. Agar, masalan, rossiyalik vatandoshlar Saakashvilining tajovuziga qarshi norozilik namoyishi o'tkazmoqchi bo'lishsa-yu, ularning qo'llarida yozma ruxsat bo'lmasa, ishonchim komilki, ularni darhol bog'lab, qamoqqa olib ketishadi. Shuning uchun biz rossiyalik diplomatlarga tahdidlarning barcha faktlarini diqqat bilan qayd etamiz. Bundan tashqari, ularni Belgiya ichki ishlar vazirligiga taqdim etish uchun fotoapparat bilan suratga olamiz. Biz gruziyalik muhojirlarga nisbatan chora ko'rilishini talab qilamiz. Ular o'zlarining g'amgin faryodlari bilan Belgiyadagi diplomatlarimizning xavfsiz ishlash huquqini shubha ostiga qo'yadi. Bu yil Belgiya poytaxtida rossiyalik diplomatlarning turmush o'rtoqlariga bir necha marta hujum uyushtirildi va shu munosabat bilan, bilishimcha, siz hatto Belgiya qirolligiga nota ham yuborgansiz. Buni Belgiya qirolligidagi elchixonamiz qilishi kerak. Bizda hali ham boshqa turdagi xorijiy muassasa mavjud. Belgiya ichki ishlar vaziri bilan uchrashuvga hammamiz, men, Belgiyadagi elchimiz Vadim Lukov va Rossiyaning Yevropa Ittifoqidagi doimiy vakolatxonasi rahbariyati raisi bilan birga borgan bo'lsak ham, Belgiya politsiyasi fuqarolarimizga, ayniqsa ayollarga, diplomatik missiya xodimlariga va xodimlarimizning oila a'zolariga qilingan hujumda aybdorlarni topish uchun nima qilgani haqida hozirgacha zarracha tushuntirish olganimiz yo'q. Bu hujumlarning 7-tasi bor edi. Bundan tashqari, ularning ba'zilari jabrlanganlarning jarohatlari bilan birga bo'lgan. Ko'pincha banditlar mashina oynasini sindirib, transport vositasiga kirib, xodimlarimizning zargarlik buyumlari va shaxsiy buyumlarini tortib olishga uringan. Tabiiyki, bu jazosiz qolmadi. Jabrlanganlar ko'pincha ularga kuchli qarshilik ko'rsatdilar, chunki rus ayoli, bilganingizdek, uning g'azabida dahshatli. Ayniqsa, o'z erining maoshi uchun kurashdi. Ba'zi banditlar shunchaki voqea joyidan qochishga majbur bo'lishdi. Oilangiz siz bilan Bryusselga ko'chib kelganmi? Ularning xavfsizligi uchun qo'rqmaysizmi? Siz xarid qilyapsizmi? Har qanday holatda, menda u hozir Bryusselda yo'q. Men kuchli Rossiya vakiliman. Manba: ertaga 20.08.2008 yil. Aleksandr Proxanov, Dmitriy Oligovich, siz bilan bizning yangi suhbatimiz muqarrar ravishda ikkita teng, bir-biriga bog'langan, ammo baribir turli qismlardan iborat bo'ladi. Avvalo, bu albatta Janubiy Osetiyadagi mojaro atrofidagi vaziyat. Siz Bryusselda, NATO shtab-kvartirasidasiz va siz albatta Kavkaz voqealari markazidan uzoqdasiz, lekin hech bo'lmaganda G'arbning bu voqealarga munosabati markazlaridan birida. Bu qanday reaksiyalar bo'ldi? Nima qilish kerak edi? Rossiyaning Shimoliy Atlantika blokidagi vakolatli vakili sifatida o'z harakat yo'nalishini qanday qurish kerak? Dmitriy Rogozin: Aleksandr Andreyevich, shuni aytishim kerakki, Mixail Saakashvili Janubiy Osetiyaga bostirib kirish uchun yozgi ta'til mavsumi boshlanishini va Pekindagi Olimpiadaning ochilish kunini tanlagani bejiz emas edi. U vahshiylarcha o'qqa tutilishi mumkin bo'lgan xalqaro rezonansni juda yaxshi tushundi. Gruziya armiyasi tomonidan fuqarolik obyektlari va tinch aholi qirg'inlari,
Shuning uchun, birinchidan, u sport xabarlari orqasida yashirishga harakat qildi. Ikkinchidan, u bizning munosabatimiz nafaqat harbiy, balki diplomatik ham kechikishiga umid qildi. Bu esa rasmiy Tbilisiga global ommaviy axborot vositalari yordamida shakllanishiga imkon beradi va jahon hamjamiyatiga ular uchun qulay bo'lgan urush imijiga ega bo'lish. Men buni darhol angladim. 8 avgust kuni ertalab men Vladikavkazdan, Shimoliy Osetiya prezidenti ma'muriyatidan Tsxinvalining ommaviy o'qqa tutilishi haqida ma'lumot oldim va xotinimdan meni eng yaqin joyga olib borishini so'radim. Aeroport, men darhol Bryusselga uchib ketdim. Shu bilan birga, mening firmada qolgan o'rinbosarim Ivan Soltanovskiy allaqachon NATO bosh kotibi o'rinbosari bilan uchrashib, unga Gruziyaning Janubiy Osetiyaga bostirib kirishi, Rossiya tinchlikparvar kuchlari orasida yo'qotishlar haqida batafsil ma'lumot berilgan notani topshirgan edi va ushbu tan olinmagan respublika hududida yashovchi Rossiya fuqarolari 58-chi armiyamizning bo'linmalari allaqachon yordamga ko'chib o'tganini hali bilmas edik. Ammo Bryusselga kelganimdan so'ng darhol bergan birinchi intervyuda Tbilisining xatti-harakatlari yalang'och tajovuzkorlik harakati, Janubiy Osetiyadagi vaziyatni belgilab bergan barcha xalqaro shartnomalarni qasddan buzish sifatida tavsiflangan. Aka, sizning bu gapingizga g'arb ovlari e'tibor qaratdimi? Dere, ha, bu yerda biz, ular aytganidek, egri chiziqdan oldin o'ynashga muvaffaq bo'ldik. Va, tom ma'noda, ertasi kuni, 9 avgust kuni NATO bosh kotibi o'rinbosari va NATOga a'zo mamlakatlar delegatsiyalari rahbariyati bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalar boshlandi. Ular Bryusselda to'plana boshladilar. Ammo bizda ham diplomatik, ham axborot vazifalarini bajarish uchun odamlar juda yetishmas edi. Garchi biz tom ma'noda barcha xodimlarimizni ta'tildan chiqarib yuborgan bo'lsak ham, diplomatik korpusimiz vakillarini qisman safarbar qildik. Butun g'arb ommaviy axborot vositalarida tajovuzkor Saakashvilini begunoh qo'zichoq, Rossiyani esa kichik, ammo mag'rur Gruziyaning erkinligi va mustaqilligiga tajovuz qilgan davlat sifatida ko'rsatish haqida mutlaqo yolg'on xabarlar tarqaldi. Biz darhol o'z oldimizga Janubiy Osetiyadagi harbiy amaliyotlar munosabati bilan g'arbda Rossiyaga qarshi boshlangan axborot urushi to'lqinini burish vazifasini qo'ydik. Darhaqiqat, dam olish kunlari, shanba va yakshanba kunlari biz Yevropa Ittifoqining matbuot markazida joylashgan Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi matbuot markazini yaratdik va 11 avgust, dushanbadan boshlab har kuni brifinglar o'tkazdik. To'qnashuv zonasida hozir sodir bo'layotgan voqealar, tinchlikparvar kuchlarimiz harakatlari haqida batafsil ma'lumot, jumladan, video va fotomateriallar taqdim eting. Bugun men sizga ishonch bilan ayta olamanki, shu paytgacha Amerika va Britaniya telekanallariga e'tibor qaratgan g'arb ommaviy axborot vositalarining axborot materiallari taqdimotida burilish nuqtasi nihoyat yuz berdi. Aka, qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz? Rossiyaning harakatlari NATO mamlakatlarida qanday reaksiyaga sabab bo'ldi? Dere, qiyinchiliklar, ular nima ekanligini sizga ayta olaman. Birinchidan, bizda Rossiyaning tajribali tanqidchilari, rusofoblar bilan polemikada o'z pozitsiyamizni ochiq va yaxshi darajada himoya qila oladigan yetarli miqdordagi odamlar yetishmayapti. Bu eng qiyin vazifa va shuning uchun bu ishga kamida bitta Yevropa tilini biladigan barcha aqlli diplomatlar jalb qilingan. Ikkinchisi, juda og'ir psixologik vaziyat, chunki biz nafaqat chet elda, balki o'ta agressiv siyosiy muhitda ishlaymiz. Bu esa bizni haligacha shunday eksistensial, mutlaq dushman deb biladi. Bu yerda, albatta, tashabbus anglo-sakslar va alyans rahbariyatiga tegishli. Gruziya delegatsiyasi Bryusselga uchib kelganida biz zudlik bilan Rossiya NATO kengashini chaqirishni talab qildik. Bunga javoban amerikaliklar oddiygina kengash yig'ilishini to'sib qo'yishdi va shu bilan o'zlarining yevropalik ittifoqchilarini birinchi qo'ldan ma'lumot olish imkoniyatidan mahrum qilishdi. Bu Gruziyaning Janubiy Osetiyaga qarshi tajovuzni tayyorlashda AQShning ishtiroki darajasi to'g'risida munozaraga yo'l qo'ymaslik uchun qilingan. Uchinchidan, Bryusselda rus harbiylariga qarshi norozilik namoyishlari doimiy ravishda bo'lib o'tmoqda. Yevropa Ittifoqi va uning atrofida g'azablangan fuqarolar hech qanday ruxsatnomasiz, shunga qaramay, smenada bir-birini almashtirib, vakolatxonaga kirish va chiqishni to'sib qo'yishadi. Xodimlarimizni haqorat qilishadi va o'lim bilan tahdid qilishadi. Biz bu harakatlarning barchasini yozib oldik, foto va video materiallarni Belgiya Ichki ishlar vazirligiga topshirdik, ammo ular hech qanday chora ko'rmadi. Bularning barchasi Janubiy Osetiyadagi voqealarga o'z-o'zidan paydo bo'lgan munosabat deb o'ylashga asosimiz yo'q. Shuning uchun biz hozir samarali qamal holatidamiz.
xavfsizlikni ta'minlash uchun kuchaytirilgan choralarni ko'rishimiz kerak. Bundan tashqari, biz deyarli kecha-yu kunduz ishlaymiz va Belgiya rasmiylari ma'lum bo'lishicha bularning barchasiga ko'z yumadimi? Deriha, nazarimda, bundan ular hattoki qandaydir rohat olishadi ham. Lekin shunga qaramay, shuni aytmoqchimanki, ishning o'ta og'ir va psixologik jihatdan og'irligiga qaramay, shunday fors major vaziyatda biz hamma narsani tushunamiz. Bu yerdagi qiyinchiliklarni Janubiy Osetiya aholisi, shuningdek, ularga yordamga kelgan askar va ofitserlarimiz boshdan kechirayotgan ma'naviy va jismoniy xarajatlar bilan solishtirib bo'lmaydi. Shuning uchun, ular aytganidek, biz sabrli bo'lamiz. Bundan tashqari, yaqinda Kremlda bo'lib o'tgan elchilar yig'ilishida Rossiya prezidenti juda muhim narsani aytdi. Sizlar Rossiyaning irodasini tashqarida estafetalar bo'lishingiz kerak, uni oldingi safda himoya qilishingiz kerak. Bu juda to'g'ri fikr. Kecha o'z xavf-xatarim va tavakkalchiligim bilan amalga oshirishga harakat qilganimni esa bugun prezident ma'qulladi va qo'llab-quvvatladi. Aka, bizning harakatlarimizni Yevropa jamiyatlari, diplomatik korpuslar qo'llab-quvvatlayaptimi yoki hamma istisnosiz dushmanmi? Dere, bilasizmi, shu kunlarda men nafaqat NATO'ga a'zo 27 davlatning rasmiy vakillari, Yevropaning barcha yetakchi davlatlarining elchilari bilan, balki jurnalistlar, ishbilarmon doiralar vakillari bilan ham muloqot qilishga majbur bo'ldim, aytaylik, oddiy yevropaliklar bilan. Aytishim kerakki, Yevropada hamma yaxshi tushunadi. Ko'pchilik hatto hamdardlik bildiradi va qaysidir ma'noda Rossiyaning Gruziya tajovuziga qanchalik tez, qattiq va to'g'ri javob berganiga qoyil qoladi. Bizdan bunday harakatlarni hech kim kutmagan. Chunki Saakashvili nafaqat Washingtonning sevimli, balki uning sevimli ahli edi. Biz shunday keng ko'lamli operatsiyani 3 kun ichida amalga oshirganimizda, nafaqat pul evaziga va qo'shma shtatlar rahbarligida yaratilgan Gruziya armiyasini mag'lub etibgina qolmay, balki mojaroga tezkorlik bilan aralashish imkoniyatini ham yo'qqa chiqarganimizni bu yerda hamma tushunadi. Har qanday uchinchi tomon, bu Rossiya uchun shunchaki yirik harbiy, psixologik va ma'naviy g'alaba emas, bu zamonaviy dunyoning global yetakchisiga ochiqdan-ochiq tashlangan qo'lbola. Bugun men kuchli Rossiya vakiliman va o'zimni juda yaxshi his qilyapman, hatto shaxsan ham, Bryusselda bizga, Rossiya vakillariga nisbatan butunlay boshqacha munosabatdaman. Ular bizga butunlay boshqacha qarashadi, ular bizga hurmat bilan qarashadi. Va men buni Rossiyaning eng muhim diplomatik yutug'i deb bilaman. Shuni yodda tutishimiz kerakki, urushlarni askarlar emas, siyosatchilar va diplomatlar yutadi. Shu bois, armiyamiz erishgan so'zsiz muvaffaqiyatlarni siyosiy jihatdan mustahkamlash hozirda diplomatik jabhada nihoyatda muhim. A. Dmitriy Oligovich, samimiy va har tomonlama javoblaringiz uchun rahmat. Ammo keling, bu qizg'in mavzudan uzoqlashib, Rossiyaning G'arb bilan, xususan, NATO bilan munosabatlaridagi ko'proq fundamental muammolarni muhokama qilaylik. Albatta, biz ushbu harbiy siyosiy blokning an'anaviy ta'sir zonamizga kengayishiga og'riqli va keskin munosabat bildiramiz, NATO'ning sharqqa kengayishini xavfsizligimiz uchun haqiqiy tahdid sifatida ko'ramiz. Ammo biz Rossiya bir vaqtning o'zida NATO'ning o'zagiga kirib borayotganini, biz ularning neft va gaz quvurlari, elektr energiyasi, metallurgiya, qishloq xo'jaligi uchun intilayotganimizni butunlay unutamiz. 21. asrda bu chegaradagi tank ustunlari yoki harbiy kosmik sun'iy yo'ldoshlar, maxsus kuchlar guruhlari yoki 007 agentlaridan kam bo'lmagan tahdiddir. Siz qandaydir tarzda ushbu jarayonlarni qo'llab-quvvatlaysizmi va qo'llab-quvvatlaysizmi? Dere, men sizga gazeta o'quvchilari uchun kutilmagan bo'lishi mumkin bo'lgan qiziqarli narsani aytaman va Janubiy Osetiyadagi mojarodan oldin menimcha, biz G'arbda ma'lum bir ilg'in bilan qabul qilinganmiz. Ya'ni, ehtimol bizdan kuchliroqdir. Biz ko'pincha o'zimizga ishonchsiz bo'lamiz. O'zimizga yoqmaydigan narsalar ko'p. Biz do'stlar va hamfikrlar orasida bo'lsak, biz korrupsiyani yoqtirmaymiz, xomashyoga asoslangan iqtisodiy rivojlanishning bir yoqlamaligini yoqtirmaymiz va hokimiyatdagi ba'zi odamlarni yoqtirmaymiz va hokazo. Biz o'zimizni yoqtirmaymiz, biz doimo o'zimizni kaltaklaymiz, tanqid qilamiz va o'zimizni kamsitamiz. Biz Rossiyamiz qanday kuch ekanligini tushunmayapmiz. Hozir ham qayta qurish va bozor islohotlarining 15 yillik muvaffaqiyatsizligini, SSSR parchalanganini hisobga olsak, biz nihoyatda kuchlimiz. Va NATO'dagi suhbatdoshlarim menga shaxsiy norasmiy muloqotda tez-tez aytadilar: "Dmitriy,
tushunmayapsiz. Biz qandaydir tarzda o'zimizni ulkan rus ayig'idan himoya qilish uchun sizga yaqinlashmoqdamiz. Biz bu ayiqning yana inidan sudralib chiqayotganini ko'ramiz. Uning o'z ambitsiyalari borligi. Siz ruslar og'ir iqtisodiy ahvolda bo'lsangiz ham o'zingizni buyuk xalq deb bilasiz. Bu biz uchun juda xavfli tahdidga o'xshaydi. Ko'ryapsizmi? Bugungi kunda hatto inglizlar ham buyuk xalq ruhini yo'qotib qo'yishdi. Hatto nemislar ham iqtisodiy jihatdan bugungi kunda bizdan ancha yaxshi yashashlariga qaramay, men hatto avstriyaliklar haqida gapirmayapman. Ular 100 yil oldin buyuk imperator xalqi bo'lganliklarini butunlay unutdilar. Va ruslar savolga javob berishadi. Siz buyuk davlatmisiz? Ular doimo ijobiy javob berishadi. Ammo ko'p davlatlarga bo'lingan kichik Yevropa uchun buyuk davlatga bo'lgan har qanday da'vo har doim va birinchi navbatda harbiy da'vo bo'lgan. Bu Fridrix buyuk, bu Napoleon, bu Gitler, oxir oqibat. Ular bizning miqyosimizni yoki uning mazmunini tushunmaydilar. G'arb bilan muloqotda biz uchun odatiy bo'lib tuyulgan narsa g'arbda Rossiya tajovuzkorligining ko'rinishi sifatida qabul qilinishi mumkin. Biz bilan munosabatlarida ular uchun odatiy bo'lib ko'ringan narsani esa biz g'arbning tajovuzkorligi sifatida qabul qilamiz. Bizning mentalitetlarimiz orasida shunday tafovut bor. Bu haqiqat, bu bo'lgan, mavjud va bo'ladigan hodisa. Buning sabablarini tarixchilar va faylasuflar tushunsin. Siyosatchilar va diplomatlar uchun halokatli oqibatlarning oldini olish muhim. Ammo shunga qaramay, bugungi kunda gaz va neft nafaqat biznes, nafaqat pul, balki geosiyosatning bir qismidir. Biz uchun bu integratsiya vositasi, birinchi navbatda Yevropa ittifoqi bilan. Biz ularga Rossiyada doimo muammosiz ishlaydigan ikkita tizim mavjudligini tushuntirishga harakat qilamiz. Hatto favqulodda vaziyatlar davlat qo'mitasi sharoitida ham hech narsa ishlamaganida. Birinchisi strategik raketa kuchlari, ikkinchisi esa Gazprom. Rossiya uglevodorodlarini g'arbga yetkazib berishda hech qachon uzilishlar bo'lmagan. Yevropa hamkorlari oldidagi mas'uliyatimiz mana shudir. Shuning uchun men buni qandaydir energiya quroli deb atashdan bosh tortaman. Chunki bu qurol emas. Bu Rossiya va Yevropa munosabatlari qanchalik tarang bo'lmasin, o'zaro tinch-totuv yashash garovidir. NATOning sharqqa kengayishi, Ukraina, Gruziya va boshqa sobiq Sovet respublikalarini u yerga jalb qilishga urinish biz tomonidan muqarrar ravishda har qanday xalqaro munosabatlarda mavjud bo'lgan qizil chiziqdan, xavfsizlik chizig'idan o'tishga urinish sifatida qabul qilinadi. NATO boshidanoq sof harbiy tashkilot edi. Ammo so'nggi paytlarda u tobora ko'proq ba'zi siyosiy funksiyalarga ega bo'ldi. Nima uchun bu sodir bo'lmoqda? Bu zamonaviy g'arb dunyosi chuqurlashib borayotgan moliyaviy iqtisodiy inqiroz bilan bog'liq emasmi? Nazarimda, bugun g'arb olib borayotgan tashqi siyosat barbod. Hech bo'lmaganda uning nomuvofiqligi tufayli. Global mafkura darajasida ular 17-20 asrlardagi mustamlakachilik uchun 3-chi dunyo oldidagi ayblarini tan oladilar, ammo ular 3-chi dunyo talon-tarojini to'xtatmoqchi emaslar, ular taslim bo'lishni xohlamaydilar. Koloniyalarning ko'p asrlik talon-tarojlari tufayli erishgan iste'mol darajasi. Ularning o'zlari hech qachon kamarlarini tortmaydilar yoki yangi voqelikka moslashish uchun iqtisodiyotini tiklamaydilar. Ular o'z muammolaridan birovning hisobidan yolg'on bahonalar bilan chiqib ketishni afzal ko'radilar. Bu esa nafaqat mamlakatimiz, balki ushbu 6 milliardga kirmagan boshqa davlatlar uchun ham katta xavf tug'dirmoqda. Shunday qilib, Aleksandr Andreyevich, biz sizning savolingizga to'liq qo'shilamiz. Ammo bunday sharoitda Rossiyaning, masalan, moliyaviy iqtisodiy qudratining jadal o'sish bosqichini boshdan kechirayotgan Xitoy bilan harakatlarini ma'lum bir muvofiqlashtirish o'zini ko'rsatadi. NATOda bu borada muzokaralar olib borilmoqdami? Ular bu istiqbolni qanday baholaydilar? Bugungi kunda g'arbda ular nafaqat Xitoydan qo'rqishadi, balki taassurot qoldiradi. Ular odatda unga boa konstriktoridagi quyon kabi qarashadi. Shu bilan birga, na NATOda, na Yevropa ittifoqida Xitoy tahdidi haqida rasman bir og'iz so'z aytilmagan. To'liq sukunat, tabu, ehtimol, Xitoyning roli haqida qandaydir haqiqiy munozaralar ommaviy formatlarda emas, yashirincha, parda ortida davom etmoqda. Ammo ular Shixite, Shanxay hamkorlik tashkiloti qisqartmasini eshitishlari bilan rasm keskin o'zgaradi. Biz doimo ruslar Sibir va Uzoq Sharq uchun Xitoy xavfini ko'rmaydigan sodda odamlar, ammo har yili millionlab, 10 millionlab Xitoylar Rossiya chegarasini noqonuniy kesib o'tib, asosiy pozitsiyalarni egallab olishadi, degan g'oya bizni doimo oziqlantirmoqda. Iqtisodiyotda ham, ijtimoiy sohada ham siyosatga aralashishyapti. Bunga bor kuchimiz bilan qarshilik qilish kerak. Nega hech narsa qilmayapsiz? Bunday odatda yarim rasmiy chiqishlarga javoban,
Men odatda suhbatdoshlarimga Rossiya xalqi va davlatimizga bo'lgan samimiy g'amxo'rliklari uchun minnatdorchilik bildiraman. Bu negadir xixiri bilan munosabatlarimizning ushbu juda tor va o'ziga xos sohasida o'zini namoyon qiladi. Va men hech qanday noqonuniy bosqin yo'qligini tushuntiraman. Rossiya hududiga millionlab xitoylar kelmayapti va kutilmaydi. Ularning vazifasi boshqacha. Zamonaviy Xitoy uchun Rossiya strategik orqa tomon bo'lib, uning siyosatining asosiy yo'nalishi Janubi-Sharqiy Osiyo va umuman Osiyo Tinch-Okeani mintaqasi hisoblanadi. Aksincha, ular kuchli va barqaror Rossiyaga muhtoj bo'lib, ular bu yo'nalishda kuchli turtki berish uchun zarur bo'lgan hamma narsani, shu jumladan Tayvanni anneksiya qilishlari mumkin. Agar Xitoy bizga tahdid solayotgan bo'lsa, bu faqat Rossiyadan o'zimizga zarar bermasdan beradiganimizdan ko'proq narsani tortib olishga qodirligi uchundir. Ammo Xitoy bizning mamlakatimizga tahdid solmoqda, biz Pekinning strategik maqsadimiz, deyish to'g'ri emas. Bundan tashqari, bu Rossiya va Xitoyni ochiq qarama-qarshilik davriga qaytarishga qaratilgan ataylab yolg'on. Bu kimga foyda keltirishi mumkinligini tushuntirishga hojat yo'q deb o'ylayman. Biz o'lja olmaymiz. Dmitriy Oligovich, masalan, Xitoy bilan harbiy hamkorligimizni kengaytirishdan, Shiftga Yevrosiyo NATOsi funksiyalarini berishdan qandaydir ma'no bormi? Dere, menimcha, xitoyliklar bundan manfaatdor emas va bizga bunday kengayish kerak emas. Milliy xavfsizlik masalalarida xixiri o'z-o'ziga ishonish konsepsiyasidan kelib chiqadi. Biz, shuningdek, muayyan muammolarni hal qilish uchun qandaydir moslashuvchan koalitsiyalardan foydalanish mumkin, deb hisoblaymiz. Lekin prinsipial jihatdan bizni manfaatlarimizga yot bo'lgan sarguzashtlarga tortadigan hech qanday ittifoqqa kirmaymiz. Nega, masalan, Rossiya NATOga kirishga intilmayapti? Chunki bizning ko'z o'ngimizda NATO allaqachon harbiy blokdan manfaatlarga asoslangan, amorf va bo'sh, Iroq va Afg'onistondagi amerikaliklarga yordam berishni ham istamaydigan siyosiy klubga aylanmoqda. Nima uchun bizga qo'shimcha majburiyatlar va cheklovlar kerak? Bizda hozir bunga vaqt yo'q. Biz ichki kuchli tomonlarimiz bilan shug'ullanishimiz kerak. Muammolar yuzaga kelsa, tahdidlar ma'lum bir yo'nalishda paydo bo'lsa, biz bu tahdidlarni qaytarish uchun koalitsiya tuzishga qodirmiz. Misol uchun, Shixiti Xitoyga, bizga va Markaziy Osiyo respublikalariga qarshi jamoaviy tahdidni qaytarishning juda to'g'ri shaklidir. Ammo ko'proq harakat qiling, Xitoy bilan qandaydir ittifoq shartnomasini imzolang. Agar bu savolga javob menga bog'liq bo'lsa, men, yo'q, yo'q, deb javob bergan bo'lardim. Yaxshiyamki, Xitoy ham bunga intilmayapti. Shuningdek, u o'z muammolarini o'zi hal qilishni xohlaydi. Bu o'zini o'zi ta'minlaydigan mamlakat va Rossiya ham o'zini o'zi ta'minlaydigan davlatdir. O'zini o'zi ta'minlaydi, nafaqat harbiy jihatdan. Albatta, hatto hozirgi juda qisqartirilgan shaklida ham Rossiya global inqiroz dengizida cheksiz uzoq avtonom navigatsiya uchun juda mos keladi. Biz to'fon paytida Nuhning kemasiga o'xshaymiz. Dunyoda mavjud bo'lgan barcha bo'ronlar nazariy jihatdan biz uchun xavfli emas. Neftimiz bor, gazimiz bor, o'rmonlarimiz bor, qora tuprog'imiz bor, chuchuk suvimiz bor, qarimizda butun davriy sistemamiz bor, bizda ancha kuchli va ko'p sonli xalq bor. Ha, hali ham ommaviy kasalliklardan aziyat chekmoqda. Ha, hali ham xavf ostida, lekin, shunga qaramay, haqiqatan ham kuchli. Va bizning bugungi vazifamiz butun dunyoni qayta tashkil etish haqida emas, balki suverenitetimizni qanday saqlab qolish, hududimiz, resurslarimiz ustidan nazorat qilish haqida o'ylashdir. Axir, juda tez orada, deyarli hamma joyda hamma narsa tugagach, hamma bizga keladi. Agar Janubiy Osetiyada hali boshlanmagan bo'lsa, bu boshlanadi. Ular mamlakatimiz ustidan to'liq nazorat o'rnatish uchun bizga qo'pollik bilan hujum qiladilar. Bugungi kunda G'arb bilan munosabatlarimizning asosiy muammosi uchinchi Rim g'oyasida yoki Buyuk Pyotr vasiyatida emas. Aytgancha, G'arbda buni juda yaxshi tushunishadi. Omma emas, balki intellektual elita yana eng oddiy retsepti, Sharqqa kengayish, Drang Nachostenning zamonaviy versiyasini ishlab chiqdi. NATO koridorlarida shunday ziyolilarni uchratganmisiz? Dere, yo'q, Allianz apparatida ajoyib professional texnologlar va ijrochilar ishlaydi. U yerda faylasuflar yoki g'oyalar ishlab chiqaruvchilariga shunchaki ehtiyoj yo'q. Bu, birinchi navbatda, yaxshi moylangan byurokratik mashina, lekin men, albatta, siz ko'rsatgan darajadagi odamlar bilan muloqot qilish sharafiga muyassar bo'ldim, Aleksandr Andreyevich. Masalan, yaqinda New Yorkda Amerika siyosiy fikrining taniqli patriarxi Henry Kissinger bilan. Bu juda qiziqarli suhbat bo'ldi. Kissinger alyansning vazifasini mukammal shakllantirdi. Bu Ukraina va Gruziyani o'z blokiga qo'shish emas, balki Rossiya bilan o'zaro tushunish,
kelajakdagi umumiy loyihani yaratish istiqbollari bo'yicha u bilan kelishish, albatta, eng maqbul bo'lgan. Amerika uchun shartlar, bu gitlerizm emas, ular hech narsani zabt etishni rejalashtirmayotganga o'xshaydi. Lekin ular qo'llarini boshqa birovning ko'kragiga qo'yish va xohlagan narsalarini olish huquqini allaqachon shakllantirgan. Men bu yerda to'qnashuvni muqarrar deb hisoblayman. Lekin bu qarama-qarshiliksiz bo'lishi kerak. Biz shu qadar kuchli bo'lishimiz kerakki, biz to'g'ridan-to'g'ri harbiy bosim ehtimolini istisno qilishimiz, to'qnashuvni hamkorlikka aylantirishimiz, resurslarimizni bugungi kunda mavjud bo'lmagan narsalarga, eng yangi texnologiyalarga, hayot sifatiga va hokazolarga almashishimiz kerak. Va kompirador versiyasida emas, balki bu imtiyozlar tengsiz almashinuv asosida kichik hokimiyat elitasiga o'tganda, balki butun jamiyatimiz rivojlangan. Aks holda, xotinini amakiga berib, degan tamoyilga ko'ra ishlaydi va yangi bosh to'qnashuv bo'ladi. Xo'sh, tarix bizga hech narsa o'rgatmaydi. Tarix faqat hech narsani o'rgatmasligini o'rgatadi. Qo'shma Shtatlar va NATO bir vaqtning o'zida Xorvatiyadagi Serbiya Krajinasini va Bosniya va Gertsegovinadagi Serbiya Respublikasini bombardimon qildi. Keyin Yugoslaviyani bombardimon qildi va u yerda o'z tarafdorlarini o'rnatdi. Radovan Karadzic yaqinda hibsga olingan edi va endi ular Janubiy Osetiya va Abxaziya uchun kun tartibini aniqlashga harakat qilmoqdalar. U yerda nima haqida gapirish mumkin va nima haqida gapirish mumkin emas. Afsuski, bizning amerikalik hamkorlarimiz allaqachon imperator tuzog'iga tushib qolishgan. Ko'ryapsizmi? Muammo Rossiyaning o'zini noo'rin tutayotganida yoki Xitoyning yoki Eronning o'zini noo'rin tutayotganida emas. Muammo shundaki, Amerika o'zini dunyo bo'ylab o'sib borayotgan rad etishga sabab bo'ladigan tarzda tutmoqda. Shunday qilib, u bilan qadamsiz mamlakatlar soni o'sib boradi va Amerika muammolarining soni va murakkabligi ortadi. Shaxsan men bu buyuk davlatga juda yaxshi munosabatdaman va Rim imperiyasi yoki Sovet ittifoqi taqdirini takrorlashini xohlamayman. Ammo bu yerda amerikaliklar faqat o'zlariga yordam berishlari va zarar yetkazishlari mumkin. Axir, ular har doim hamma narsani boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishadi va uzoq vaqt davomida hech kimning maslahatiga quloq solmaydilar. Va ulug'vorlik aldanishlari har doim quvg'in aldanishlari bilan birlashtiriladi. Va patologik yolg'on bilan. Aftidan, boshidanoq Amerika va Serbiya razvedka xizmatlarining nazorati va himoyasi ostida bo'lgan Karadzichning xuddi shunday qo'lga olinishi. Deneki haqidagi bu hikoyalarning barchasi bolalar bog'chasi uchun ertak, ular qayerdadir tasodifan kashf qilishgan. Hammasini juda yaxshi bilar edi, ammo endi amerikaliklar uchun Karadzichga Agada Miloshevich aytmagan, to'g'rirog'i, unga aytishga ruxsat berilmagan gaplarni ayta boshlashi xavfi bor. Xavfsizlik kafolatlari haqida, Dayton kelishuvlari arafasidagi parda ortidagi kelishuvlar va Amerikaning Kosovo albanlarini qo'llab-quvvatlashining haqiqiy sabablari haqida, shkaflarda juda ko'p turli skeletlar yashiringan. Bularning barchasini qayerga qo'yishadi? Ular yana bir hujayradagi to'satdan o'limni sahnalashtiradimi? Nega jim, g'oyibona Karadzich ularni bezovta qildi? Men o'zimga bu savolni berdim va yagona javobga keldim. Endi Kosovoda erlar serblar jamiyati qoldiqlaridan tortib olinmoqda, pravoslav monastirlari vayron qilinmoqda, BMT ma'muriyati ishlamayapti va Yevropa Ittifoqi ma'muriyati noqonuniyligi tufayli uni almashtira olmaydi. Va o'zini o'zi Kosovoning e'lon qilingan alban hukumati banal kuch ishlatish huquqlari asosida hamma narsani o'z qo'liga oladi. Va yana Serbiyaga ta'sir qiladigan portlash bor. Shuning uchun ular e'tiborni Karadzichga qaratishga va uning hibsga olinishi bilan bu vaziyatni vaqtincha bartaraf qilishga harakat qilishdi. Ammo muammo shundaki, Radovan Karadzichning Serb Respublikasidagi hech qanday harbiy amaliyotga aloqasi yo'q. U doim shifokor, psixiatr, hatto shoir bo'lgan, lekin siyosatchi emas edi. Ha, u fuqarolar urushi davrida o'z xalqi oldidagi mas'uliyatni rad eta olmagani uchun og'ir vaqtda o'zini yomon ahvolga solib qo'ydi. Ammo uning hech qanday harbiy ishlarga aloqasi yo'q edi. Uning tug'ruqxonada suratga olishi bor. Masalan, u yerda Serbiya tug'ruqxonalarida bu bosniyalik ayollar normal tug'ishlari uchun islomiy ayollarni to'lg'oqqa olishlarini buyurgan. Unga qarshi harbiy ayblovlar qo'yishning ma'nosi yo'q, chunki uning bunga mutlaqo aloqasi yo'q. Men Karadzichni juda yaxshi bilaman. Chunki men uning maslahatchisi, ko'p masalalar bo'yicha maslahatchisi bo'lganman. Karadzich ishi xuddi bir tomchi suv singari, Qo'shma Shtatlar butun dunyo bo'ylab tushib qolgan imperator tuzog'ini aks ettiradi. Sizningcha, bu bugungi kunda AQSh va Yevropa o'rtasidagi munosabatlarga qanday ta'sir qiladi? Bu yerda Yevropa ittifoqining asosiy muammosi, aytmoqchi, Kreml yaqinda bunga shama qildi.
Yevropa ittifoqi qarorining rivojlanish mavzusi hali aniq emas. U yerda kim qaror qabul qiladi? U qanday qo'shiladi? Bu jarayon nihoyatda byurokratik bo'lib, natijada Yevropa ittifoqi hozirgi dunyo hayotining aksariyat masalalari bo'yicha umumiy qaror qabul qila olmaydi. Hech bo'lmaganda Kosovoni oling. Ko'rinib turibdiki, Gretsiya va Ispaniya hammadan farqli pozitsiyani egallab, qarorni osongina to'sib qo'yishi mumkin. Yoki, aytaylik, Irlandiya Lissabon shartnomasining qabul qilinishiga to'sqinlik qildi. Shu paytgacha Yevropa ittifoqi faqat hech qanday burchakka ega bo'lmagan masala bo'yicha umumiy qaror qabul qila oldi. Bu Yevropa ittifoqining AQSh, Yaponiya, Xitoy va Rossiya kabi eng yirik hamkorlari oldida hal qiluvchi zaifligidir. Ammo biz tushunishimiz kerakki, hamma narsa oqadi. Hamma narsa o'zgaradi va bir necha 10 yillar oldin Yevropa ittifoqining embrioni bo'lib xizmat qilgan ko'mir va po'lat bo'yicha kelishuv ham bo'lmagan va endi biz Yevropaning rasmiy poytaxti Bryussel bilan shug'ullanmoqdamiz. Uning yarmi ko'plab yevropalik amaldorlar o'tirgan zamonaviy ofislardan iborat. Qanday bo'lmasin, bu barcha Braun harakati albatta bir kun kelib kristallanadi va aniqroq va to'liqroq shakllarni oladi. Shu bilan birga yevropaliklar amerikaliklarga boshqacha munosabatda bo'lishadi. Bir tomondan, bu ularning so'zsiz harbiy ittifoqchisi bo'lib, 1945 yildan beri Yevropa hududini Sovet imperializmi dahshatlaridan himoya qiladi va ular bu harbiy soyabonga o'rganib qolgan. Ular bunga shunchalik ko'nikib qolganki, oyoqlari osilgan holda birin-ketin yalpi ichki mahsulotning 1.5% miqdorida mudofaa byudjetiga ega bo'lishlari mumkin. Boshqa tomondan, ular NATO amerikaliklarni hech bo'lmaganda qandaydir tarzda nazorat qilish, ularni kollektiv, kollegial qarorlar orqali butunlay shoshqaloq harakatlardan ushlab turish uchun haqiqiy imkoniyat ekanligini juda yaxshi tushunishadi. Shunday qilib, Yevropa va NATO Iroqqa tajovuz paytida chetga otildi. Chunki bu qarora, adolatsiz va bema'ni, amerikaliklar o'zlarini va ittifoqchilarini tinch aholini butunlay jinoiy qirg'inga tortib, Saddam Husaynni o'rniga qo'yishdi. Kim biladi? Tartibsizlik. Va, eng muhimi, u yerga kirib, ular u yerdan qanday chiqishni tushunolmaydilar. Shuning uchun, bu alohida holatda, Yevropa ittifoqi maksimal muvozanat va ehtiyotkorlikni ko'rsatdi. Bu yerda ular Vashingtonda bo'layotgan voqealarni diqqat bilan kuzatib borishmoqda, Yevropa telekanallari Obama va McCain o'rtasidagi barcha janglarni ko'rsatishmoqda, chunki agar kimgadir Amerikaning yangi saylangani kursining o'zgarishi ta'sir qilsa, bu birinchi navbatda Yevropa bo'ladi. Lekin, Xitoy yoki Rossiya, bu yerda eng katta qo'rquv shundaki, Amerikada Yevropaga nisbatan qandaydir oldindan aytib bo'lmaydigan narsa bo'ladi. Va ular ma'lum bir tarzda Atlantika okeanining narigi tomonidagi kursni tanlashga ta'sir qilish uchun harakat qilishadi. Okay, demak, qaysidir ma'noda Yevropa ham Amerika prezidentini saylaydimi? Dere, Rim imperiyasi viloyatlari imperatorni, sotsialistik lager mamlakatlari esa KPSS markaziy komiteti bosh kotibi etib saylagan ma'noda. Bu juda bilvosita, ammo juda muhim ta'sir, uni e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Darhaqiqat, zamonaviy dunyoda hamma narsa bir-biriga bog'liq, ammo keng ko'lamli xalqaro siyosat darajasida siz buni juda keskin his qilasiz. Okay, shu munosabat bilan oxirgi savol yana Janubiy Osetiyadagi mojaro haqida. Bu yo'nalishda qanday diplomatik istiqbollar ko'rinmoqda, Dmitriy Oligovich? Dere, albatta, G'arb asosiy narsani tushunishini istardim. Gruziya agressiyasi natijasida 10 minglab Rossiya fuqarolari jabr ko'rdi. Xavfsizligimizga putur yetdi. Bu nafaqat tovon pulini talab qiladi. Biz yaqin kelajakda bunday tajovuzning takrorlanishi ehtimolini butunlay yo'q qilishimiz kerak. Gruziyadan Rossiyaga qarshi harakatlar bo'lmasligi uchun biz barcha kelishuvlarga amal qilamiz. Qo'shinlarimizni ushbu respublika hududidagi bazalarimizdan muddatidan oldin olib chiqib ketdik. Uni elektr va energiya resurslari bilan ta'minladik va ta'minlayapmiz. Hozir ham Janubiy Osetiyadagi mojaro paytida ham bu ta'minot to'xtatilmagan. Chunki biz Gruziyaga davlat sifatida, gruzin jamiyatiga qarshi, gruzin xalqiga qarshi kurashmayapti. Lekin buning evaziga Rossiya nima oldi? Va nima uchun mamlakatimiz buni oldi? Kimdan va nima maqsadda? Biz AQShning fikrini, Yevropaning fikrini, NATOning fikrini hurmat qilamiz, ularning har qanday mulohazalarini inobatga olishga tayyormiz. Lekin biz faqat shu zaruratdan kelib chiqamiz, Rossiyaga qarshi har qanday tajovuz ehtimolini to'xtatish, fuqarolarimiz, kimdan bo'lishidan qat'iy nazar. Va agar bizning sheriklarimizga tinchlik emas, balki Kavkazdagi katta urush kerak bo'lsa, ular buni to'g'ridan to'g'ri aytishsin va bizning nomutanosib kuch ishlatishimiz haqida demagogiya qilishni to'xtatsin. Agar biz G'arbda aytganidek, bag'rikenglik, hech bo'lmaganda minimal rejimdan voz kechsak,
Biz ham juda ko'p qiziqarli savollarni berishimiz mumkin. Yugoslaviya, Iroq va Afg'oniston haqida men bu yerda ularning hammasini ismini ham aytmayman. Biz Rossiya uchun alohida imtiyozlar talab qilmaymiz. Bizga tinchlik kerak. Bizga nafaqat Janubiy Osetiya yoki Gruziyada emas, balki chegaralarimizda barqarorlik kerak. Bizga buta atrofidagi siyosiy spekulyatsiya emas, balki bizning bu pozitsiyamizga xolis baho berish kerak. Bu hozir barchamiz hal qilayotgan muammo va umid qilamanki, biz muvaffaqiyatli hal qilamiz. Aka, men ham shunday umid qilaman. Dmitriy Medvedevga hisobot boshlash. 2008 yil 25 avgust, Sochi, Bocharovruchi, de Medvedev. Yaqinda Janubiy Osetiyadagi qurolli mojaro va Gruziya tomonidan boshlangan tajovuzdan keyin Shimoliy Atlantika bloki bilan munosabatlarimiz qiyinlashdi. Munosabatlar keskin yomonlashdi va bu bizning aybimiz emas. O'z taassurotlaringiz va yaqin kelajakdagi voqealar rivojini qanday tasavvur qilayotganingizni aytib berishingizni istardim. De Rogozin. Men sizga Rossiya Federatsiyasining Shimoliy Atlantika shartnomasi mamlakatlari bilan hamkorligidagi ishlarning ahvoli, shuningdek, ushbu hamkorlik hajmi, sifati va jadvalini o'zgartirish bo'yicha takliflarimiz haqida ma'lumot berishga tayyorman. Gruziyaning Janubiy Osetiya va Abxaziyaga agressiyasi davrida NATOning egallagan pozitsiyasi bilan bizning nuqtai nazarimizdan NATO Rossiya harakatlariga nisbatan ikki tomonlama standartlar siyosatini qo'lladi va munosabatlarimizda ilgari mavjud bo'lgan sheriklik ruhidan uzoqlashdi. Men darhol aniq takliflar berishga tayyorman, de Medvedev. Biz anchadan beri NATO bilan munosabatlarni izchil rivojlantirmoqdamiz. Biz bu munosabatlar to'laqonli va hamkorlikka asoslangan bo'lishini istardik. Ammo bizga sheriklik illyuziyasi kerak emas. Bizni har tomondan bazalar bilan o'rab olganimizda, Shimoliy Atlantika blokiga tobora ko'proq davlatlar jalb qilinmoqda va bizga, yo'q, tashvishlanmang, hammasi yaxshi. Tabiiyki, bu bizga yoqmaydi. Va bundan ham ko'proq, yaqinda sodir bo'lgan bunday cheklovchi harakatlar amalga oshirilganda, biz ularni g'azablantirmadik va biz ularni xohlamadik. Ammo jiddiy gapiradigan bo'lsak, Shimoliy Atlantika ittifoqiga a'zo davlatlar bu hamkorlikdan birinchi navbatda Rossiya Federatsiyasi emas, balki manfaatdor. Va agar ular bu hamkorlikni mohiyatan buzsa, biz uchun hech qanday yomon narsa bo'lmaydi. Biz har qanday qaror qabul qilishga tayyormiz, shu jumladan munosabatlarni umuman tugatish. Garchi, albatta, bu voqealarning eng qiyin rivojlanishi bo'ladi. Umid qilamanki, bizning hamkorlarimiz bu haqda o'ylashadi. Sozlama menga 1914 yilni eslatadi. Manba: Rebetsiya, 26.08, 2008 yil. Dmitriy Oligovich, ro'y bergan voqealar nuqtai nazaridan Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlar qanday rivojlanadi va Moskva e'lon qilgan alyans bilan munosabatlarni muzlatish aynan nimadan iborat? Bu savol meni Bryusseldan chaqirgan maslahatlashuvlar mavzusidir. Rossiya va NATO o'rtasidagi hamkorlikning qaysi aniq dasturlari muzlatiladi va qaysi biri muzlatilmaydi? Bu, menimcha, asosiy savol emas. Umuman olganda, hamkorligimiz konsepsiyasini qayta ko'rib chiqish zarur. Hamma narsani odatdagidek biznes deb ko'rsatish endi ishlamaydi. Hamkorlik tuyg'usi, ularsiz aniq hamkorlik dasturlari ma'nosiz bo'ladi. Yo mavjud yoki yo'q. Hozirgi mojaroda Rossiya tomonini do'stona tarzda olishi kerak bo'lgan NATO rahbariyatining pozitsiyasi ularda sheriklik hissi yo'qligini ko'rsatdi. Gruziya masalasida NATO rahbariyatining yagona pozitsiyasi haqida gapirish mumkinmi? So'nggi kunlarda alyans a'zolaridan tubdan farqli bayonotlarni eshitdik. Saakashvili rejimi bilan hamkorlikni davom ettirishga qarshi bo'lgan eski Yevropa demokratiyalariga hurmat bilan tan olishim kerakki, ularning ovozi o'zgargan vaziyatda hech narsani hal qilmaydi. NATO blok fikrlaydigan tuzilma bo'lib qolmoqda, u ham mafkuraviy tor fikrlash bilan ajralib turadi. Yevropa kuchlari Vashington irodasiga qarshi chiqmaydi. Qo'shma Shtatlar esa shaxsan ularga sodiq bo'lgan mamlakatlar ittifoqini kengaytirish va mustahkamlash tarafdori ekanligi aniq. Ya'ni, NATOning navbatdagi sammitida Gruziya va Ukrainaning NATOga a'zo bo'lish harakat rejasi MAP taqdim etilishini kutish mumkinmi? Gruziya va Ukraina uchun xarita bugungi kunda bizni tashvishga soladigan oxirgi narsa bo'lishi kerak. Munosabatlarimizning tabiatidagi o'zgarishlar ittifoqqa yangi a'zolarni qabul qilish yoki qabul qilmaslikdan ancha uzoqqa boradi. Biz Rossiya va G'arb o'rtasidagi munosabatlarning tubdan sovuqlashishiga tayyor bo'lishimiz kerak. O'zaro munosabatlar sovuq bo'ladi va u issiq bo'lmasligi yaxshi. Umuman olganda, hozirgi vaziyat menga 1914 yilda, Birinchi jahon urushi arafasida, dunyodagi eng yirik davlatlar bir terrorchi ustidan to'qnash kelgan Yevropadagi vaziyatning rivojlanishini eslatadi. Umid qilamanki,
Mixail Saakashvili yangi Tavrilo prinsip sifatida tarixda qolmaydi. Ammo agar Fyurer ambitsiyalari bilan 3-chi darajali siyosatchi uni qulash yoqasiga olib kela olsa, dunyodagi hozirgi kuchlar muvozanati qanchalik zaif va zaif bo'lib chiqadi. Aytgancha, xalqaro hamjamiyat har qanday Saakashvili tomonidan buzishi mumkin bo'lgan jahon muvozanatining narxi haqida o'ylash uchun asosga ega. Dunyo o'zgarmoqda va SSSR parchalanganidan keyin yuzaga kelgan vaziyatni abadiy saqlab qolish mumkin emas. Shu bois hozirgi inqirozning ham ijobiy tomonlari borligiga ishonaman. Bu bizga G'arb bilan munosabatlarni qayta ko'rib chiqish va tubdan qayta tiklash imkoniyatini beradi. Qanday tamoyillar asosida? Avvalo, G'arb bilan samimiy kelishuvga erisha olmasligimizni aniq tushunish kerak. Kuchli Rossiya amerikaliklar va ularning mijozlarini chalg'itadi. Zaif Rossiya ham qo'rqinchli. Bu Rossiya umuman mavjud bo'lmaganida yaxshi bo'lar edi, degan mantiqiy xulosaga olib keladi. Bugungi kunda neokonservativ doiralarda er osti va xudo tomonidan berilgan hamma narsa xalqlar va davlatlarga emas, balki butun insoniyatga tegishli bo'lgan nazariya tobora kengayib borayotgani bejiz emas. Bu tajovuz uchun mutlaqo yalang'och bahona. Bunday vaziyatda nima qilishimiz kerak? Avvalo, o'zingizni sof pragmatik va ayni paytda qattiq qo'l tuting. Mamlakatning mudofaa qobiliyatini mustahkamlash, armiyamizning Osetiyadagi harakatlarining uyg'unligi hamkorlarimizda allaqachon katta taassurot qoldirdi. Bu taassurot o'chirilmasligi uchun hamma narsani qilish kerak. Biz sheriklarimizni har qanday muammolarni harbiy yo'l bilan hal qilishdan abadiy qaytarishimiz kerak. NATO bilan hamkorlik hech narsa emas edi manba. Vremya Novosti, 27.08, 2008 yil, Dmitriy Oligovich. Kavkazda NATO kuchlari ishtirokida qurolli mojaro kelib chiqishi xavfi bormi? Agar NATO to'satdan Abxaziya va Janubiy Osetiyaga qarshi harbiy harakatlarni amalga oshirsa, aniq Tbilisi tomonida bo'lsa, bu Rossiyaga urush e'lon qilganini anglatadi. Men bunga ishonmayman va bu shunchaki bema'nilik deb o'ylayman. Suxum va Tsxinvalning tan olinishi Moskvaga xalqaro izolyatsiya bilan tahdid soladimi? Yevropa ittifoqi va NATO davlatlari asosan Kosovo mustaqilligini tan oldilar. Shundan so'ng Rossiyani Abxaziya va Janubiy Osetiyaga nisbatan mutlaqo asosli harakatlari uchun tanqid qilishga ma'naviy haqlari yo'q. Ularning mustaqilligini tan olishdan boshqa choramiz qolmadi. Va Rossiya bu hududlarni anneksiya qilmoqchi, degan chayqovchilarga biz hech kimni anneksiya qilmoqchi emasligimizni, faqat bu ikki respublika va ularning aholisi xavfsizligini ta'minlash haqida o'ylayotganimizni ko'rsatish. Bundan tashqari, ularning aksariyati ruslardir. Dushanba kuni siz prezident Medvedevga Rossiya va NATO o'rtasidagi hamkorlik hajmi va sifatini o'zgartirish bo'yicha takliflarni taqdim qildingiz. Ular Abxaziya va Janubiy Osetiya mustaqilligi tan olinganidan keyin ham o'z kuchida qoladimi? NATOga oid chora-tadbirlar pragmatik va munosabatlarni tiklash istiqbolini saqlab qoladi. Strategik masalalar bo'yicha hamkorlik, masalan, Afg'onistondagi Taliban harakati, terrorizm va noharbiy muammolarga qarshi kurashda davom ettirildi. Taklif etilayotgan chora-tadbirlar Rossiyaning siyosiy rahbariyati bilan kelishilgan va hech qanday holatda bozor sharoitlari bilan bog'liq emas. Ular Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlarga ta'sir qiladi, lekin Abxaziya va NATO yoki Janubiy Osetiya va NATO o'rtasidagi munosabatlarga umuman ta'sir qilmaydi. Sizning takliflaringiz asosida rasmiy choralar ko'riladimi? O'ylab ko'ring, ular allaqachon qabul qilingan. Gap Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakilining takliflarini inobatga olgan siyosiy rahbariyatning kelishilgan pozitsiyasi haqida bormoqda. Rossiya NATO bilan sheriklik munosabatlarini tiklashi kerakmi? NATO'ga bu ko'proq kerak. Lekin bu bizga ham kerak. Nega sheriklarimiz bilan munosabatlarimizda keskinlik bor? Rossiya NATO siyosiy muloqoti endi qanday darajada va qanday formatda bo'lib o'tadi? Muloqot Belgiyadagi doimiy vakolatxonamiz tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Men buni NATOga a'zo davlatlar elchilari bilan ikki tomonlama aloqalar darajasida qo'llab-quvvatlayman. Ishchi guruhlar doirasida bizda shubha yo'q masalalar bo'yicha ham aloqalar bo'lib o'tadi. Alyans manfaatdor bo'lgan va sheriklik laqabi bilan mashhur bo'lgan masalalarga kelsak, aslida ular hech narsa emas edi. Chunki NATO Rossiyani tajovuzga qarshi kurashda ma'naviy va siyosiy jihatdan qo'llab-quvvatlashdan bosh tortdi. Bu masalalar muzlatiladi. Biz, albatta, har ikki tomon uchun ham nihoyatda muhim, NATO ham, Rossiya ham xavf solmaydigan narsani ortda qoldiramiz. Bu umumiy tahdidlarga qarshi kurash masalalari. Oldingi formatda hamkorlikni davom ettirish mumkin emas deb hisoblaydigan ikkinchi darajali mavzularga kelsak, ular allaqachon o'tmishda qolgan deb hisoblang. Rossiya Dmitriy Medvedev va Fransiya prezidenti Nikolya Sarkozi tomonidan ishlab chiqilgan 6 tamoyilni bajaradimi? 6 tamoyil tinchlik uchun jonli dalildir.
va bugungi kunda Rossiya haqiqatda 6-chi tamoyil doirasida harakat qildi. Abxaziya va Janubiy Osetiya xavfsizligini ta'minlash uchun o'z yechimlarini topdi. Biz g'arblik hamkorlarimizni ham shunday qilishga, janob Saakashvili va uning ahmoqligi tufayli yuzaga kelgan objektiv voqelikni tan olishga chaqiramiz. Tinchlikni saqlashni xalqarolashtirishga kelsak, bu endi Abxaziya va Janubiy Osetiya uchun muammo emas. Bular, bizning nuqtai nazarimizdan, suveren davlatlar o'zlarining harbiy ittifoqchisi kimligini, kim bilan jamoaviy xavfsizlik shartnomasi tuzmoqchi ekanligini, xavfsizlik va suverenitetni himoya qilish uchun o'z hududida kimning bazalarini ko'rishni istashlarini mustaqil belgilash huquqiga ega. O'ylaymanki, biz Rossiya haqida alohida gaplashamiz. Abxaziya va Janubiy Osetiya hududida bu davlatlarning roziligisiz chet ellik tinchlikparvar kuchlar bo'lishi mumkin emas. Tamom. Ikkinchidan, endi bu Abxaziya, Janubiy Osetiya va Rossiya o'rtasidagi munosabatlarga tegishli bo'ladi. Chunki biz mustaqil davlat tuzilmalari bilan ishlaymiz. Endi bu bizning savolimiz. Va biz Abxaziya va Janubiy Osetiya tinch aholini himoya qilish uchun o'z askarlarini xavf ostiga qo'yadigan hech kimni ko'rmayapmiz. NATO davlatlari o'ta olmagan sinov bo'ldi. Lekin biz to'liq o'tdik. NATO bilan tinchlikparvar hamkorlikni 6 oyga muzlatish haqidagi bayonotingizni qanday tushunish kerak? Rossiya BMT xavfsizlik kengashidagi NATO tinchlikparvarlik mandatlarini bloklaydimi? Albatta yo'q. Shu paytgacha biz Rossiya va NATO davlatlarining tinchlikparvar amaliyotlar vaqtida bir-biriga mos kelishi, jumladan tinchlik yo'lida hamkorlik dasturi doirasidagi kuchlar maqomi to'g'risidagi bitimni ratifikatsiya qilish ustida ish olib bordik. Bu tinchlikparvarlik operatsiyalari doirasida bir davlat harbiy xizmatchilarining boshqa davlatlar hududida xavfsiz bo'lishining huquqiy asosiga aylandi. Endi buning ahamiyati yo'q. Chunki biz NATO bo'yicha hamkorlarimizdan tinchlikparvar kuchlarimizning o'qqa tutilishi munosabati bilan nafaqat qo'llab-quvvatlash so'zlarini, balki hamdardlik so'zlarini ham eshitmadik. Asosiy axloqiy tamoyil buzildi. Tinchlikparvarlarimizning o'limi NATO a'zolari orasida afsuslanmasa, unda qanday tinchlikparvarlik haqida gapirish mumkin? 6 oy bu munosabatlarimizda tanaffus qilishni zarur deb hisoblagan minimal davr. Rossiya Afg'oniston bo'yicha NATO bilan hamkorlik qiladimi? NATO bunday hamkorlikdan katta manfaatdor. Bunga asosan alternativa yo'q. Taliban va ularga o'xshagan boshqalar bizning umumiy tahdidimiz ekanini tushunamiz. Shuning uchun bu savolni hozircha qoldiramiz. Bunday hamkorlik Rossiya prezidentining Abxaziya va Janubiy Osetiyani tan olish to'g'risidagi qaroridan keyin NATO tomonidan to'liq noadekvat harakatlar sodir etilgan taqdirdagina muzlatilishi mumkin. Biz elkadan kesmoqchi emasmiz. Rossiya harbiy vakilining Bryusseldagi ofisi va NATOning Moskvadagi harbiy aloqa missiyasi qoladimi? Rossiya poytaxtidagi NATO axborot markazi taqdiri qanday? Axborot markazi ishi to'xtatildi. NATOning Rossiyadagi harbiy aloqa missiyasi shubhasiz va bu aloqalarni davom ettirish kerak. Rossiya bosh harbiy vakili idorasi o'z faoliyatini va yadroviy rejalashtirish va qurol nazorati kabi muhim masalalar bo'yicha Rossiya NATO qo'shma ishchi guruhlarida ishtirokini davom ettirmoqda. Ammo biz NATO bilan harbiy hamkorlik deyarli to'xtab qolgan bir sharoitda rossiyalik 4 yulduzli generalni asosiy harbiy vakil sifatida Bryusselga yuborish zaruriyatini ko'rmayapmiz. Biz qozonlarni sindirmaymiz manba. Qizil Yulduz, 27.08, 2008 yil, Gruziya tomonidan boshlangan Janubiy Osetiya urushi Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlardagi ko'plab muammolar va qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirdi. Dmitriy Oligovich, Janubiy Osetiyada harbiy harakatlar boshlanganidan keyin NATO shtab-kvartirasida qanday aniq qadamlar qo'yildi? Va bu harakatlar Rossiya uchun nimani anglatadi? Umuman olganda, Bryusselda kuzatganlarimga asoslanib, Rossiyaning NATO bilan munosabatlarida yuzaga kelgan manzara ancha murakkab. 8 avgust kuni Gruziya qurolli kuchlari Janubiy Osetiyaning Tsxinvaliga va qishloqlariga hujum qilgani ma'lum bo'lgach, biz alyans rahbariyati bilan bog'landik. Avgust Bryusselda o'lik oy, ko'pchilik ta'tilda edi. Lekin NATO harbiy rahbariyati joyida edi va biz Janubiy Osetiyadagi vatandoshlarimiz va umuman tinch aholini qutqarish uchun nima qilayotganimiz haqida deyarli har kuni ma'lumot berib turdik. Umuman olganda, mojaro zonasida yuzaga kelgan og'ir, tanqidiy vaziyatda biz NATO sheriklik siyosatini ko'rsatishini kutgan edik. Axir, alyans bilan o'zaro hamkorligimiz odatda strategik sheriklik deb atalar edi. Lekin buni ko'rmadik. Ammo ular, aksincha, NATO sovuq urushning tosh davrida muzlab qolgandek, ittifoqning tor blokli yondashuvini ko'rdilar. Aftidan, ular uchun umuman sharmanda bo'lgan siyosatchini va u tuzgan tuzumni qo'llab-quvvatlash Yevropada Rossiya Federatsiyasi ishtirokisiz mumkin bo'lmagan tinchlik,
xavfsizlik va barqarorlikni saqlashdan muhimroq edi. 19 avgust kuni NATOga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari kengashi Bryusseldagi shtab-kvartirasida yig'ilib, Kavkazdagi voqealar bo'yicha taniqli bayonotni qabul qildi. Qolaversa, e'tiboringizni bayonot matnining o'zi va NATO bosh kotibi tomonidan aytilgan so'zlar ma'no va mazmun jihatidan jiddiy farqlanishiga qaratmoqchiman. Hujjatning o'zida Rossiyaga qarshi sanksiyalar haqida hech qanday ishora yo'q, faqat odatdagidek band, ya'ni o'zaro munosabatlar endi avvalgidek emas. Ammo Rossiya ham o'z navbatida NATO bilan bundan buyon avvalgidek muomala qila olmasligiga ishonadi. Ammo NATO bosh kotibi Yap De Hoops Hefkirning bayonotlarida Rossiyada qabul qilinishi mumkin bo'lmagan baholar allaqachon aytilgan edi. Gap nomutanosib kuch ishlatish, shuningdek, Gruziyaning hududiy yaxlitligini hurmat qilish zarurati haqida edi. NATOning bunday baholari Saakashvilining o'zi o'z harakatlari bilan Gruziyaning hududiy yaxlitligiga chek qo'yganida paydo bo'ldi. Kuch ishlatishning mutanosibligiga kelsak, NATO, bizning fikrimizcha, bu borada Rossiyaga izoh bera oladigan ma'naviy tashkilot emas. Shu bois, alyansdagi hamkasblarimizning bu bayonotiga albatta munosabat bildirmay qola olmadik. Darhol aytamanki, hech kim bizdan idish-tovoq yoki qozon sindirish siyosatini kutmaydi. Biz pragmatikmiz va ayniqsa, hozirgi qiyin paytlarda biz qit'amizda tinchlik va xavfsizlik uchun oxirigacha kurashamiz. Mamlakatimizning Shimoliy Atlantika alyansi bilan munosabatlarini o'zgartirish bo'yicha Rossiya Federatsiyasi tomonidan qanday qarorlar qabul qilindi? Ma'lumki, Rossiya va NATO o'rtasidagi sheriklik tizimi 3 asosiy yo'nalishda qurilgan. Siyosiy muloqot, harbiy hamkorlikning o'zi va 3 o'lchov, ya'ni gumanitar, ilmiy, ta'lim masalalari, xalq diplomatiyasi. Avvalroq Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi NATO bilan harbiy hamkorlikni to'xtatayotganini e'lon qilganidan xabaringiz bor. Men aniq nima haqida gapirayotganimizni tushuntirmoqchiman. Birinchidan, NATO harbiy amaldorlarining Rossiya Federatsiyasiga yuqori darajadagi tashriflari qoldiriladi. Ikkinchi, NATO va NATOga a'zo davlatlarning doimiy harbiy dengiz kuchlari kemalarining Rossiya portlariga tashrif buyurish amaliyoti to'xtatildi. Uchinchi, Rossiya Federatsiyasi qo'shinlari kuchlari ishtirokidagi qo'shma mashg'ulotlarda ishtirok etish to'xtatiladi. 4. Rossiya Federatsiyasi Rossiya va NATO o'rtasidagi harbiy yo'nalishdagi munosabatlarining huquqiy asoslarini ishlab chiqish bo'yicha muzokaralar va maslahatlashuvlar o'tkazishdan hozircha o'zini tiyadi. 5. Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi vakillaridan iborat guruhlarni yuborishdan bosh tortmoqda. 2008 yilda NATO orqali turli o'quv kurslari uchun Rossiya Federatsiyasi. 6. 2008 yilda Rossiya Federatsiyasining harbiy ta'lim muassasalariga NATO mutaxassislarini qabul qilish to'xtatildi. 7. Rossiya va NATO kuchlarining o'zaro muvofiqligi darajasini oshirish doirasida amalga oshirilgan tadbirlar soni cheklangan. 8. Yevroatlantika hamkorlik harbiy qo'mitasi yig'ilishlarida Rossiya harbiy vakillarining ishtiroki qisqartiriladi. 9. Rossiya va NATO o'rtasida logistika ta'minoti sohasida hamkorlik to'xtatildi. 10. Harbiy va tegishli tadqiqotlar sohasidagi olimlar va mutaxassislar o'rtasidagi aloqalar va almashinuvlar sohasidagi hamkorlik to'xtatildi. Shu bilan birga, Rossiya-NATO kengashi ishchi organlari faoliyatidagi ishtirokini to'xtatmaydi. Rossiya-NATO kengashi doirasida ko'plab ishchi guruhlar mavjud bo'lib, ularda biz uchun muhim bo'lgan masalalar bo'yicha muhokamalar olib boriladi va yechimlar izlanadi. Yevroatlantika hamkorligi harbiy qo'mitasining faoliyati, shuningdek, Rossiya vakillarining milliy qurol direktorlari konferensiyasidagi ishtiroki ham davom etadi. NATO bilan siyosiy muloqot muammolariga kelsak, shuni ta'kidlaymanki, Rossiya Federatsiyasi uni umuman rad etmaydi. Elchilar darajasidagi aloqalar, vazirlar darajasidagi uchrashuvlar, mudofaa, tashqi ishlar, u yoki bu shaklda davom etadi. Xuddi shunday, Rossiya-NATO kengashining kelgusi yil uchun ish dasturini ishlab chiqish zarurligini inkor etmaydi. Ammo u NATO hamkasblari tomonidan taklif qilingan qisqartirishlarni hisobga olgan holda qisqartirilgan shaklda qabul qilinadi. Hamkorlikni o'zgartirish bo'yicha Rossiya tomonidan ilgari surilgan takliflar. Rossiya Federatsiyasi, shuningdek, Rossiya Federatsiyasining NATO'dagi asosiy harbiy vakilini Bryusselga yuborish imkoniyati va zarurligini ko'rmaydi. 10 avgust kuni bu lavozimda ishlagan vitse-admiral Valentin Sergeyevich Kuznetsov Bryusselni tark etdi. Ushbu lavozimni quruqlikdagi kuchlarning sobiq bosh qo'mondoni, armiya generali Aleksey Fedorovich Maslov egallashi rejalashtirilgan edi. Ammo hozircha, mamlakat rahbariyatiga ko'ra, bunday yuqori martabali harbiyni yuborishga hojat yo'q, odam Bryusselga. Asosiy harbiy missiyaning shtab a'zolari Bryusselda qoladi. Ular NATO bilan biz ishlayotgan yangi formatda aloqalarni davom ettiradilar. Tinchlikni saqlash sohasida,
Alyans rahbariyatining Rossiyaning Kavkazdagi muhim tinchlikparvar rolidan bexabarligini inobatga olgan holda va Janubiy Osetiyadagi so'nggi voqealarni hisobga olgan holda NATOdagi hamkasblarimiz o'lim munosabati bilan ta'ziya izhor qilishmagan. Sxinvalidagi Rossiyalik tinchlikparvar kuchlari Moskva kamida 6 oy muzlatib qo'yishni maqsadga muvofiq deb hisoblaydi. Bu Shimoliy Atlantika alyansi bilan munosabatlardagi yo'nalish. Shuningdek, Rossiya O'rta Yer dengizidagi Aktivi Endeavor Raksil terror amaliyotlarida ishtirok etishdan voz kechmoqda. Mamlakatimiz hozirda tinchlik yo'lida hamkorlik loyihasini saqlab qolish imkoniyatini ko'rmayapti. Rossiya va NATO o'rtasida Afg'onistonga quruqlik tranziti bo'yicha Buxarest kelishuviga kelsak, Moskva Afg'onistondagi terrorchilik tahdidiga qarshi kurash butun xalqaro hamjamiyat uchun umumiy muammo ekanligidan kelib chiqadi. Taliban bugun maksimal faollikni namoyish etmoqda, yaqinda Afg'onistondagi fransuz kontingenti, jumladan, elita bo'linmalari harbiy xizmatchilari orasida katta yo'qotishlar haqida xabar berilgan. Shunday ekan, NATO kuchlari Afg'onistonda operatsiyalarni davom ettirayotgan sharoitda biz Afg'onistonga quruqlik tranziti loyihasiga to'xtalib o'tirmaymiz. Kelajakda biz NATO bilan munosabatlarimiz qanday rivojlanishidan kelib chiqamiz, ammo hozir Rossiya ushbu loyihani alyans bilan o'zaro hamkorlikning umumiy ro'yxatidan chiqarib tashlashni erta deb hisoblaydi. Sizningcha, Rossiya o'z harakatlari bilan Ukraina va Gruziyaning NATOga kirishini tezlashtira oladimi? Masalan, Germaniya kansleri Angela Merkel bu davlatlarni imkon qadar tezroq alyansga qabul qilish zarurligini e'lon qila boshladi. Siz berayotgan savol endi bizning savolimiz emas. Chunki biz alyansni qabul qilmoqchi bo'lgan qarorlarining mumkin bo'lgan oqibatlari haqida ogohlantirish uchun hamma narsani qildik. Agar ular avvalroq, shu yilning aprel oyida Buxarestda bo'lib o'tgan sammitda Saakashvili rejimiga NATOga a'zolikka nomzod bo'lish imkoniyatini bergan bo'lsalar, endi bu qanday jinnilik va shoshqaloq qadam bo'lganligi hammaga ayon bo'lishi kerak. Tasavvur qiling, agar NATO allaqachon Gruziyani o'z a'zoligiga qo'shib olganida nima bo'lardi? Natijada NATO aniq bir shaxs tomonidan uyushtirilgan urushga tortilishi mumkin edi. Men amerikaliklar Gruziya bosh shtabining harbiy operatsiyaga tayyorgarlik ko'rishi haqida qanday ma'lumotga ega ekanligini bilmayman, lekin yevropaliklar mutlaqo hech narsa bilishmasdi. Ular uchun bu zarba bo'ldi. Saakashvili harbiy operatsiya o'tkazishning bunday vahshiy usulini tanlashini hech kim tasavvur qila olmasdi. Saakashvilining timsolida biz Gruzin Osetin va Gruzin Abxaz mojarolarini baynalmilallashtirish uchun zarur bo'lgan hamma narsani qilgan xalqaro provokator bilan ish tutyapmiz. Ammo agar NATO shunday shaxs va shunday rejimni o'z a'zoligiga kiritish mumkin deb hisoblasa, bu endi Saakashvili haqida emas, balki alyansning o'zi haqida gapiradi. Muammo shundaki, Rossiya uchun bir narsa muhim. Gruziya bizga boshqacha harakat qilish uchun yagona imkoniyat qoldirmadi. Biz tinch aholini himoya qilishimiz, vatandoshlarimizni himoya qilishimiz kerak edi. NATOning Gruziyaga harbiy infratuzilmani, jumladan, havo hujumidan mudofaa tizimini tiklash va Gruziya hududiy suvlarida NATO harbiy dengiz kuchlarini qurishda yordam berish haqidagi so'nggi qarorlarini qanday izohlaysiz? Axloqiy va siyosiy nuqtai nazardan, bu qarorlar xato, chunki biz tajovuzkorlikni namoyish etgan tuzumning harbiy qudratini oshirish haqida ketyapmiz. Ya'ni, bu davlatlarning bunday vaziyatlardagi xatti-harakatlariga taalluqli qabul qilingan me'yorlarni qo'pol ravishda buzishdir. Eslatib o'taman, YeX tomonidan qabul qilingan tegishli cheklovlar mavjud bo'lib, ushbu tashkilotga a'zo davlatlar o'z hududida mahalliy nizolar mavjud bo'lgan mamlakatlarga qurol-yarog yuborishga ruxsat bermaydi. Xuddi shu cheklov Yevropa Ittifoqida ham mavjud. Bu Yevropa Ittifoqi davlatlarining xulq-atvor kodeksida mustahkamlangan bo'lib, u ham alohida mamlakatlarga qurol yetkazib berishni cheklaydi. Endi, mening fikrimcha, Gruziyaga qurol yetkazib berishga embargo qo'yish kerak, aksincha emas, Saakashvilini harbiy qasos olish imkoniyati haqida o'ylashga undash kerak. Ammo NATOning Gruziyadagi hozirgi harakatlari aynan shu narsaga hissa qo'shishi mumkin. NATO uchun osetinlar mavjud emas manba. Literaturnaya gazeta, 27.08.2008 yil, Dmitriy Oligovich, Gruziyaning Janubiy Osetiyaga bo'lgan tajovuzining oqibatlari muhokama qilingan NATO yig'ilishida ular hatto osetinlar so'zini aytishdan ham bosh tortdilar. Osetinlar so'zi NATOda taqiqlangan va shu bilan birga ular o'zlarini mojaroga aralashish va shartlarni belgilash huquqiga ega deb hisoblaydilar. Ular Kavkazdagi voqealar haqida nimani tushunishadi? Ular hamma narsani juda yaxshi tushunishadi. Ular biror narsani bilmaydi yoki yetarli ma'lumotga ega emas deb o'ylamang. Ular shunchaki foydaliroq deb o'ylashadi. Aksariyat amerikaliklar, albatta, dunyodagi vaziyatni yomon tushunadilar. Lekin, albatta,
Qo'shma Shtatlarda o'z qarashlarida juda xavfli bo'lsa-da, juda xabardor siyosiy elita mavjud. Bu o'zini jahon hukumatı deb biladigan jamoatchilik. Shuning uchun ularning bunday hukumatni tan olmaydigan Rossiyaga munosabati atayin dushmanlikdir. Ular biz bilan munosabatlarda har qanday yolg'onga tayyor. Qanchadan qancha odamlar Yevropada raketaga qarshi mudofaa tizimi Rossiyaga qarshi emas, deb yolg'on gapirishdi. Lekin bir kun oldin ular buni tan olishdi. Janubiy Osetiyada yuzlab tinch aholi, qariyalar va bolalar Gruziya armiyasining o'qlari ostida halok bo'ldi. Butun bir shahar vayron bo'ldi. Bunday jinoyatni jazosiz qoldirish mumkin emas. Sizning fikringizcha, biron bir xalqaro tashkilot bu maqsadga muvofiqmi? Axir Gaaga tribunali o'zini butunlay obro'sizlantirgan. Rossiya veto huquqiga ega bo'lgan hokimiyatdan tashqari, Rossiya uchun hech qanday hokimiyat qabul qilinmaydi. Bu BMT. Qolganlarning hammasiga sog'lom skeptitsizm bilan munosabatda bo'lish kerak va umuman olganda kimningdir vijdoni uyg'onishini, kimdir tavba qilishini yoki Osetin xalqiga hamdardlik so'zlarini keltirishini kutishning hojati yo'q. Bu sodir bo'lmaydi va biz qandaydir Gaagaga ishonishimiz shart emas. Shunchaki Rossiya Federatsiyasining har bir fuqarosi Saakashvilini bizning hududimizda ko'rib, uni hibsga olishi va sudga topshirishi kerak. U yaqin orada Rossiya hududida paydo bo'ladi deb o'ylamayman. Bundan tashqari, ular yana uning qo'shinini qurollantirishga shoshilishmoqda. Ular oqayotgan cho'ntakni to'ldirishlarini tushunish vaqti keldi. Rossiyaga qarshi harbiy yo'l bilan hech narsa qilish mumkin emas. Amerikaliklardan tashqari o'zlarini tinch aholining qutqaruvchisi sifatida ko'rsatayotgan yevropalik muzokarachilar ham bor. Ammo Fransiyaning o'zi ham Gruziyadan manfaatdor. Prezident Sarkozi Osetinlarga qarshi harbiy amaliyotlar boshlanishidan oldin Saakashvili bilan unchalik shov-shuvsiz bir necha bor uchrashgan. Albatta, har kimning o'ziga xos qiziqishi bor. Dunyo xudbin, biz bundan chiqishimiz kerak. Ammo biz hali ham insoniyat kelajagi bog'liq bo'lgan jiddiy muammolar, energiya, iqlim, terrorizm ustida ishlagan holda g'arblik hamkorlarimiz bilan munosabatlarni o'rnatishimiz kerak. Nimadir qilish kerak. Umid qilamanki, g'arblik hamkorlar oxir-oqibat adovat qilishdan ko'ra, Rossiya bilan hamkorlik qilish yaxshiroq ekanini tushunishadi. Saakashvili Yevropa ittifoqi bayrog'i fonida doimiy ravishda Rossiyaga qarshi bayonotlar bilan chiqadi va Yevropada hech kim bunga e'tiroz bildirmaydi. Shunday ekan, yeni mojaroda betaraf tomon deb hisoblash mumkinmi? U yerda hamma ham Saakashvilini yoqtirmaydi, lekin Rossiyadan qo'rqish undan ustun turadi. Yevropa ittifoqini, Yevroparlamentni va hatto NATOni parchalayotgan barcha qarama-qarshiliklar G'arbning 21. asrda harakat qilishi kerak bo'lgan izchil strategiyasi yo'qligining natijasidir. G'arbda surunkali qo'rquv bor, masalan, bizning mamlakatimiz haqida. Bu haqda hech narsa qila olmaysiz. Uni hatto davolab bo'lmaydi. Men shu kunlarda uxlay olmayman va Danilevskiyning 1872 yilda yozilgan Rossiya va Yevropa kitobini qayta o'qiyapman va keyin o'zining ochiqligiga javoban Rossiya G'arbning dushmanligi, shubhalari va takabburligiga duch keldi. Ammo bugun Rossiya o'tmishdagi kommunistik rejimdan farqli ravishda jahon iqtisodiyotiga integratsiyalashgan. G'arbning dushmanligini qanday tushuntirish mumkin? Buning natijasida u Saakashvili kabi dunyo uchun xavfli xarakterni himoya qiladi. Danilevskiyning ta'kidlashicha, bu dushman qo'shinlari qarshisida hech qachon qurolini tashlamagan va o'z erlarini jangsiz taslim etmagan jangovar slavyanlardan qo'rqishdir. Bu qo'rquv aftidan hali ham tirik. 8 avgustdan keyin G'arbning Rossiyaga nisbatan tajovuzkor xatti-harakatlarini nima bilan izohlaysiz? Balki, masalan, AQSh uchun bu Amerikada boshlangan iqtisodiy inqirozni hal qilishdan uzoqlashishdir. Yoki hammasi Kaspiy neft havzasiga chiqish haqidami? Prezident Bushning siyosiy yo'nalishi tufayli Qo'shma Shtatlar o'zi boshdan kechirishi mumkin bo'lgan barcha sarguzashtlarga duch keldi. Hozir Qo'shma Shtatlar Eronga qurolli aralashuv rejalarini ishlab chiqmoqda. Buning ortida, albatta, neft bor. Ammo menimcha, ular Rossiya bilan sovuq urushni xohlamaydilar. Chunki ular bunga shunchaki kuchlari yo'q. Garchi ular mo'l-ko'l bo'lsa ham, ular katta zavq bilan sovuq urushni boshlashadi. Chunki bugun Amerika hukumati o'z xalqiga boshqa hech narsa taklif qila olmaydi. Ular nima uchun Qo'shma Shtatlar iqtisodiy jihatdan tobora ko'proq yo'qotib, turmush darajasi va daromadlari bo'yicha o'rtacha Yevropa davlati darajasiga tushib borayotganini tushuntirib bera olmaydi. Ular qurol-yarog'larini silkitib, dushmanlarni izlashlari, qo'l ostidagilar va qo'l bolalarini qurollantirishlari, sanksiyalar bilan tahdid qilishlari, izolyatsiya qilishlari kerak. Buni behuda qilishyapti. Sharqiy Yevropa davlatlarining ittifoqqa qabul qilinishi NATOning Rossiyaga qarshi yo'nalishini kuchaytirdi manba. Le Monde, Fransiya. 8.09.2008 yil.
Janob Rogozin, dekabr oyida NATOga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari Gruziyaga NATOga a'zolik bo'yicha harakatlar rejasini MAP taqdim etsa, Rossiyaning munosabati qanday bo'ladi? Biz barcha hamkorlikni to'xtatamiz, NATO bilan barcha aloqalarni to'xtatamiz, chunki bizga hujum qilgan davlatni qo'llab-quvvatlovchi tashkilot bilan ishlashning iloji yo'q. Agar NATO sharqqa nisbatan siyosatida yana bir jiddiy xatoga yo'l qo'ysa, biz munosabatlarni saqlab qola olmaymiz. O'zimizni boshqacha tutsak, xalqimiz tushunmaydi. Biz uchun bu qizil chiziq. Hozir Rossiya va NATO o'rtasida inqiroz bormi? So'nggi yillarda Qo'shma Shtatlar Rossiya bilan munosabatlardagi keskinlik sohalari va mavzular doirasini kengaytirdi. Sharqiy Yevropada harbiy bazalarni joylashtirish, Amerikaning raketaga qarshi mudofaa soyabonlari, SFE shartnomasi, odatiy qurolli kuchlar to'g'risida. Yevropa va nihoyat mamlakatlarning Sharqiy Yevropa, shu jumladan Boltiq bo'yi mamlakatlari NATOga qabul qilinishi. Bu mamlakatlarda tarixiy sabablarga ko'ra Rossiyaga qarshi kayfiyat hukmron bo'lganligi sababli bu NATOning Rossiyaga qarshi yo'nalishining kuchayishiga olib keldi. So'nggi paytlarda Ukraina va Gruziyaning NATOga a'zo bo'lishga nomzod bo'lganligi bu vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Ushbu mojaro Atlantika ittifoqiga a'zo mamlakatlarning Gruziyani o'z saflariga qabul qilish qat'iyatini kuchaytiradi. Deb qo'rqasizmi? Bu mas'uliyatsiz qadam bo'lardi. Bu yevropaliklar Amerika Qo'shma Shtatlarining urush qo'zg'atuvchisi va qo'g'irchog'i Mixail Saakashvilini, Gruziya prezidenti Monde eslatmasi, qo'llab-quvvatlayotganini anglatadi. U Janubiy Osetiya va Abxaziya aholisini jismonan yo'q qilishga urinib, o'z mamlakatining NATOga kirishi yo'lidagi to'siqni jismonan yo'q qilishga urindi. Bu Gruziya uchun Rossiyadan o'zini himoya qilishning eng yaxshi yo'li NATOga a'zo bo'lish degan fikrni tasdiqlovchilarning tezislarini tasdiqlaydi. Biz NATO Gruziya singari alyans hamkori bo'lgan Rossiya pozitsiyasini qo'llab-quvvatlashiga ishongan edik. Axir Gruziya kichik bir xalqqa hujum qildi va biz qirg'inning oldini olish uchun aralashdik. Biz Saakashvilini tanqid qilishini kutgandik, lekin hech narsa bo'lmadi. Rossiya bundan Gruziyaning bir qismini harbiy bosib olish uchun foydalangan. Bugun barcha rus qo'shinlari Gruziya hududidan olib chiqildi. Biz hozir prezidentlar Medvedev va Sarkozi imzolagan 6 bandlik rejani amalga oshirmoqdamiz. Buffer zonada xalqaro kuzatuvchilar kelishini kutayotgan 19 dan ortiq tinchlikparvar postlarimiz bor. Xo'sh, bu zonada qancha rus askari bor? Taxminan 300. Har holda, men sizni ishontirib aytamanki, bu 500 dan kam, Janubiy Osetiya va Abxaziyada joylashgan rus qo'shinlari bundan mustasno. Mondening eslatmasi, xalqaro kuzatuvchilar voqea joyiga kelib, bu zona qanchalik demilitarizatsiya qilinganiga baho berishlari kerak. Shundan so'ng rus askarlari Gruziyani tark etishi mumkin. Biz Gruziya hududida qolish niyatimiz yo'q. Agar biz buni xohlasak, bizga qiyin bo'lmasdi. Ayni paytda biz u yerdamiz, chunki biz xalqaro kuzatuvchilarni kutmoqdamiz. Albatta, agar biz mustaqilligini tan olgan Janubiy Osetiya va Abxaziya aholisi so'rasa, o'sha yerda qolishimiz mumkin. Ko'pchilik ekspertlarning fikricha, Rossiyaning javob tezligi u harbiy operatsiyani oldindan rejalashtirganini isbotlaydi. Bularning barchasi boshlanganda shaxsan men oilam bilan Italiyada ta'tilda edim, Vladimir Putin Pekinda Olimpiya o'yinlarida qatnashgan, prezident Medvedev esa Moskvada, Volga bo'yida emas edi. Biz shunday tayyorlanamizmi? Biz haqiqatan ham Saakashvilidan har xil muammolarni kutish mumkinligiga ishonganimizni inkor etib bo'lmaydi va shuning uchun biz chegaraga harbiy kuchlarni joylashtirishga qaror qildik. Bu shunchaki Roki tunnelining shimoliy kirish qismida joylashgan tank kompaniyasi edi. Aytishlaricha, mojaro boshlangandan beri u yerda 150 dan ortiq rus tanklari bor edi. Avvaliga u yerda bor yo'g'i 12 ta tank bor edi. Keyin u yerga qo'shimcha kuchlarni, shu jumladan havo orqali ham yubordik. Medvedev Sarkozi rejasi hali ham dolzarbmi? Uni asl ko'rinishida qo'llash mumkinmi? Ha, biz ushbu rejaning har bir bandiga, har bir so'ziga amal qilamiz, lekin men ikki prezident imzolagan shartnomani alohida nazarda tutyapman. Chunki keyinchalik Tbilisiga Kondoliza Rais, AQSh davlat kotibi, Monde eslatmasi, olib kelgan yangi versiya paydo bo'ldi. Ba'zi so'zlar o'zgartirildi. Masalan, Amerika versiyasida Janubiy Osetiya va Abxaziya uchun qo'llanilishi kerak bo'lgan choralar Janubiy Osetiya va Abxaziyada qo'llanilishi kerak bo'lgan choralarga aylandi. Bu bir xil narsadan uzoq ekanligi aniq. Sizningcha, Rossiya va NATO hamkorligi tez orada tiklanishi mumkinmi? Agar amerikaliklar Qora dengizga flot yuborsa, Saakashvilini qayta qurollantirsa, tajovuzkorni qurbon, qurbonni esa tajovuzkor deyishda davom etsa, qanday hamkorlik haqida gapirish mumkin? Gruziya Qo'shma Shtatlarning mintaqadagi qo'llab-quvvatlash bazasiga aylanishi kerak edi manba. Komsomolskaya pravda.
18.09. 2008 yil. Dmitriy Oligovich, nega Gruzin Osetin mojarosi munosabati bilan NATOning roli haqida savol tug'iladi. Blok kelishuvda ishtirok etadimi? Rasmiy ravishda NATOning bunga aloqasi yo'q. Tashkilot to'g'ridan-to'g'ri aralashish vakolatiga ega emas, chunki ishtirok etayotgan tomonlar orasida alyansning faol a'zolari yo'q. Yana bir savol shundaki, NATOning yetakchi davlati AQSh Gruziya loyihasi yordamida Kavkazda strategik mavjudligini ta'minlashga harakat qilmoqda. Gruziya Qo'shma Shtatlarning mintaqadagi qo'llab-quvvatlash bazasiga aylanishi kerak edi. Ammo Saakashvilining sarguzashtlari barbod bo'lgach, Washington bu super vazifaning bajarilishi xavf ostida ekanligini anglab, asabiylashdi. NATO Gruziyani ittifoqqa qabul qilishga hozir rozi bo'lishi mumkinmi? Sog'lom fikr nuqtai nazaridan Gruziyaning imkoniyati nolga teng. Oqilona siyosatchilar va diplomatlar, jumladan NATO'dagilar Saakashvilining Janubiy Osetiyada qilgan ishlaridan hayratda va uni aqldan ozgan deb biladi. Hamma tushunadiki, bunday rahbar Tbilisida o'tirar ekan, Gruziyaning NATO'ga qabul qilinishi haqida jiddiy gapirib bo'lmaydi. Ammo agar alyansda mutlaqo mantiqsiz kayfiyat hukmron bo'lsa va oldindan aytib bo'lmaydigan Saakashviliga yaqin kelajakda NATO'ga a'zo bo'lish bo'yicha harakatlar rejasi berilsa, blokning yevropalik a'zolari boshqa birovning urushiga va Rossiyaga qarshi qo'zg'alish xavfi bor. Keyin tajovuzkor tomonida bo'lgan Rossiya va NATO o'rtasida munosabatlar bo'lishi mumkin emas, buni to'liq mas'uliyat bilan aytishim mumkin. Ammo hozir ham bizning hamkorligimiz deyarli muzlatib qo'yilgan. Rossiya-NATO kengashi, uning chaqirilishi Kavkaz inqirozi avjiga chiqqan paytda amerikaliklar tomonidan to'silganidan so'ng uning faoliyati muzlatib qo'yildi. Ammo hamkorlik tugamadi. Afg'oniston endi markaziy o'rinni egalladi. Biz o'z hududimiz orqali NATO guruhi uchun noharbiy yuklarni tranzit qilish bo'yicha kelishuvimizni tasdiqladik. Bu ular uchun muhim nuqta, chunki Pokistondan olib kelingan yuklarning 40% otishma ostida halok bo'ladi yoki o'g'irlanadi. Nega biz g'arbiy sheriklarimizni haq ekanligimizga ishontira olmadik? Ular Janubiy Osetiyada nima bo'layotganini bilishmasmidi? Britaniya diplomatiyasi rahbari Miliband javob kuchini qo'llashdan oldin g'arb bilan maslahatlashmaganimiz bejiz ekanini aytganida, men g'azablanishni yoki kulishni bilmay qoldim. Ularning o'zlari na Rossiya-NATO kengashini, na BMT xavfsizlik kengashini chaqirishga ruxsat berishmadi. Garchi inqiroz boshidanoq biz NATOni bosh shtab orqali vaziyat va harakatlarimiz haqida batafsil ma'lumot bergan edik. Ammo ular hech narsani tinglashni xohlamadilar. Aytgancha, Italiya bosh vaziri Berlusconi Yevropa Ittifoqining yaqinda bo'lib o'tgan favqulodda sammitida hamkasblaridan Rossiya tomonidan nomutanosib ravishda kuch ishlatish nimani anglatishini so'radi. Va unga hech kim javob bera olmadi. Axir, agar ularning fuqarolari o'ldirilgan bo'lsa, ular bizdan tajovuzkorni to'xtatish kerakmi yoki yo'qmi deb so'ramaydilar. Hozir Afg'onistondagi NATO qo'shinlari tinch aholini behuda o'ldirmoqda va kuch ishlatish nisbati haqida savollar berilmaydi. Keling, to'g'ridan-to'g'ri savol beraylik. NATO biz uchun tahdidmi? Biz blok tuzilmalari chegaramizga yaqinlashishidan qo'rqamiz. Gap shundaki, Saakashvili va unga o'xshaganlar amerikalik yelkalarini silagandan so'ng alyans bilan yaqinlashishni o'zlarining tajovuzkor intilishlari uchun indulgensiya sifatida tushunishadi. Go'yo shaytonning himoyachisi bo'lib o'ynayaptilar. Ular esa o'zini noo'rin va mas'uliyatsiz tuta boshlaydi. Bu esa barcha qo'shnilar uchun xavf tug'diradi. Lekin biz NATO'dan qo'rqmaymiz. Bizda yadroviy salohiyat bor. Hatto Janubiy Osetiyadagi muvaffaqiyatli kampaniya ham bizga qayta qurollanish vaqti kelganligini ko'rsatdi. Bizni yangi qurollanish poygasiga jalb qilmaymizmi? Mutlaq paritetga intilishdan ma'no yo'q. Bizga tezkor javob berish bo'linmalariga ega, o'qitilgan, zamonaviy, yuqori texnologiyali qurolli kuchlar kerak. Bu bizga har qanday tajovuzkorni qaytarish va muhim mintaqalarda manfaatlarimizni ta'minlash imkonini beradi. G'arb matbuotining Kavkazdagi voqealarni yoritishi sizga qanday yoqadi? Ko'p tushunmovchilik, firibgarlik va shunchaki yolg'on. Men narsalarni tushuntirish uchun kuniga bir nechta intervyu berishga majbur bo'ldim. Men o'z tajribamdan noto'g'ri ekanligiga amin bo'ldim. New York Times gazetasi ishxonamda Stalinning portreti osilganligini pafos bilan yozgan. Va bular 2. Jahon urushi davridagi afishalar edi. Stolda to'plangan, bizning amerikalik, inglizlar, biz ko'rgazma tashkil qilishni taklif qildik. Men prinsipial jihatdan men kabinetimga gruzinlarni osib qo'ymayman, deb tushuntirdim. Men AQShning sobiq davlat kotibi Genri Kissingerga yaponlarning Xalxin G'oldagi mag'lubiyati haqida bitta plakat berdim. Chol juda xursand edi.
Aytgancha, men aslida Moskva Davlat Universitetining jurnalistika fakultetini tamomlaganman va Komsomolskaya Pravdadagi Qeremeziy yelkanda amaliyot o'taganman. O'sha Sovet davridagi o'quvchilarning maktublaridan prezident Reyganga yo'llangan bitta she'riy xabar meni hayratda qoldirdi. Amerika bilan munosabatlarimiz haqida har doim tegishli oyat. Qo'rqitmang, Reygan, raketalar bilan, xalqni urush bilan qo'rqitmang. Bizning kuchimiz, bilasizmi, siz bilan kurashish uchun yetarli. Olovlar changalida, azob olovlari, do'zax nuridan o'lasan. Voy bu'y, Janubiy Osetiyadagi voqealardan keyin g'arblik hamkasblar bilan shaxsiy muloqotda biror narsa o'zgarganmi? Bizning ishimizdan maqsad, o'zaro ta'sir kapitalini olish va munosabatlarimizdagi ziddiyatlarni bartaraf etishga harakat qilish. NATO'dagi hamkasblarimning aksariyati menga yaxshi munosabatda. Avvalgidek, Saakashvili bilan bir kunda tug'ilgan kuningiz bor. Ba'zilar hatto unga biroz o'xshaysan, deb hazillashadi. Bu tasodiflarga qanday munosabatdasiz? Xo'sh, 21 dekabr nafaqat men va Saakashvili, balki Stalin va Marshal Rokossovskiyning ham tug'ilgan kuni. Shaxsan menga oxirgisi eng yoqadi. O'xshashliklarga kelsak, men ko'p narsani topa olmayapman. Men Mixail Saakashvilini shaxsan yaxshi bilaman, uni yoqtirmayman va mening yuzim hali ham uning fiziognomiyasidan farq qiladi deb umid qilaman. Amerikaning Polshadagi raketa qalqoni Moskvaga tahdid solmoqda manba. Devild, 11-17-2008. Devild, Rossiya-Yevropa ittifoqi sammiti boshlanishidan biroz oldin Bryussel Moskvaga qo'l uzatadi va Gruziya urushi boshidan beri muzlatib qo'yilgan yangi hamkorlik va hamkorlik shartnomasini tuzish bo'yicha muzokaralarni davom ettiradi. Garchi sizning askarlaringiz ko'p bo'lsa ham, Gruziya hududi kelishilganidan ko'ra, Yevropa ittifoqi Rossiyaga yon berdimi? Dmitriy Rogozin, Rossiyaning Gruziyadagi harakatlarini yoritishda stereotiplar hal qiluvchi ahamiyatga ega edi. Rossiyani oldindan aytib bo'lmaydi va Sovet ittifoqi merosxo'ridan boshqa hech narsa kutish mumkin emas. Kavkazdagi kichik bir davlatga qarshi ulkan bir davlat jinoyat qildi va tabiiyki, ulkan davlat aybdor. Ammo bu unday emas. Aslida katta Gruziya kichik Janubiy Osetiyaga zarar yetkazdi. NATOning bahosi mutlaqo noto'g'ri edi. Yevropa ittifoqi esa hech bo'lmaganda vositachi sifatida harakat qilishga muvaffaq bo'ldi. Shunday qilib, Bryusselning bugungi qarori Rossiyaning Gruziyada haq ekanligini kechikkan tan olishdir. Sentyabr oyida Gruziyaga tashrif buyurgan NATOdagi hamkasblarim u yerda tinch aholiga emas, faqat harbiy nishonlarga hujum qilganimizni tasdiqladi. Devild, nega har ikki tomon, ya'ni G'arb va Rossiya doimo bir-birini g'azablantiradi? Nega prezident Medvedev AQSh prezidentlik saylovlarida Obama g'alaba qozongan kuni Kaliningrad viloyatida raketalar joylashtirilishini e'lon qildi? Rogozin, bizning pozitsiyamiz ancha halolroq degan fikrga qo'shilasiz. Agar biz amerikaliklar bo'lganimizda, biz u yerga Bin Ladenga hujum qilish uchun raketalarni joylashtiryapmiz, deb aytardik. Bizni Polshada rejalashtirilgan raketaga qarshi mudofaa tizimi Eron keltirayotgan xavf-xatarlarga qarshi kurashadi, degan fikrga kelamiz. Bu shunchaki kulgili. Eronda Polshaga yetib boradigan raketa yo'q. Amerikaning Polshada rejalashtirilgan raketaga qarshi raketalari shunchalik aniqki, ular 4 daqiqada Moskvadagi prezident yoki bosh vazirning qarorgohiga zarba bera oladi. Devild, biroq Moskvani tinchlantirish uchun unga loyihada ishtirok etish taklif qilindi. Rogozin, yo'q, bunday taklif bo'lmagan. Bu fantastika va Qozog'istonda radar qurilmalarining qo'shma tizimini yaratish haqidagi taklifimiz rad etildi. Devild, Gruziya tufayli NATO Rossiya NATO kengashidagi maslahatlashuvlarni to'xtatdi. Bu forum siz uchun nimani anglatadi? Rogozin, maslahat NATO Rossiyaga tashlagan suyak, alyans kengayayotganda og'iz ochmasligimiz uchun. Bu eng samarasiz maslahat organi bo'lib, unda hech narsa hal etilmaydi. Maktab o'quvchisi bo'lganimda sinfdoshimning daftariga nazar tashladim. Men hali ham Bryusselda shunday qilaman. Devild, NATOdagi hamkasblaringizning daftarlarida nima yozilgan? Rogozin, kun tartibidagi birinchi masala, izoh yo'q. Ikkinchi nuqta, e'tibor bermang. Uchinchi nuqta jim turishdir. Shu bilan birga, biz zudlik bilan baholar almashish uchun Rossiya NATO kengashiga muhtojmiz. Gruziya inqirozi paytida men buni talab qilganimda, menga e'tibor bermadi. Devild, avgustdagi Renetsiya yig'ilishi Vashington buyrug'i bilan deyarli bekor qilindi. U haqiqatan ham siz bilan muloqot qilishdan manfaatdor emasmi? Rogozin, nima, NATOning qolgan davlatlari AQSh tomonidan bosib olinganmi? Boshqa 25 a'zo davlat ovozi yo'qmi? Shu bilan birga, barcha evropaliklar yana bir-birimiz bilan gaplashishimiz kerakligini tushunishdi. Ammo biz hozir Obama o'z jamoasini yig'ishini kutishimiz kerak va hokazo. Yanvar oyidan yana hamkorlik qilamiz deb o'ylayman. Ammo muammo shundaki,
kengash xavfsizlik masalalari bo'yicha jiddiy suhbatlar uchun to'g'ri format emas. Shuning uchun Medvedevning yangi xavfsizlik arxitekturasini yaratish taklifini amalga oshirish juda muhim. Devild. Dekabr oyida NATO tashqi ishlar vazirlari Gruziya va Ukrainaga MAP a'zolik harakat rejasi, ya'ni NATOga a'zo bo'lish yo'lidagi birinchi qadamni qo'yish huquqini berish yoki bermaslik to'g'risida qaror qabul qiladi. Nima bo'ladi? Rogozin. Reichstagdagi yong'in xuddi 65 yil oldin. Ayudovik xiv aytganidek, mendan keyin hatto toshqin ham bor. Qat'iy aytganda, NATO g'arb xavfsizligini ta'minlashga qodir. Ammo ittifoq ham botqoqqa aylanishi mumkin. Nega ular Albaniya va Xorvatiyani NATO a'zolari qatorida ko'rishni xohlaydilar? Harbiy nuqtai nazardan ular hech narsa taklif qilmaydi. NATOning aytishicha, bu siyosiy masala. Asosiy xato, yangi a'zo alyansga qo'shilish orqali g'arb kimligini qabul qiladi, deb ishonishdir. Ammo qarama qarshi tomoni ham bor, g'arbning o'ziga xosligi yo'q qilinmoqda. Abadiy kayfiyati bilan Polsha endi yetarli emas, endi bizga Saakashvili ham kerak, NATOni urushlarga tortadigan kim? Devild. Kelasi yili NATO 60 yoshga to'ladi. Kelajakda unga nima tilagan bo'lardingiz? Rogozin. Agar men NATO bosh kotibi bo'lganimda, o'z vazifamni a'lo darajada bajargan bo'lardim va alyansni rivojlanishning keng yo'lidan emas, intensiv yo'ldan olib borishga intilaman. NATO chegaralarini kengaytirishga intilmaydigan tinch okean Atlantika xavfsizlik tizimiga aylanishi kerak. Biz tan olishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa, Rossiya hamkor. Alyansning qurolli kuchlari chegaralarda joylashishi kerak. Birining xavfsizligiga ikkinchisining xavfsizligi hisobiga erishib bo'lmaydi. Bundan tashqari, u manfaatlar koalitsiyasi bo'lishi kerak. Asosiy maqsadlar: terror ustidan g'alaba qozonish, giyohvand moddalar savdosi, uyushgan jinoyatchilik, noqonuniy migratsiya va qaroqchilikka qarshi kurash. Aynan shu tushunchada xavfsizlik chegaralari kengayishi kerak. Shu bilan birga, Rossiya energetika sohasida ishonchli hamkor bo'lishni o'z zimmasiga oladi. Germaniya va Fransiya kabi boshqa davlatlar esa Rossiyaga uning texnologik rivojlanishida yordam berishga va'da berishadi. Devild. 21. asr NATOsi har qanday holatda ham Rossiyani o'z ichiga oladimi? Rogozin. Ha, lekin hozir biz bunga intilmayapmiz. Birinchidan, chunki Polsha va Boltiq bo'yi davlatlari darhol uni to'sib qo'yishadi. Chunki bu ularning dahshatli tushidir. Va biz buni ham xohlamaymiz. Chunki biz suverenitetimizni qadrlaymiz. Biz qo'shinlarimizni ularni ko'rishni istamagan joyga yubormaymiz. Devild. Ammo prezident Medvedev global xavfsizlik konsepsiyasi haqida gapirganda, biz ol va ber tamoyili haqida gapirmasdan ilojimiz yo'q. Rogozin. Berish va olish bo'ysunishni anglatmaydi. Rossiya bo'ysunishni istamaydi. Biz g'arb bilan majburiy nikoh bo'lmaydigan nikohni xohlaymiz. Faqat baxtli oila umumiy vazifa va mas'uliyatni belgilab beradi. Mana bir misol. Rossiya Afg'onistondagi NATOni qo'llab-quvvatlaydi. Garchi NATO avgust oyidan beri bizga nisbatan ko'p yomon so'zlarni aytdi. Nega buni qilyapmiz? Chunki biz Talibonga qarshi operatsiya muvaffaqiyatli o'tishidan manfaatdormiz. Buning uchun nemislar va fransuzlarga tranzit yo'lak ajratdik va Buxarestda ular buni davom ettirishga rozi bo'lishdi. Chunki biz umumiy maqsadlarimiz borligini tushunamiz. Amerikaliklarning Pokistondagi xatolari tufayli yanvar oyida odatiy tranzit yo'nalishlari ishlamay qolishi mumkin. Devild. Agar Rossiya butun dunyoda barqarorlikdan shunchalik manfaatdor bo'lsa, nega Qrimda radikal kayfiyatni kuchaytirmoqda? Rogozin. 2004 yildan keyin biz Ukrainaning ichki ishlariga aralashishdan tiyildik. U yerda nima bo'layotganini tushunishning iloji yo'q. Biz hozir go'zal xonim yirtilgan 784-chi qismni tomosha qilayotgan prezidentlik seriali ikki erkak o'rtasida. Mamlakat bunga stol tennisi o'yini kabi qaraydi. Qrimda mavjud muammolar bizdan kelib chiqmagan. Prezident Yushchenko shaxsan o'z mamlakatidagi vaziyatni beqaror qildi. Nega u, masalan, 2. jahon urushi faxriylarini va Fensisi askarlari bilan solishtiradi? Devild. Neft narxining pasayishi Rossiya uchun qanday oqibatlarga olib keladi? Rogozin. Bu juda foydali bo'lishi mumkin. Arzon pul odamlarni buzadi. Avvalgi hukumatlar neft narxining yuqoriligi tufayli bo'shashgan. Endi hukumat real iqtisodiyotga jiddiy murojaat qilishga majbur. Har bir inqiroz rivojlanish uchun turtkidir. Devild. Siz o'zingizni muammo, ya'ni kimnidir bezovta qiladigan odam deb ataysiz. Shuning uchun ham Putin sizni Bryusselga yubordi. Rogozin. Men samarali siyosatchi sifatida obro'ga ega edim, shuning uchun meni Bryusselga yuborishdi. Qolaversa, men professional diplomat emasman, lekin xalq diplomatiyasini tushunaman va u haqida biror narsa bilaman. Qolaversa, men prezident va bosh vazir bilan bevosita aloqadaman. Meni bu yerga yuborishdi,
Çünkü men aniq gapiraman. Men Bryusselda mening kompaniyamda 30 daqiqadan ko'p bo'lmagan xonada bo'lishni xohlaydigan amaldorlar bor, deb bahslashmayman. Chunki ular sog'lig'imga zarar yetkazaman deb o'ylashadi. Mish-mishlarga ko'ra, ko'plab turmush qurgan ayollar, men ularga yetkazilgan zararni erlaridan olib tashlash uchun ilohiy xizmatlarni buyuradilar. Rostini aytsam, men bir-birimizga quloq solib emas, balki bir-birimiz bilan gaplashishimizni juda xohlayman. Bu qiyin paytlarda ayniqsa muhimdir. Gruziya inqirozi paytida Rossiya bilan muzokaralar muzlatilganida, menga matbuot anjumani uchun joy berishmadi. Buni kommunistlar parlamentda chiqishimni man qilgan vaqtga qiyoslash mumkin. Lekin men qandaydir tarzda xalq bilan gaplashish yo'lini topaman. Agar kerak bo'lsa, men Karney bilan tashqariga chiqaman. Biz NATO bilan kelishuvga erishdik. 2009 yil 26 yanvarda Bryusselda Kavkazdagi voqealardan keyin birinchi marta Rossiya va NATO vakillarining uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuv norasmiy bo'lib, ishtirokchilar o'zlari muhokama qilish uchun mavzularni tanlashdi. Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakili Dmitriy Rogozin Vesti axborot kanaliga bergan intervyusida uchrashuv haqida batafsil ma'lumot berdi. Dmitriy Oligovich, muhokama qilish uchun qaysi mavzularni tanladingiz? Umuman olganda, bugungi norasmiy Rossiya-NATO uchrashuvida qat'iy kun tartibi yo'q edi va bu yaxshi, chunki biz 5 oydan beri uchrashmadik. Umuman olganda, hamkorlikni tiklashga qaytish mumkin deb hisoblagan asosiy tamoyillarni belgilash uchun bizga erkin qo'l kerak edi. Birinchidan, bu Rossiya-NATO'ning teng huquqli sherigi, NATO bizga nisbatan siyosat yurita olmasligi, go'yo biz qandaydir nomsiz hududimiz, hamma narsa biz uchun hal qilingan. Bundan tashqari, Rossiya-NATO kengashi biz Janubiy Kavkazdagi mojaroning sabablari va oqibatlarini muhokama qilmasdan o'z ishini davom ettira olmaydi. Shundan so'ng NATO tajovuzkor tomonida pozitsiyani egalladi. Albatta, biz bu muhim narsani tan olishimiz kerak. Shu paytgacha biz Rossiya-NATO kengashida shunday harakat qildik. NATO a'zolari yig'ilib, birlashgan pozitsiya bilan chiqishdi va buni bizga qayta ko'rib chiqilishi mumkin bo'lmagan narsa sifatida hisobot berishdi va biz bu pozitsiyani qabul qilishimiz yoki bunga rozi bo'lmasligimiz kerak edi. Ishlar biz uchun bunday bo'lmaydi. Shuning uchun suhbat nihoyatda qattiq, juda ochiq, ammo diplomatik shaklda bo'ldi. Biz kelishuvga erishdik. 6 fevral kuni Myunxenda bo'lib o'tadigan xavfsizlik konferensiyasida NATO bosh kotibi Rossiya hukumati bosh vaziri o'rinbosari Sergey Borisovich Ivanov bilan uchrashishi kutilmoqda. U bizning delegatsiyamizga boshchilik qiladi va keyingi qadamlar u yerda muhokama qilinadi. Ammo umuman olganda, bugun muhim voqea yuz berdi. Hamkasblarim bizning pozitsiyamizni tinglashdi. Ular zudlik bilan qarsak chalishlarini yoki bizning haq ekanimizni tan olishlarini kutmaslik kerak, ammo shunga qaramay, shuni aytmoqchimanki, NATOning o'zi ushbu yig'ilish tashabbuskori bo'lgan va Rossiyaga nisbatan avvalgi bir qator yondashuvlarini qayta ko'rib chiqishga ketgan, faqat bitta narsani aytadi. NATOda Rossiyaning o'z manfaatlarini himoya qilish borasidagi jiddiy huquqlarini tan olgan davlatlar bor. Va bugungi kunda, 2009 yil boshida, ko'plab davlatlarning Janubiy Kavkazdagi so'nggi inqirozga yondashuvi avvalgidek jirkanch emas. Dmitriy Oligovich, siz bir paytlar biz NATOning alohida davlatlari bilan yaxshi munosabatlarga ega ekanligimizni payqadingiz, lekin ular birlashishi bilanoq, ular hovlidagi o'g'il bolalarga o'xshab, xavf tug'dira boshlaganini aytdingiz. 6 oy ichida kuchlar muvozanati, ittifoqchilar va raqiblar soni qanday o'zgardi? Hozir bizni qo'llab-quvvatlaydigan, tushunadigan davlatlar ko'payib ketdi. Dedingiz. Suhbat og'ir kechdi. Kimning kimga shikoyati bor dedingiz. Bilasizmi, men bu uchrashuv qanday bo'lib o'tganiga oid ba'zi tafsilotlarni oshkor qilishga haqqim yo'q. U maxfiy xususiyatga ega edi. Shuning uchun men bu voqeaning ssenariysini shaxsan yetkaza olmayman. Lekin haqiqatan ham NATO'dagi hamkasblarim o'tmishga nazar solishni istamasliklarini ko'rsatishdi. Buning ma'lum bir ortiqcha va katta minuslari bor. Chunki bu Rossiya bilan tinchlik o'rnatishga urinish kabi ko'rinadi, lekin ayni paytda bizning keskin mojaromiz sabablarini tushunmaydi. Bu yaqin o'tmishdagi ushbu mojarolarni tushunmasdan, yana o'sha rakiga qadam qo'yishimizga olib kelishi mumkin. Keyin, avgust oyida, Saakashvili Tsxinvaliga hujum qilgandan so'ng, biz navbatdan tashqari yig'ilish chaqirishni talab qilganimizda, biz hamkorlarimizga o'z harakatlarimiz haqida xabar bermoqchi edik. Ammo NATO faqat Gruziya tomonini tinglaganida, u bizga yo'llangan ba'zi deklaratsiyalarni qabul qildi. Men buni mutlaqo haqoratomuz deb bilaman. Masalan, bizni nomutanosib kuch ishlatish, xalqaro huquqni buzish va boshqa barcha bema'nilikda ayblashdi. Qolaversa, o'sha vaziyatni tartibga solib, askar va ofitserlarimiz o'z ko'zlari bilan ko'rgan haqiqatni bilib olganlarida edi.
O'ylaymanki, bizning o'rnimizda ittifoqqa a'zo davlatlarning mutlaq ko'pchiligi aynan biz kabi qilgan bo'lardi. Ammo bu sodir bo'lmadi va biz munosabatlarimizda hech narsa bo'lmagan deb da'vo qila olmaymiz. Biz oldinga qarab, orqaga qarashimiz kerak va hech qanday holatda siyosiy xatolarni kelajakka qoldirmasligimiz kerak. Dmitriy Oligovich, da'volar va pozitsiyalar nuqtai nazaridan eng qiziq narsa Amerika Qo'shma Shtatlarining pozitsiyasidir. U yerda ma'muriyat o'zgardi. Sizningcha, Amerika ma'muriyati NATO'da bundan keyin qanday yo'nalishni davom ettiradi? Men sizga yashirincha aytaman, iloji boricha bu so'zlarning ma'lum ma'nosini yashirishga harakat qilaman, ammo bugungi uchrashuvda Amerika tomoni imkon qadar konstruktiv bo'lganlar qatorida bo'ldi, aytaylik. Bu menga umid bag'ishlaydi. Aytingchi, hozir muhokama qilinayotgan Rossiya va NATO o'rtasidagi o'zaro hamkorlik, Afg'onistondagi operatsiyaga ko'maklashish haqida gapiradigan bo'lsak, u qanchalik konstruktiv va qanchalik keng ko'lamli bo'lishi mumkin? NATO va Rossiyaning Afg'oniston ishlariga aralashish darajasi har xil. Mamlakatimiz allaqachon o'sha yerda edi. Qo'shinlarimiz Afg'onistonda ko'p yillar bo'ldi. Ma'lum muvaffaqiyatlar ham, xatolar ham bo'ldi. Zamonaviy nuqtai nazardan qaraganda, NATO bugun Afg'onistonda Sovet Ittifoqi qilgan xatolarga yo'l qo'ymoqda, lekin u ham o'z xatolariga yo'l qo'ygan va hozircha Afg'onistondagi siyosiy yechimning oxiri ko'rinmaydi. NATO bizning yordamimiz, siz butun Yevropa Atlantika makonida, hatto Afg'onistonda ham hech qanday muammoni hal qila olmaydi. NATOning mag'lubiyati esa alyansning o'zida to'liq inqirozga olib keladi. Bu bizni unchalik tashvishga solmasligi mumkin, ammo bu g'alabadan dadil bo'lgan turli yo'nalishdagi ekstremistlarning, birinchi navbatda, Talibonning shimolga yo'l olishiga, ular tobora ko'proq hududlarni egallash uchun Rossiya tomon yo'l olishiga olib keladi. Bu bizni janubiy chegarada haqiqiy harbiy harakatlar xavfi ostida qoldiradi. Shuning uchun biz NATOning Afg'onistondagi mag'lubiyatidan obyektiv manfaatdor emasmiz. Biz NATO harbiy xizmatchilarining BMT Xavfsizlik Kengashi mandatiga muvofiq o'z vazifalarini bajarishi, jumladan, Rossiya va qo'shnilarimiz uchun Taliban va boshqa ekstremistik unsurlar tahdidini kamaytirishidan manfaatdormiz. Shuning uchun biz hamkorlik qilishga tayyormiz, yordam berishga tayyormiz, lekin bu hamkorlik harbiy sohaga ta'sir qilmaydi. Ya'ni, agar biz Rossiya orqali tranzitga rozi bo'lsak, bu yuklar faqat noharbiy maqsadlarda bo'lishi kerak va bizni harbiy tranzit tomon surish uchun qilingan har qanday urinishlar hech bo'lmaganda mutlaqo haqiqiy emas. Dmitriy Oligovich, rahmat, sharhingiz uchun rahmat. O'zaro munosabatlarni tiklash qiyin yo'l. Manba: Qizil Yulduz, 2002-2009 yil. Dmitriy Oligovich: Birinchi navbatda, men, albatta, Rossiya va NATO o'rtasida o'tkazilgan maslahatlashuvlar natijalari va kun tartibi haqida savol bermoqchiman. Elchilar darajasidagi norasmiy uchrashuv Rossiya va ittifoqchi davlatlar o'rtasidagi munosabatlarning kelajakdagi rivojlanishi uchun qanday ahamiyatga ega bo'ldi? Aytishim mumkinki, bu uchrashuv o'tgan yilning avgust oyidagi taniqli voqealardan so'ng Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlarni tiklash yo'lidagi juda qiyin yo'lning boshlanishi bo'ldi. Jirkanch va yolg'on. Negaki, NATO o'zining ilg'or sherigi Mixail Saakashvilini qoralash o'rniga Rossiyani Janubiy Osetiyadagi garovga olinganlarni qutqarish harakatlari uchun tanqid qila boshladi. Bunday yondashuvni biz uchun haqoratli deb hisobladik. Shu bois alyans bilan hamkorlikning deyarli barcha loyiha va dasturlari, garchi ikki tomonlama darajadagi siyosiy muloqot saqlanib qolgan bo'lsa-da, to'xtatildi. Men NATOning barcha elchilari bilan uchrashdim. Biz turli masalalarni, jumladan, yaqinlashib kelayotgan munosabatlarni tiklashni muhokama qildik va endi Shimoliy Atlantika alyansining o'zi o'zining oldingi qarorlarini rad etishga harakat qildi. O'z tashabbusi bilan NATO vakillari hamkorlikni tiklashni boshlash taklifi bilan bizga murojaat qilishdi. Bu yo'lda birinchi nuqta Rossiya NATO kengashi elchilari darajasidagi norasmiy uchrashuv bo'ldi. Suhbat ancha murakkab va qiyin kechdi. Men ushbu yig'ilishdagi nutqimda biz faol va samarali ish boshlashimiz va muhim xalqaro muammolarni birgalikda hal etishimiz kerakligini, aks holda Rossiya NATO kengashi o'z ahamiyatini butunlay yo'qotishini ta'kidladim. Ya'ni, ko'plab savollar, ular aytganidek, ochiqchasiga berilgan. Umid qilamanki, mening argumentim G'arbiy Yevropaning kamida bir qator mamlakatlari tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Ular ham Rossiya NATO kengashi o'zining 6 yillik faoliyati davomida umuman o'z oyog'ini topa olmaganligidan afsusdaman. O'zaro ta'sirning samarali mexanizmi, Moskva va alyans o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari haqida gapirganda, shuni aytishim mumkinki, kelajakda NATO bilan muloqotimiz muvaffaqiyatli kechsa, tashqi ishlar vazirlari va mudofaa vazirlari darajasida uchrashuvlar o'tkaziladi. Ya'ni,
biz NATO bilan aloqada Rossiya uchun foydali bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni tiklashga intilamiz. Shunga qaramay, yana bir bor ta'kidlamoqchimanki, biz Rossiyaning asossiz tanqidiga va Saakashvili rejimi timsolida tajovuzkorni qo'llab-quvvatlash siyosatiga qat'iyan e'tiroz bildiramiz. Bizning fikrimizcha, Gruziyani yanada harbiylashtirish Saakashvilining yana o'z raqiblariga qarshi kurashda qurolga murojaat qilishi mumkin. Bu esa o'z navbatida butun Kavkazni portlatib yuborishi mumkin. Agar NATO bu masalada o'z himoyachisi bilan yonma-yon turishda davom etsa, bu alyansni hali ham sovuq urush inertsiyasida yashayotgan tashkilot sifatida tavsiflaydi. Siz Rossiya-NATO kengashi masalasiga to'xtalib o'tdingiz. Ma'lumki, ko'plab ekspertlar ushbu tuzilma faoliyatini yetarli darajada samarali emas va Rossiyaga alyans bilan teng huquqli hamkorlikni amalga oshirishga imkon bermayotgani bilan tanqid qiladi. Boshqa tomondan, NATO vakillari ishtirokida Londonda bo'lib o'tgan Xalqaro strategik tadqiqotlar institutining noyabr oyida bo'lib o'tgan seminarida asosiy xavfsizlik masalalari bo'yicha Rossiya bilan o'zaro hamkorlik qilish uchun NATO tarkibida maxsus bo'lim tashkil etish takliflari ilgari surildi. Rossiya-NATO kengashining imkoniyatlari va istiqbollarini, shuningdek, ekspertlar tomonidan bildirilgan tashabbusni qanday baholaysiz? Men Rossiya-NATO kengashining samarasizligi haqidagi baholarga mutlaqo qo'shilaman. Darhaqiqat, Rossiya-NATO kengashidagi hamkorlarimiz milliy darajada harakat qilmayapti, ya'ni 26ta davlat va Rossiyani nazarda tutganidek emas, aksincha, ular bo'yicha o'zlarining umumiy pozitsiyalarini oldindan aniqlashga harakat qilmoqdalar, muayyan masalalar. Bu shunday ishlamaydi. Qolaversa, Rossiya-NATO kengashi avgust inqirozi chog'ida umidlarni oqlamadi. Eslatib qo'ysam, Rossiya-NATO kengashi doirasidagi rejalashtirilgan uchrashuv o'shanda buzilib ketgan edi va natijada mamlakatimiz va alyans o'rtasidagi muloqot buzildi, uzilib qoldi. Bu hamma uchun juda muhim va mas'uliyatli daqiqa edi. Buning uchun katta ayb George Bush ma'muriyatida bo'lib, u har safar Rossiya-NATO kengashi doirasidagi jiddiy suhbatlarni inkor etgan. Keyin nima bo'ladi? Ikkita variant bor. Yoki biz tenglik asosida ishlay boshlaymiz, yoki Rossiya-NATO kengashi tobora ittifoqning davlat siyosatining ilovasiga aylanadi. Va Rossiyaga, albatta, bunday qo'shimcha kerak emas. NATO'da Rossiya bilan aloqalar bo'yicha qandaydir bo'lim va bo'lim tashkil etilishiga kelsak, bunday takliflar aynan nimada ifodalanishi va bunday byurokratik tashabbuslarning maqsadi nima ekanligini aytish hali ham qiyin. Asosiy masala, menimcha, boshqacha, Rossiya-NATO'ning eng muhim tashqi hamkori va shu munosabat bilan Rossiyadagi vaziyat ittifoqchi davlatlarning diqqat markazida. Ulardan ba'zilari esa milliy tiklanishimiz, siyosiy, iqtisodiy sohada va hokazolarda juda qayg'uradi. Rossiya iqtisodiyoti va xalqimiz hayotiga jiddiy ta'sir ko'rsatgan moliyaviy inqirozga qaramay, NATO tahlilchilari yaqin kelajakda Rossiya o'z kuchini, shu jumladan harbiy sohada faol ravishda rivojlantirish va tiklashda davom etishini taxmin qilmoqda. Albatta, NATO davlatlari tashqi siyosatida bu omilni e'tiborsiz qoldira olmaydi. Umuman olganda, G'arbiy Yevropani ifodalovchi NATOga a'zo davlatlar, Fransiya, Germaniya, Ispaniya, Italiya bu hodisaga juda ijobiy qarashadi va Rossiya bilan yanada yaqinroq va ishonchli munosabatlarga ega bo'lish zarur deb hisoblaydilar. Alyansning boshqa davlatlari, masalan, Boltiq bo'yi davlatlari va Polsha, aksincha, bizning tiklanishimizdan qo'rqishadi va NATO doirasida Rossiyaning xalqaro masalalar bo'yicha ko'plab yondashuvlari va tashabbuslarini to'sishga qaratilgan turli qadamlarni muhokama qilmoqdalar. Boshqacha qilib aytganda, NATO doirasida Rossiyaga nisbatan birlik yo'q, lekin biz potensial jihatdan juda kuchli kuch ekanligimizni tushunish mavjud. Shunga asoslanib, alyans Rossiyaga nisbatan siyosati va baholarini shakllantiradi. Ayni paytda NATO harbiy yuklarini Afg'onistonga tranzit qilish masalasi dolzarb bo'lib bormoqda. O'tgan hafta Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi, siz va Rossiya Federatsiyasining alyansdagi harbiy vakili, armiya generali A. Maslov, AQShning Yaqin Sharq va Markaziy Osiyodagi kuchlari qo'mondoni generalining bayonotlarini rad etishga majbur bo'ldik. David Petreus NATO qo'shinlari uchun mo'ljallangan Afg'onistonga yuk tranziti bo'yicha Rossiya bilan kelishuvga erishilgani haqida. Ma'lum bo'lishicha, janob Petreus orzularini haqiqat sifatida o'tkazib yuborishga harakat qilganmi? Bugun Rossiya orqali Afg'onistonga harbiy tranzit masalasi ko'rib chiqilmoqda. Haqiqatan ham, 9 oy oldin Buxarestda biz NATO bilan Rossiya Federatsiyasi hududidan Afg'onistondagi alyans guruhi ehtiyojlari uchun sof noharbiy maqsadlarda yuk tashish uchun foydalanish imkoniyati to'g'risida kelishib oldik. Nima uchun Rossiya buni qildi? Bu, birinchi navbatda,
NATO'ning Afg'onistondagi missiyasi barbod bo'lmasligini ta'minlashdan manfaatdorligimiz bilan bog'liq edi. Aks holda, biz o'zimiz Tojikiston yoki Qirg'iziston hududida biror joyda Talibonni ushlab turishimiz mumkin, ular NATO'ni mag'lub etib, albatta shimolga borib, yangi ta'sir hududlarini egallashni boshlaydilar. Bizning ishtirokimiz bilan urushga yo'l qo'ymaslik uchun biz bu harakatlarga rozi bo'lsak, sheriklarimiz, NATO'ga a'zo mamlakatlarni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Aynan shu maqsadda biz noharbiy yuklarni, birinchi navbatda suv, yoqilg'i moylash materiallari, qog'oz, oziq-ovqat, ya'ni NATO kuchlaridan harbiy xizmatchilarni ta'minlash uchun zarur bo'lgan narsalarni o'zimiz orqali tijoriy asosda olib o'tishga kelishib oldik. Hudud. Bugun harbiy tranzit haqida gap yo'q, garchi NATO'da ko'pchilik bu masalani hal qilishimizni istamoqda. Biroq, Kavkazda sodir bo'lgan voqealardan so'ng, Alyans Gruziya rahbari Saakashvilini qattiq qo'llab-quvvatlaganidan so'ng, endi harbiy sohadagi hamkorligimizning chuqur shakllari haqida gapirishning hojati yo'q. Biz NATO'ning Gruziyaga nisbatan siyosiy yo'nalishi bo'yicha birinchi navbatda uzr so'ramasa ham, hech bo'lmaganda tushuntirishini eshitmoqchimiz. Sizningcha, AQSh va NATO Gruziya va Janubiy Osetiya bo'yicha o'z pozitsiyasini o'zgartirish yoki tuzatishga rozi bo'la oladimi? Hozircha bu amalga oshirilmagan. Masalan, agar IXT kuzatuvchilari noyabr oyida Tsxinvalida Rossiya emas, Gruziya bombardimon qila boshlagani haqidagi ma'lumotlarni e'lon qilgan bo'lsa, NATO bu mavzuda izoh berishdan bosh tortadi. Ayni paytda, yanvar oyi boshida AQSh va Gruziya o'rtasida strategik sheriklik to'g'risidagi nizom imzolangan edi. Bu holatni qanday izohlagan bo'lardingiz? Umuman olganda, yaqin-yaqingacha Saakashvili NATO'ning juda yaqin hamkori hisoblanib, uning barcha gunohlari kechirilgan. Uning Janubiy Osetiyaga qilgan hujumini kechirishga urinish bo'ldi, ammo ular aytganidek, bu ish bermadi. Avgust oyidan beri Gruziya rahbariyati va NATO o'rtasidagi munosabatlar, shubhasiz, yomon tomonga o'zgardi. Va shunga qaramay, Bryusselda hech kim buni rad etish yoki rad etish niyatida emas. Gruziya NATO uchun Janubiy Kavkazdagi ma'lum bir forpost sifatida muhim, buni hech kim bekor qila olmaydi. Ehtimol, kelajakda Saakashvilini Washington va Bryussel uchun mosroq raqam bilan almashtirish haqida gapirishimiz mumkin. Ma'lumki, Qo'shma Shtatlar va Yevropa davlatlari NATO'ning aprel yubiley sammitiga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda, unda, aftidan, yaqin yillardagi alyansni rivojlantirishning asosiy maqsadlari belgilab olinib, a'zolikni ta'minlash masalasi muhokama qilinadi. Ukraina va Gruziyaga qaratilgan harakatlar rejasi yana ko'rib chiqiladi. Rossiya aprel sammitiga qanday tayyorgarlik ko'rmoqda, NATO'ning kengayishi va boshqa qator masalalar bo'yicha G'arb hamkorlarining pozitsiyalariga ta'sir o'tkazmoqchimi? Bilasizmi, Rossiya NATO'ning yubiley sammitiga hech qanday tayyorgarlik ko'rmayapti. Biz unda qatnashishni ham rejalashtirmayapmiz. Ehtimol, u yerda Rossiyaning mavjudligi faqat kuzatuvchi sifatida ko'rsatilishi mumkin, Rossiyaning NATO'dagi elchixonasi orqali. Aprel tadbirining o'zi NATO hamkorlarining taklifsiz juda tor tarkibga ega bo'ladi va, ehtimol, sof bayramona xususiyatga ega bo'ladi. Shu bois, biz u yerda qandaydir siyosiy qarorlar, jumladan, ittifoqni kengaytirish bo'yicha ham qabul qilinishini kutmaymiz. Aftidan, agar Ukraina va Gruziya muhokama qilinsa, u Strasburgda yubiley sammitida emas, balki 2009 yil oxirida NATO'ga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlarining navbatdagi yig'ilishida bo'ladi. Intervyu uchun rahmat. 2009 yil 3 fevralda Rasmussen's Consulting agentligida matbuot anjumani. Taqdimotchining kirish so'zlari. Qadrli hamkasblar, bugun 2009 yil 13 fevralda Rebetse matbuot markazi Rossiya Federatsiyasining NATO'dagi doimiy vakili Dmitriy Oligovich Rogozinning internet matbuot anjumanini boshlaydi. Bugungi konferensiya mavzusi: Rossiya va NATO mamlakatlari o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari. Hurmatli Dmitriy Oligovich, siz bilan salomlashish uchun so'zim bor. Rogozinning ochilish nutqi. Taklif uchun katta rahmat. Men Moskva bilan, ayniqsa faol internet foydalanuvchilari bilan har qanday uchrashuvdan juda xursandman, chunki men o'zim ham shu toifaga mansubman. Alohida ta'kidlashni istardimki, internet hamjamiyatida ishlash shaxsan men uchun va Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi uchun katta ahamiyatga ega. Biz zamonaviy axborot texnologiyalari bugungi kunda, jumladan, siyosiy va tashqi siyosiy faoliyatda tutgan o'rnini hurmat qilamiz. O'tgan yilning avgust va sentabr oylarida, ya'ni Kavkazdagi fojiali voqealardan so'ng to'plagan tajribamiz shuni ko'rsatadiki, raqiblarimiz internet orqali o'zlariga kerakli ma'lumotlarni tarqatishda bemalol ekan. Afsuski, biz bu borada hali ham pastroqmiz. Shu sababli, men o'zim hurmat qiladigan internetning ahamiyatini ta'kidlab o'tmoqchiman. Shuningdek,
barcha tarafdorlarimizni va biz bilan bahslashishga tayyor bo'lganlarni veb-saytimiz AQShning doimiy vakolatxonasi sayti doirasida hamkorlik qilishga taklif qilaman. Rossiya Federatsiyasi NATO'ga, NATO.ru. Biz bu saytni avgust voqealari paytida ishga tushirgan edik. O'sha paytda u hali mukammal emas edi. Biz uni iyul oyining oxirida deyarli tugatdik, ammo biz hali ham saytning ingliz va fransuz versiyalarini ishga tushirishimiz kerak edi. Biroq biz bu internet urushini haqiqat uchun, kamchiliklari bilan to'liq tushunish uchun bordik. Aytmoqchimanki, 12 fevral kuni Rossiya prezidenti Dmitriy Medvedev bilan uchrashganimda, suhbatimiz davomida biz ham shu mavzuga to'xtalib o'tgan edik, chunki uning o'zi ham o'zi ta'kidlaganidek, ilg'or foydalanuvchi. Uning o'tgan iyul oyida har 2 yilda Smolensk maydoniga yig'iladigan Rossiya elchilari yig'ilishida aytgan so'zlarini eslayman. U o'z nutqini har bir Rossiya elchisi ish kunini internetdan boshlashi kerakligidan boshladi. Men o'zimga tabassum qildim, chunki men Rossiya Federatsiyasining elchisi bo'lmagan holda ish kunimni shunday boshlayman. O'g'lim menga World Wide Webdan foydalanish asoslarini o'rgatganida, men hayotda ikkinchi shamol oldim. Xonani ko'zdan kechirib, boshqa mamlakatlarda va boshqa xalqaro tashkilotlarda ishlayotgan hamkasblarimni ko'rib, internet so'zi ular uchun qandaydir ziddiyat va qiziqish ekanligini angladim. Ko'pchilik hamkasblarim kompyuterni yoqish tugmasi qayerda ekanligini, hatto internetga kirish yoki bloglarda ishlashni ham bilishmaydi, deb qo'rqaman. Ular uchun bu odatda qorong'u o'rmon. Menimcha, ular bu borada chuqur xato qilishmoqda. Men barchani, nafaqat burnidagi, balki o'zining burnidan tashqaridagi, dunyoda nimalar sodir bo'layotgani bilan qiziqadigan diplomatlarni ham, diplomat bo'lmaganlarni ham Rossiya internet portallari va hamjamiyatlari xizmatlaridan foydalanishga chaqiraman. Shu munosabat bilan men ushbu sohadagi yetakchi kompaniya Rpska hurmatimni bildirmoqchiman. Endi men savollarga javob berishga tayyorman. Karaseva, Moskva. Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakili sifatidagi bir yilligingiz bilan tabriklayman. Ushbu davr uchun qanday natijalarni sarhisob qila olasiz? Derogozin. Mening faoliyatim natijalari, bu mening mamlakatim mehnatining natijasidir. Chunki hozir mening manfaatlarim men vakillik qilayotgan va men himoya qilayotgan hokimiyatning milliy manfaatlaridan hech qanday tarzda farq qilishi mumkin emas. Shimoliy Atlantika shartnomasi tashkiloti bilan hamkorlik doirasida. Ehtimol, men natijalar haqida emas, balki ushbu ish paytida sodir bo'lgan voqealar haqida gapiraman. Men Bryusselga 2008 yil 27 yanvarda, 30 yanvarda keldim. Ya'ni 3 kundan keyin Rossiya NATO kengashining birinchi elchilar yig'ilishida qatnashdim va hamkasblarim bilan uchrashdim. Men uchun bu juda muhim voqea, bir-biriga professional silliqlash boshlanishi edi. Fevral oyida muhim voqea yuz berdi. Kosovo mustaqilligini Yevropaning bir qator yetakchi davlatlari va AQSh tomonidan tan olinishi va, albatta, bizning ogohlantirishimizga qaramay, g'arblik hamkasblarimiz Pandora qutisini usta kalit bilan mohirlik bilan ochishdi. Mart oyida Rossiya Federatsiyasi prezidenti saylovi bo'lib o'tdi. Bu biz uchun, shu jumladan shaxsan men uchun ham muhim voqea bo'ldi. Bu voqea o'tgan yilning iyun oyida Medvedev tashabbusining paydo bo'lishidan oldin, chunki biz hozir internet orqali muloqot qilamiz, men tegishli shartlardan foydalanaman, Yevropa xavfsizlik matritsasi qayta ishga tushirildi. Darhaqiqat, Medvedev taklif qilgan narsa shunchaki navbatdagi tashabbus yoki ular Sovet davrida Pravda gazetasida yozganidek, Sovet diplomatiyasiga tinch hujum emas. Bu juda muhim taklif, chunki biz davlatlar va xalqlar o'rtasidagi munosabatlarning yangi falsafasi haqida gapiramiz. Bundan tashqari, bu tashabbus mojarolar, shu jumladan Kavkazda ham to'planib borayotgan bir paytda paydo bo'ldi va agar biz Yevroatlantika makonida qulay va xavfsiz hayot tamoyillari to'g'risida avvalroq kelishib olsak, unda fojia yuz bergan bo'lishi mumkin. Janubiy Osetiyada 7-dan 8 avgustga o'tar kechasi va bu sodir bo'lmadi. Shuning uchun men buni alohida voqea sifatida belgilayman. O'tgan yilning aprel oyida Vladimir Putin ishtirok etgan Rossiya NATO kengashi sammiti muhim voqea bo'ldi va men xavfsizlik masalalari bo'yicha yopiq muhokamada ishtirok etdim. Unda alyansga a'zo 26 davlat rahbarlari va Rossiya delegatsiyasi boshchiligidagi delegatsiya ishtirok etdi. Va Putin yig'ildi. Davlatlarning yuqori martabali amaldorlari darajasida xavfsizlik masalalari bo'yicha ochiq va men aytgan bo'lardim. Keskin fikr almashish borligini ko'rish men uchun juda qiziqarli tajriba bo'ldi. Keyin, kattadan kichikka o'taman. Iyul oyida NATO futbol chempionati bo'lib o'tdi. Unda men doimiy vakolatxonamiz jamoasi tarkibida qatnashdim va negadir diplomatlarim meni maqsad qilib qo'yishdi. Balki shunchaki sababdir. Menda shunday jismoniy hajmlar borki, men harakat qilmasam ham,
toplar menga tegib, maydonga uchib ketishi mumkin bo'lgan darvozaning bir qismini yopaman. Maydonga butsa kiyib, jasorat yig'ib chiqqan Polsha delegatsiyasi ushbu futbol o'yini chog'ida oyog'imni sindirib tashladi. Bu esa polyaklarning raketaga qarshi mudofaa doirasida qilayotgan ishlariga qo'shimcha ravishda hamdardligimni oshirmadi. Bu mamlakat rahbariyati uchun jiddiy savollarga qaytsak, aytamanki, bu o'tgan yilning avgusti, men o'shanda oilam bilan Yevropada ta'tilda edim. Men bo'sh vaqtimni har bir o't o'chiruvchi uchun ishimdan unchalik uzoq bo'lmagan joyda o'tkazishga qaror qildim. Bu notinch vaqt edi va bu menga yordam berdi. 8 avgust kuni tushlik paytida men allaqachon joyida edim va aeroportida men darhol NATO bilan aloqaga chiqdim. Bu mening hayotimdagi eng qiyin sahifa edi. Chunki NATO tashkilot sifatida bu mojaroga aralashmasligi va Mixail Saakashviliga o'zi xohlagan narsaga erishishiga yo'l qo'ymasligi uchun NATOni ahmoqona ishlardan to'xtatish uchun juda ko'p harakat qilish kerak edi. Ichki Gruziya mojarosini xalqaro mojaroga aylantirmoqchi edi. U bizni bu mojaroga tortdi. Tinchlikparvarlarimizni otib o'ldirdi. O'nlab, yuzlab insonlarning hayotini yo'q qildi. Aytgancha, bu odamlar Rossiya pasportiga ega edi. Bu mojaroga boshqa ittifoqchi mamlakatlarning jalb etilishi real tahdid bor edi. Faqat xatti-harakatlarimizning qat'iyligi va NATO harbiy rahbariyati bilan aloqalarimiz tufayli, biz Rossiya armiyasining Janubiy Kavkazdagi harakatlarining qat'iyligiga va nima bo'lishidan qat'iy nazar o'z maqsadlarimizga erishishimizga amin bo'ldik. Bu bizning sheriklarimizni harakatlar bilan emas, balki haqoratli bayonotlar bilan cheklanishga ishontirdi. Keyin o'ta muhim kuz keldi. Bu prezidentning Janubiy Osetiya va Abxaziya mustaqilligini tan olish haqidagi taniqli qaroridan keyingi kuz. Yashirmayman, hozir bu umuman g'arb, xususan NATO bilan munosabatlarimizdagi qiyin nuqtalardan biri. Ko'plab dalillar va faktlar ostida NATO a'zolari harbiy harakatlarni aynan Saakashvili boshlaganini tan olishga majbur bo'ldilar. Shuningdek, Rossiyaning javob berishga haqli ekanligini, garchi ular buni nomutanosib deb atasalar ham, buni tushuntirmasdan turib tan oldilar. Proporsional javob. Biroq, uchinchi nuqta, Abxaziya va Janubiy Osetiyaning tan olinishi haqida, bu shaharning gap-so'zlari va to'siqdir. Biz haq ekanligimizni ta'kidlaymiz va tan olish Gruziya rahbariyati tomonidan harbiy harakatlarni qayta boshlamaslik kafolatlarini ta'minlash uchun juda zarur edi, deb hisoblaymiz. G'arblik hamkasblarimiz birinchi navbatda gaplashishimiz kerak edi, deb hisoblashadi. Ular suhbatni juda yaxshi ko'radilar. Mana Kosovo, aftidan ular Kosovoni mustaqil hudud sifatida tan olish to'g'risida oldindan bir qarorga kelishgan, ammo ular gaplashishlari kerak edi. Shunday qilib, ular 9 yil gaplashishdi va keyin buni tan olishdi. Agar biz Saakashvili bilan urushdan taxminan 9 yil o'tib gaplashganimizda, Janubiy Osetiya va Abxaziyaning tan olinishi ancha yumshoqroq qabul qilingan bo'lardi. Ushbu voqealardan keyin NATO biz bilan odatdagidek ish bo'lmaydi degan qarorga keldi. Lekin rostini aytsam, biz avvalgidek biznes yuritmoqchi emasmiz. Va hozir ham bu hamkorlikni tiklab, biz bu hamkorlikning o'sha yomon sifatiga qaytishning iloji yo'qligiga ishonamiz. Chunki agar bu hamkorlik chinakam sheriklik bo'lganida, NATO bizning tushuntirishlarimizga, tortishuvlarimizga, harakatlarimizga quloq solmagan bo'lardi. Boshini qumga yashirmaydi va favqulodda vaziyatlarda favqulodda maslahatlashuvlar o'tkazishdan qochmaydi. Shunday ekan, endi NATOning to'laqonli munosabatlarni tiklash haqidagi chaqiriqlariga javob berish uchun biz asosiy narsaga erishishimiz kerak. Bizda ishonchni bosqichma-bosqich tiklash uchun asoslar borligini tushunishimiz kerak. Axir, ishonchni buzish juda oson, lekin uni qayta tiklash juda qiyin. Bu insoniy nuqtai nazardan ham, davlatlararo nuqtai nazardan ham. Hozir biz aynan shu bosqichda turibmizki, biz prinsipial jihatdan bu munosabatlarni tiklashga qarshi emasmiz, lekin biz Rossiya NATO kengashi har bir davlat, 27 davlat, milliy maqomida ishtirok etadigan siyosiy organ ekanligini ta'kidlaymiz. Mening hamkasblarim kutish zalida pichirlab gaplashib, keyin kelishilgan qarori bilan chiqishgan bo'lishi mumkin emas va men bu qarorni tinglashim kerak. Bunday bo'lishi mumkin emas, shuning uchun biz ular bilan ishlamaymiz. Agar ular blok pozitsiyalaridan aloqa qilsalar, unda bizga Rossiya NATO kengashi kerak emas. Ikkinchi nuqta esa, ular Rossiya NATO siyosatining obyekti emasligini, Rossiya xalqaro siyosatining subyekti ekanligini, ya'ni munosabatlarimiz teng ekanligini tushunishlari kerak. Va uchinchi, albatta, xavfsizlik masalalarida, G'arb uchun ham, biz uchun ham, umumiy muammolar, umumiy tahdidlar mavjud bo'lsa-da, ular diplomatlar olamida aytganidek, shunga qaramay, biz bir-birimizdan yashirmasligimiz kerak.
chuqur siyosiy yoki hatto falsafiy qarama-qarshiliklar rejasi va bu qarama-qarshiliklarni faqat bir yo'l bilan hal qilish mumkin, agar biz Medvedevning Yevropa xavfsizligi shartnomasi bo'yicha tashabbusini jiddiy ko'rib chiqishga qaytsak. Doktrinalar, tashqi siyosat, milliy xavfsizlik tushunchalari turli davlatlar tomonidan bir-biri bilan aloqa qilmasdan qabul qilinayotgan sharoitda siz bir kun uyg'onib, bizning ta'limotlarimizda mutlaqo qarama-qarshi narsalar yozilishini ko'rishingiz mumkin. Nega men bu haqda gapiryapman? NATOning yubiley sammiti 2009 yilning aprel oyida bo'lib o'tadi. Sovuq urush davrida tug'ilgan bu tashkilot 60 yildan beri mavjud. NATO esa ushbu sammitda alyansni rivojlantirishning strategik konsepsiyasi asoslarini qabul qiladi. O'ylaymanki, agar ular o'zlarining strategik konsepsiyasini qabul qilmoqchi bo'lsalar va bizda ham o'z doktrinal hujjatlari bo'lsa, boshqa birovning ham o'z hujjatlari bor, masalan, Xitoy, Hindiston. Vaziyat qanday bo'lishidan qat'iy nazar, hamma o'z hujjatlarini bir-biridan alohida qabul qiladi va ularni stolga qo'yishganda kartalar mos kelmaydi. Natijada, biz siyosatchilar u yoqda tursin, diplomatlar ham yengib bo'lmaydigan qat'iy tafovutlar bilan yakun topamiz. Shuning uchun Yevropa xavfsizlik shartnomasi juda muhim, chunki u har qanday hujjatlarni yozish mumkin bo'lgan asosiy tamoyillarni o'z ichiga oladi. Ammo asosiy tamoyillar mos kelishi kerak. Fransiyadami yoki Rossiyadami, hayotimizning eng oliy qadriyatlari mos kelishi kerak. Qoida tariqasida, ular xristian amrlariga amal qiladilar, ammo shunga qaramay, siyosiy tilda yozilishi kerak. Mana natijalar. Neremizova, Moskva. Jahon moliyaviy inqirozi munosabati bilan alyans doirasidagi munosabatlar qanday o'zgardi? Derogozin. Hamma avvalgiga qaraganda ancha baxil bo'lib qoldi. Bu tabiiy. Aslida, ilgari hech kim turli xil dasturlar uchun ishonchli fondlarga pul berishni xohlamagan. Yaqinda misol, men mamlakat va doimiy vakilni aytmayman, chunki bu mening hamkasbim va munosib suhbatdoshim. Havo hududida hamkorlik qilish tashabbusimiz bor. Ushbu Rossiya-NATO tashabbusining ma'nosi quyidagicha. Biz Moskvada va ba'zi Yevropa poytaxtlarida bir-biri bilan doimiy jonli ip bilan bog'langan va agar samolyot terrorchilar tomonidan o'g'irlab ketilgan bo'lsa, darhol yirik havo kemalarini bog'laydigan markazlarni yaratmoqdamiz, bir-biri bilan ma'lumotlarning miqdori va havo harakatini boshqaruvchi, havo bo'shlig'ini nazorat qiluvchi, shuningdek, turli davlatlarning terrorizmga qarshi xizmatlari ishini bog'laydi. Bu terrorizmga qarshi muhim tashabbus, Moskvada bizda deyarli shunday markaz mavjud, buning uchun pul ajratilgan, bu byudjet yetarli darajada sarflangan, allaqachon to'liq formatda o'tirib, kuniga 24 soat ishlaydigan mutaxassislar bor. Biroq, mamlakatlardan biri, bizning hamkasblarimiz, yanada qattiqroq bo'lib chiqdi va moliyaviy inqiroz bilan bog'liq muammolarga ishora qiladi. Natijada, xalqaro tashabbusning o'zi ishlamadi. Ya'ni Rossiya segmenti mavjud, boshqa ba'zi shtatlarda segmentlar mavjud, ammo 27 ta davlatni qamrab olgan xalqaro tizim hali ishlamayapti. Shuning uchun, albatta, moliyaviy inqiroz, aytish mumkinki, bankrotlik yoqasida turgan bir qator davlatlarga juda qattiq ta'sir qildi. Ular barcha xarajatlarni qisqartiradilar va, birinchi navbatda, harbiy xarajatlar qisqartiriladi. Ko'p davlatlar o'z mudofaasini tejashga harakat qilganda, semamakiga tayanib, u himoya qiladi. Kel, yordam beradi, deb NATOning maqsadi. Xotiningni tog'angga ber, o'zing xolangnikiga bor. Yevroatlantika birdamligi deb atalmish imkoniyatdan foydalanib, bu davlatlar mudofaa xarajatlarini tejashga harakat qilmoqda. Buning oqibati shu paytgacha bayon qilingan dasturlarning katta qismi, ham NATO ichidagi, ham Rossiya Federatsiyasi bilan hamkorlik dasturlarining buzilishidir. Esingizdami, Ippolit ko'chadan qaytib kelganida va orqasida kimningdir izlari bo'lganida, taqdir ironiyasi yoki vannadan zavqlaning. Inqiroz NATO paltosiga shunday ta'sir qildi. Yemishev, Rossiyaning Ukraina bilan gaz qarama qarshiligidan chiqishi haqida qanday fikrdasiz? Derogozin. Biz allaqachon gaz qarama qarshiligidan chiqdikmi? Men shunchaki bilmayman. Menimcha, u abadiy yashashga intiladi. Ukrainada siyosiy notinchlik davom etar ekan, hamma, jumladan, qo'shnilari ham larzaga kelganda, gaz bo'yicha uzoq muddatli kelishuvlar haqida gapirish juda qiyin bo'ladi, deb o'ylayman. Xudoga shukr, biz ushbu inqirozning o'tkir bosqichidan o'tdik, lekin men asosiy Lesya Ukrainka, bosh vazir Yuliya Timoshenkoning Myunxenda, men buni o'z qulog'im bilan eshitganman, ko'zlarida yosh bilan aytgan bayonotidan biroz xavotirdaman, u qandaydir. Keyin nomaqbul xatti-harakatlarda gumon qilingan bokira qizning yuzidagi ifoda bilan u tinglovchilarga Ukraina hech qachon hech kimdan hech narsa olmaganini, o'g'irlik qilmaganini va umuman olganda,
hech qanday qarzi yo'qligini aytdi. Rossiya, menimcha, bu noto'g'ri harakat, chunki Ukraina hukumati va ayniqsa uning rahbari nima olib ketishayotganini juda yaxshi biladi. Va agar ular bu haqiqatni yashirishsa, men uchun bu tashvishli alomatdir. Agar ular xuddi shunday halol ko'rinish bilan yolg'on gapirishsa, bu aytmoqchi, hech kim ishonmasa, demak, ular kelajakda odamlarni olib ketishadi. Bu inqirozning ikkita elementi bor. Bu Rossiya-Ukraina munosabatlarining o'zi va Rossiyaning Ukraina hududidan oqib o'tadigan gaz iste'molchilari bilan munosabatlari bu ikki xil masala. Yana aytamanki, biz Kiyevda munosib va halol sheriklar bilan muomala qilayotganimizni his qilgandagina bu inqirozni yengib o'tish mumkin bo'ladi. Viktor Yushchenko tomonidan uyushtirilgan bu butun janjal, shubhasiz, Ukraina va uning imijiga zarba berdi. Lekin, ehtimol, bu Rossiyaning obro'siga yanada qattiqroq zarba berdi. Chunki Rossiyaning o'ziga xos obro'si bor, ishonchli yetkazib beruvchi obro'si, Ukraina esa bizni Janubiy va Sharqiy Yevropa mamlakatlarida Rossiya gazining millionlab iste'molchilari qurboni bo'lgan ushbu qarama-qarshilikka aralashtirib, bizning obro'yimizga zarba berdi. O'ylaymanki, o'sha paytda Rossiyaning siyosiy rahbariyati o'z hayotining eng og'ir kunlarini boshdan kechirdi. Biz hammamiz Ukrainani kelajakda yanada jiddiy va ishonchli hamkor sifatida ko'rishdan manfaatdormiz. Aks holda, bu bizni o'zimizni va eng muhimi, mijozlarimizni har qanday xavf va fors major holatlaridan himoya qilish uchun original yechimlarni izlashga undaydi. Pemakev, men yaqinda o'qidim, Yaponiyani bugungi kunda inqirozli vaziyatda dunyodagi eng kuchli valyutalardan biri hisoblanadi. Sizning fikringiz qanday, Derogozin? Men bir marta Yaponiyada bo'lganman, bu qiziq, go'zal mamlakat, u yerda menga hamma narsa yoqdi, faqat ularning janubiy kuril shovinizmidan tashqari, bu ish bermaydi. Chebotarev, zamonaviy dunyoda Rossiya haqli ravishda umumbashariy hurmat qozondi. Sizningcha, kelajakda Rossiyaning pozitsiyasi dunyoning barcha qit'alarida to'g'ri eshitilishini ta'minlash uchun nima qilish kerak? Derogozin. Adolatli optimizmga ega savol. Men bunga juda shubha bilan qaragan bo'lardim, chunki men internetni o'chirib qo'yganimdan keyin muntazam ravishda g'arb gazetalarini o'qiyman va shuni aytishim mumkinki, men Rossiya yoki biron bir chuqur tushuncha haqida ko'p yaxshi nashrlarni ko'rmadim. Qolaversa, o'tgan yilning avgust oyida ko'pchilik jurnalist hamkasblarim, men o'zimni ma'lumoti, tarbiyasi bo'yicha jurnalist deb bilaman, g'arb gazetalarida ochiqdan-ochiq yolg'on va faktlarni buzib ko'rsatganini tan olganlarida, tushunarsiz holatlarga duch keldim. Maxsus manipulyatsiyalar fotografik yangiliklar deb ataladigan narsalar yordamida amalga oshirildi. Fotosurat yaqinda o'ziga xos yangilikka aylandi. Matnsiz, bir sarlavha bilan chop etilgan bo'lsa ham, ular har qanday keng matndan ko'ra o'quvchiga ta'sir qilishda katta rol o'ynaydi. Janubiy Osetiyada urush boshlanganidan keyingi birinchi kunlarda Yevropa gazetalaridan birida men ulkan fotosuratni ko'rdim. Unda yarador, qonga belangan ayol tasvirlangan, u qo'lini yuqoriga ko'tarib, yordam so'ragan va orqasida u bombalangan uy edi. Ushbu fotosurat tepasida qalin harflar bilan bosilgan sarlavha, Gruziya Rossiya o'ti ostida edi. Keyin biz uning Gruzin emas, balki Osetin ekanligini va bu Gori shahri emas, balki Tsxinvali shahri ekanligini bilib oldik. Ammo bu to'liq yolg'on shunchaki hayratlanarli edi, chunki odatda hurmatli nashrlar jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilishga harakat qilishlari mumkin, lekin to'g'ridan to'g'ri emas. Shunga qaramay, nashr qanchalik hurmatli bo'lsa, yolg'on gapirish imkoniyati shunchalik kam bo'ladi. Biroq, shuni ta'kidlaymanki, bunday yolg'on keng tarqalgan edi. Bunday sharoitda Rossiyaning qandaydir ijobiy imijiga erishish qiyin, ular aytganidek, yolg'on hech qachon yetarli emas. Biroq, Rossiya axborot urushida mag'lub bo'lganligi haqidagi mavjud fikrga qaramay, men bunga qo'shilmayman. Agar xalqimiz, jamoatchilik fikri ham Saakashvilini yaxshi yigit deb hisoblasa, Rossiya birovning hududini bosib olish niyatida bostirib kirganida bu axborot urushida yutqazgan bo'lardik. Masalan, birinchi Chechen urushi paytida, ommaviy axborot vositalarining ta'siri ostida bizning jamoatchilik fikrimiz aslida dushman tashviqotining tezislarini takrorlagan edi. Endi, aksincha, jamiyat, birinchi navbatda, 58-chi armiya va Rossiya siyosiy rahbariyatining harakatlarini to'liq qo'llab-quvvatladi va bu borada g'arb tashviqoti hech narsa qila olmadi. Ammo, g'arb jamoatchiligi nuqtai nazaridan, u yerda qandaydir xunuk hodisalar ro'y berdi va endigina Yevropa mamlakatlari fuqarosining asosiy huquqi, obyektiv ma'lumot olish huquqi, so'z erkinligi huquqi tushunildi. O'tgan yilning avgust-sentyabr oylarida g'arb ommaviy axborot vositalari egalari va xodimlari tomonidan tubdan buzilgan. Bu devorni buzib o'tish juda qiyin,
lekin juda muhim. Buning uchun nima qilish kerak? Birinchidan, aytmoqchimanki, men bu yerda RTE mikrofonini ko'raman, Rusya today. Mening baholashimga ko'ra, bu kanal juda katta o'sdi va uning ma'lumotlarini iste'molchilar soni keskin ko'paydi. Agar ilgari biz g'arb mehmonxonalarida tini boshqa telekanallar ro'yxatida kamdan-kam uchragan bo'lsak, endi ingliz va arab tillarida taqdim etilgan muqobil ma'lumotlar ushbu kanalning mashhurligi oshishiga ta'sir ko'rsatdi. Men ham bizga internet ham jamiyatida muvaffaqiyatlar tilayman, lekin buning uchun biz albatta tillarda gapirishni o'rganishimiz kerak. Men mamlakatimizning asosiy muammolaridan biri shundaki, bizda ma'ruzachilar, ya'ni gapiruvchi boshlar va nafaqat taqlidiy va hodisani tushuntirishga qodir bo'lgan, balki qizg'in muhokamadan qo'rqmaydigan va boshqalar yo'qligi edi. Spotting lava yaxshi tilda fantastik nuqson yoki ba'zi atamalar va ularni nutqda qanday qo'llash kerakligi haqida asosiy bilimlarning yetishmasligi tufayli allergiyaga olib kelmaydi. Bu katta muammo edi va keyin masalan, avgust kunlarida Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakolatxonasi asosan xalq diplomatiyasi bilan shug'ullangan. Roman tillarini o'rganganim uchun men asosan roman tilidagi ommaviy axborot vositalarini fransuz, ispan, italyan yopib qo'ydim. O'rinbosarim u bilan g'arb ommaviy axborot vositalarida Janubiy Osetiya atrofidagi voqeaning rivojlanishini muhokama qildik. BBC foxni yopib qo'ydim. CNN va HK yakunda aytishim mumkinki, biz birorta ham zarbani o'tkazib yubormadik. Ammo bu muvaffaqiyat uchun juda oz edi. Biz uchun internet saytlarimiz ma'lumotlarni yaxshi tilda nashr etishi, biz boshqa odamlarning axborot maydoniga kirib borishimiz, bu yangilik qiziqarli bo'lishi, ma'ruzachilarning o'zlari nima aytayotganini va nima deyish kerakligini tushunishlari uchun juda muhimdir. Aks holda, bu shunday bo'ladi. Aqlli odam, lekin faqat rus tilida gapiradi yoki ingliz tilini yaxshi biladi, lekin ahmoq. Qanday qilib qizni bir vaqtning o'zida aqlli va chiroyli qilish mumkin? Na Fadeyeva, Barak Obama ma'muriyati davrida Rossiya va AQSh o'rtasidagi munosabatlarni qanday ko'rasiz? Qirg'izistonning Amerika harbiy bazasini yopish qaroriga qanday baho berasiz? Derogozin, sizni hafsalangiz pir bo'lishidan qo'rqaman, lekin an'anaviy va to'g'ri bir gap aytaman. Bu Qirg'izistonning ichki ishi. Agar ular Amerika harbiy bazalarini o'z hududidan olib chiqish zarur deb hisoblasalar, buni qilsinlar. Bu ularning ichki masalasi. Qirg'iz birodarlaringizga ta'sir o'tkazing degan maqsadli so'rovlarga javob berishdan charchadik. Qirg'iz qardoshlarimizga ta'sir qilmaymiz. Biz sobiq Sovet makonidagi davlatlar bilan xoh kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti doirasidami, xoh ikki tomonlama aloqalar doirasidami, qandaydir aloqalarni rivojlantirishni boshlaganimizda bizning sheriklarimiz darhol shivirlay boshlaydilar. Mana zo'r hokimiyat, neoimperializm, Sovet sindromi. Bu ularga yoqmaydi. Ammo Qirg'iziston, Tojikiston yoki O'zbekiston bilan qandaydir muammo bo'lsa, hamma Moskvaga yugurib, boring, ta'sir qiling, deydi. Bizni neoimperialistlar deb o'zingiz haqorat qilganingizda, biz qanday ta'sir qilamiz, deymiz. Biz itoatkorlik bilan bunday ta'sirni rad etdik. Albatta, bizning ta'sirimiz bor, albatta, bu poytaxtlarda Rossiyaga hurmat bor, biz birgalikda ko'p ishlarni qilamiz, jumladan, KHT chizig'i bo'ylab oldinga intilamiz. Koalitsiyaning tezkor harakat kuchlarini Tsiririfi yaratish bo'yicha KHT sammitining qarorlari ma'lum. Bu elita bo'linmalarining chinakam qudratli mushti bo'ladi. Ular KHT mamlakatlari bo'ylab harakatchan harakatlanish, harbiy tahdidga qarshi kurashish muammolarini hal qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu qishdan gapiradigan do'kon emas, balki haqiqiy harbiy siyosiy tashkilot yaratish uchun jiddiy qadamdir. Ammo Manasdagi baza haqidagi bu masala faqat Qirg'iziston rasmiylariga tegishli masala. Amerikaliklar tushunishlari kerakki, ular, albatta, harbiy va iqtisodiy jihatdan eng yirik davlat, ularning kasalligi jahon kasalligiga aylanib bormoqda, lekin biz boshqalarni hurmat qilishimiz kerak. Qirg'iz jamiyati tomonidan sodir etilgan ochiq qonunsizlikka befarq bo'la olmadi. Amerika harbiy ma'murlari 2006 yilda Qirg'iziston fuqarosi mashinasida pichoq topilgani uchun sababsiz otib o'ldirilgan voqea paytida amerikaliklar qayerda bo'lishidan qat'i nazar o'z harbiylariga daxlsizlikni qo'llaganligi sababli biz bu tergov yopilganini tushunamiz. Bu hech kimga yoqmaydi va endi amerikaliklarni abadiy kechiradigan banan respublikalari yo'q. Shuning uchun menimcha Qo'shma Shtatlar ularga bunday jiddiy imkoniyatlar, jumladan, harbiy baza qurish uchun hududni taqdim etgan mamlakatlarga nisbatan qanchalik hurmatli ekanini ko'rib chiqishi kerak. Bu bizning savolimiz emas. AQSh ma'muriyati, prezident Obama bilan umumiy munosabatlarga kelsak, hozircha aniq bir narsa aytish qiyin,
Chunki bi Obama Vladimir Ilichlining uslubida yaqinda o'qish, o'rganish va o'rganish dedi. Iqtisodiyot, iqtisod Amerika siyosatining ustuvor yo'nalishidir. Asosan bu munosib bayonot, chunki filateriya bilan shug'ullanmaslik yoki kapalaklarni pin bilan bog'lash kerak emas. Eng muhimi, jahon iqtisodiyotini tanazzuldan qutqarish va bu moliyaviy inqirozga asosan aybdor bo'lgan mamlakatning sa'y-harakatlari bilan amalga oshirilishi mumkin va kerak. Bu Amerikaning ichki maqsadlari nuqtai nazaridan ham zarur. Obama aynan shunday qilyapti. Biroq, Jo Baydenning Myunxendagi konferensiyadagi nutqini diqqat bilan tinglaganimizdan so'ng, biz o'zimiz uchun bir qator yangi fikrlarni, jumladan, Rossiya-Amerika munosabatlari kontekstida qayd etdik. Men buni chuqur muhokama qilmagan bo'lardim va xulosalar chiqarmasdim, chunki bular yarim maslahatlar, antitlar, ko'z qisishlar ekan, uni stolga qo'yib bo'lmaydi. Qachonki aniq takliflar bo'lsa, muhokama qilamiz. Umid qilamizki, 2 aprel kuni Londondagi 20 doirasida telefon emas, balki ko'z-ko'z o'rtasidagi birinchi muloqot bo'lib o'tadi va shundan keyin ular bir necha soatlik chuqurroq uchrashuv haqida kelishib olishadi. Men Bush va uning go'zal qora panterasidan keyin munosabatlarimizda saqlanib qolgan keskinlik asta-sekin kechagi kunga o'tib ketishini, hamma dam olishini va bizning hududimiz yaqinida raketaga qarshi mudofaa tizimini joylashtirish bilan bog'liq bo'lgan bema'ni gaplar, Bushning xatti-harakati bilan bog'liq bo'lishini istardim. Chegaralarimiz perimetri bo'ylab har xil turdagi rangli inqiloblarni qo'llab-quvvatlash, yangi bazalar yaratish, beqaror va beparvo Ukrainani NATO bilan nopok munosabatlarga kirishishga ko'ndirish, Saakashvilini qandaydir aqldan ozgan ishlarga ilhomlantirish, bularning barchasi o'tmishda qolishi kerak. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, amerikaliklar o'z manfaatlaridan tashqari Rossiya manfaatlari ham borligini va bu manfaatlarni sinash zarurligini tushunsa, qandaydir ma'no paydo bo'ladi. Hech bo'lmaganda umid qilamiz. Obama yangi siyosiy sharoitlarda tarbiyalangan, iqtidorli, notiqlik qobiliyatiga ega yangi shaxs. Yaxshi gapirgan, yaxshi fikrlaydi. Umid qilamizki, u bizning munosabatlarimizda fikrini juda o'zgartiradi. Tixomirova, Yaroslavl, bunday og'ir yukni engish uchun sizga nima kuch beradi? Derogozin, qani, sen men uchun ishlaysan. Bu men uchun yukmi? Men ishlashdan zavqlanaman va materialni professional darajada biladigan har qanday odam uchun shaxsiy o'zini o'zi anglash muhimdir. Albatta, men nima qilayotganim bilan qiziqaman. Men o'z yurtimga foyda keltirayotganimni tushunaman, shunchaki o'zim yoqtirgan ish bilan shug'ullanyapman. Menda kengroq ish uchun kuchim yetarli va inqirozli vaziyatlarda o'zimni suvdagi baliq kabi his qilaman. Chunki men Rossiyaning ichki siyosatidagi katta maktabni tugatganman. Men sizga aytamanki, yagona Rossiyadan keyin men NATO'dan qo'rqmayman. Velevitskiy, Strasburg. Ovda asosan NATO bosh kotibi Yap de Hoopschifferning bayonotlaridan iqtibos keltiriladi. NATO davlatlarining doimiy vakillari bilan aloqalaringizdan kelib chiqib, ayta olasizmi? Uning pozitsiyasi alyansga a'zo boshqa davlatlar pozitsiyasi bilan qanday mos keladi? Derogozin. Avvalo, Velevitskiyga samimiy salomlarimni yetkazmoqchiman. Men uni yaxshi bilaman, u Rossiyaning Yevropa Kengashidagi doimiy vakolatxonasida uzoq vaqt va muvaffaqiyatli ishlagan mohir diplomat. Men uni shaxsan bilaman va bu uning uchun ham, barchamiz uchun ham bekor savol emasligini tushunaman. Darhaqiqat, biz shundan kelib chiqamizki, men hozir nafaqat hamkasbim Yap de Hoopschifer haqida, balki umuman olganda, uning ishtirokchilari ba'zan turli manfaatlarga ega bo'lgan bunday murakkab tashkilot rahbari haqida gapiryapman. Rahbarning nutqi va harakatlari bunday tashkilot qandaydir o'rta chiziqni o'z ichiga olishi kerak. Men Kavkaz inqirozidan keyin Yap de Hoopschifer bilan bir necha bor gaplashganman. Uning Rossiya haqidagi ko'plab bayonotlari bizni juda hayratda qoldirdi. U buni aniq aksil Rossiya pozitsiyasini emas, balki boshqa davlatlarning qandaydir yaxshi qo'shnichilik, deyarli Rossiya parast pozitsiyasini emas, balki oltin o'rtacha topishga majbur bo'lganligi bilan izohlaydi. Umid qilamizki, yaqin kelajakda, shu yilning 31 iyulida bo'lib o'tadigan iste'foga chiqishidan oldin, NATOning amaldagi bosh kotibi, ular aytganidek, shoshilinch zarurat sharoitida turmaydi. NATOga a'zo davlatlarning diametral qarama-qarshi pozitsiyalarini muvofiqlashtirish. Umid qilamizki, yaxshi va samarali munosabatlarni tiklash bo'yicha paydo bo'lgan konsensus joriy yilning 5 martida davom etadi va mustahkamlanadi. NATOga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlarining yig'ilishida, unda Rossiya bilan munosabatlar masalasi dasturning asosiy mavzusi bo'ladi. Bu masala 3-4 aprel kunlari bo'lib o'tadigan NATO yubiley sammitida qo'shimcha muhokama qilinadi. O'ylaymanki, shu paytgacha munosabatlarimiz kun tartibidan kam bo'lmagan jiddiy, maxfiy tarzda,
aniq natijalar bilan hal etilishi lozim bo'lgan jiddiy masalalar paydo bo'ladi. Men NATO bosh kotibiga Rossiya bilan munosabatlarning yangi sifatiga erishishda muvaffaqiyatlar tilayman. Bu, albatta, nafaqat rossiyalik diplomatlarning ishiga, balki ko'p jihatdan hamkasblarning xohishi, mehnati va professionalligiga bog'liq bo'ladi. Alyans mamlakatlari vakili diplomatlar. Derogozimning yakuniy so'zi. Xulosa qilib aytganda, barchaga moliyaviy inqirozning og'ir oylarini yuragi va hamyoniga kamroq yuk bilan o'tishini tilab qolaman. Bilaman, ko'pchilik allaqachon yaqinlashib kelayotgan muammolardan aziyat chekmoqda, umidsizlik paydo bo'lishi mumkin, ba'zilari daromad bilan bog'liq muammolarga duch kelishadi va kelajakka nisbatan noaniqlik. Bu mening ko'plab do'stlarimga tegishli. Qandaydir umidsizlik bor. Men inqiroz Rossiyaga imkon qadar yumshoq, sakrash va insoniy dramalarsiz ta'sir qilishini istayman. Biz har qanday inqirozdan kuchliroq chiqishimiz kerak. Inqiroz bu kuchli odamlar davri. Men vatandoshlarimga ayni damda kuchli bo'lishlarini, Rossiyani larzaga solmay, bir-birlariga yopishib olishlarini va mamlakatimiz inqirozdan yangilab chiqishlarini, na iqtisodiyotda oldingi xatolarni takrorlab bo'lmasligini tushunib yetishlarini istayman. Siyosat shuning uchun millat mustahkamlanadi. Chunki bu dunyoda xuddi yovvoyi o'rmonda bo'lgani kabi faqat kuchlilar hurmat qilinadi. Kuchli bo'laylik, yorib o'tamiz. Taqdimotchining yakuniy so'zlari. Qadrli hamkasblar, siz yuborgan va javobini eshitmagan barcha savollaringizni Dmitriy Oligovichga yetkazamiz va javoblar Rossiyaning NATO'dagi missiyasi veb-saytida e'lon qilinishiga umid qilamiz. Shunday qilib, Rebetse matbuot markazi Rossiya Federatsiyasining NATO'dagi doimiy vakili Dmitriy Oligovich Rogozinning internet matbuot anjumanini yakunlamoqda. Barchangizga rahmat. Konferensiya tugadi. Bizga NATO kerak emas manba. Euroasian News, 3/04/2009. Dmitriy Oligovich, ba'zi ekspertlarning fikricha, Rossiya NATO kengashi samarali emas, chunki bu yillar davomida undan haqiqiy natijalar bo'lmagan. Shu bilan birga, sharqqa bir xil kengayish jarayonini qonuniylashtiradi. Balki Rossiya bu kengashni tark etishi kerakdir. Bu savol men uchun ham juda qiziq va men o'zimga ko'p marta savol berdim. Uning funksiyasi qanchalik foydali? Agar kengash faqat alyans tomonidan amalga oshirilayotgan o'zining geosiyosiy ambitsiyalarini yashirishga chaqirilsa, men bunga mutlaqo qarshiman. Va biz hozir Rossiya NATO kengashi faoliyatini tiklash yo'lidan ketayotganimizda, biz unga asosiy hujjatlarda ko'rsatilgan sifatni kiritamiz. Ya'ni teng huquqli hamkorlik va ikkinchidan, uchrashuvlarda faqat milliy miqyosda ishtirok etish. Bu amaliy nuqtai nazardan nimani anglatadi? Agar hamkorlik va sheriklik teng bo'lsa, u er-xotinda bo'lgani kabi, siz yolg'iz turmush qura olmaysiz. NATO bizga Rossiyaning NATOning ichki qarorlariga, jumladan, kengayishiga veto qo'yish huquqiga ega emasligini aytganida, biz buni aytamiz. To'g'ri, bizda veto huquqi yo'q, lekin agar biz, siz aytganingizdek, sizning sheriklaringiz bo'lsak, bizning fikrimiz bor va bizning fikrimiz hamkor sifatida hisobga olinishi kerak. Agar biz alyansning harbiy tuzilmasini targ'ib qilish va uni chegaramizga yaqinlashtirishning hojati yo'q desak, chunki uyingiz yaqinida birovning tank parki paydo bo'lishi hech kimga yoqmaydi va bizga sizning huquqingiz yo'q, deyishadi. Veto, keyin siz sheriklaringizni hurmat qilmaysiz, demak, sheriklik yo'q. Hamkorlik yo'q, ammo agar ular bizning nuqtai nazarimizni hurmat qilsalar, unda harakat qilish mumkin. O'tgan bir yil davomida va men 2008 yil yanvar oyining oxiridan beri o'z missiyamizda ishlayotgan bo'lsak, biz Ukraina, Gruziya va biz uchun muhim bo'lgan boshqa mavzular bo'yicha ko'plab tortishuvlarga duch keldik. Biroq aynan Rossiya tomoniga e'tibor kuchaygani tufayli hamkorligimizni shu paytgacha og'irlashtiradigan ko'plab muammolarga umuman e'tibor berilmayapti. Ukraina va Gruziya ayni paytda NATO'dan bir yil oldingiga qaraganda ancha uzoqda. Qolaversa, NATO'ning bir yil avval Rossiyaga nisbatan qabul qilgan bayonotlari matnlarini olsangiz, katta farqni ko'rasiz. Endi ular bizga katta hurmat bilan munosabatda bo'lishni boshlaydilar va o'zlari Rossiyani alyansning strategik hamkori sifatida tan olish zarurligi haqida gapiradilar. Bunga asosan Saakashvili rejimini tinchlikka majburlash bo'yicha qat'iy va murosasiz harakatlarimiz yordam berdi, chunki endi haqiqat biz tomonda ekanligi ma'lum bo'ldi. Shuning uchun shuni aytmoqchimanki, agar Rossiya NATO kengashi, agar undan samarali foydalanilsa, u bilan shug'ullansa, agar biz ushbu Rossiya NATO kengashida davlatimizning pozitsiyasini eng xilma-xil darajada qat'iy himoya qilsak, elchi, tashqi ishlar vaziri, mudofaa vaziri, bosh shtab boshlig'i, Rossiya NATO sammitida davlat rahbari darajasida, keyin qandaydir ma'no bor.
2000-chi yillarning boshida Vladimir Putin Rossiyaning NATOga a'zo bo'lishining taxminiy imkoniyati haqida gapirgan edi. Keyin ma'lum sabablarga ko'ra bu mavzu muhokamadan to'xtab qoldi, balki bugun bu fikrga qaytsak arziydi. Chunki Rossiyaning NATOga kirishi ko'p muammolarni hal qiladi. Bizning asosiy vazifamizni mamlakat rahbariyati belgilab bergandek tushunaman. Bu Rossiya xavfsizligini ta'minlash, xavfsizlikni mustahkamlash, mamlakatimiz o'z resurslarini ichki muammolarni hal qilishga yo'naltirishi uchun tashqi hududlarimizdagi xavf va muammolar sonini kamaytirishdir. Bu asosiy vazifa va boshqa Rossiya NATO tadbirini o'tkazmaslikdir. Bularning barchasi mexanika, ammo maqsad bitta bo'lishi kerak. Rossiya xavfsizligini mustahkamlash, bu muammoni hal qilish kerak. Biz Rossiyaning NATO faoliyatida tashkilot a'zosi sifatida ishtirok etish imkoniyatini ana shu nuqtai nazardan ko'rib chiqishimiz kerak. Ayni paytda Rossiya xavfsizlik muammolarini o'zi hal qila olmasligiga ishonmaydi. U ushbu muammolarni mustaqil ravishda yoki har qanday individual muammolar yuzaga kelganda koalitsiya tuzish orqali hal qilishi mumkin. Bundan tashqari, biz ittifoqchilarimizning xavfsizligini mustahkamlashga yordam beramiz va buni KHT, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti doirasida amalga oshiramiz. Biz yaqinda tezkor javob kuchini yaratib, bu yo'nalishda kuchli sakrashga erishdik. Bu 15 ming chinakam elita qo'shinlari, agar konsensus qarori qabul qilinsa, ular haqiqatan ham KHT mas'uliyati hududida har qanday harbiy tahdidni qaytarish uchun ishlatilishi mumkin. Biz ham faol ish olib borayotgan ikkinchi tashkilot bu SHT, Shanghai hamkorlik tashkilotidir. Shuning uchun bizga NATO kerak emas. Biz NATOning Gruziyadagi mashg'ulotlariga to'sqinlik qila olmaymiz. Manba: Gazeta.ru 23.04.2009. NATO matbuot kotibi James Appaturay'ning aytishicha, Gruziyadagi tinchlik yo'lida hamkorlik mashqlari har qanday holatda ham bo'lib o'tadi. Siz, Dmitriy Oligovich, agar mashg'ulotlar qoldirilmasa yoki bekor qilinmasa, Rossiya javob choralarini ko'rishini avvalroq aytgandingiz. Bu qadamlar qanday bo'ladi? Yashasak ko'ramiz. Bu yo'nalishda muayyan ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Mashqlarning oldini ololmaganimiz uchun biz Rossiya va uning Janubiy Kavkazdagi ittifoqchilari xavfsizligini ta'minlash choralarini ko'ramiz. Bundan tashqari, bu turli sohalarda qo'llab-quvvatlash uchun ittifoq so'rovlariga javob berishga tayyorligimizga ta'sir qiladi. Bizning NATO bilan ishimiz qulaylik nikohidir va bu yerda sevgi bo'lmaydi. Ular aytganidek, ertalab pul, kechqurun stullar. Alyansning pozitsiyasi aniq. Ishtirokchilar soniga qarab tuzatilishini istisno qilmasam ham, Qozog'iston allaqachon mashg'ulotlarda qatnashishdan bosh tortgan, Moldova, Armaniston va Ozarbayjon esa hali o'z arizalarini qaytarib olishmagan. Gazeta.ru: Ta'limotlar siyosiylasha boshlaganini ta'kidlamasdan ilojim yo'q. Biz AQSh mudofaa vaziri yordamchisi Jozef Benkertning mashg'ulotlar Gruziya suverenitetini himoya qilishga qaratilgani haqidagi bayonotiga e'tibor qaratdik. Ya'ni, bu bir yil oldin rejalashtirilgan oddiy mashqlar emas. NATO 2008 yil avgust voqealarining mashg'ulotlarga hech qanday aloqasi yo'qligini inkor etadi. Shuni ham yodda tutishimiz kerakki, 31 may kuni Janubiy Osetiyada ilk parlament saylovlari bo'lib o'tadi. Ya'ni, mashqlar uchun tanlangan fon juda salbiy edi. Biz uzoq vaqtdan beri gumon qilib kelayotganimiz haqiqatga aylanmoqda. Mashg'ulotlar tajovuzkor Saakashvilini qo'llab-quvvatlash va Gruziyani tajovuzkor davlat sifatida qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Shubhasiz, alyans a'zolarining tinchliksevar bayonotlari ortida kimdir qizil dumi borligiga shubha qilganimizda, bizning munosabatimiz o'zini oqladi. 7 mayga belgilangan Rossiya NATO kengashi bosh shtab boshliqlarining yig'ilishi bo'lib o'tmasligini aytdingiz. Ha, bu amalga oshmaydi. Ammo biz hali ham bu uchrashuvni qo'llab-quvvatlamaymiz. Siyosiy va diplomatik hamkorlik bo'lmasa, harbiylar aloqa qila olmaydi. Ya'ni, mashqlarga javoban aniq choralar ko'rilmasligi ma'lum bo'ldi. Rossiya kengashi va NATO o'rtasida elchilar va vazirlar darajasida rejalashtirilgan uchrashuvlar bo'lib o'tadimi? 29 aprel kuni elchilar darajasida va 19 may kuni tashqi ishlar vazirlari darajasidagi uchrashuvlar, mening nazarimda, bekor qilinmaydi. Lavrov, Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov, Gazeta.ru, Bryusselga kelishi kerak. Rossiya NATO kengashi odatda har qanday ob-havoda ishlashi kerak. Bu fikrga nafaqat biz, balki alyansning ko'plab a'zolari ham qo'shiladi. Avgust voqealaridan keyin faqat amerikaliklar undan uzoqlashdi. Keyinchalik kengash ishi noma'lum muddatga to'xtatilgan va uni qayta tiklash bo'yicha muzokaralar faqat 2008 yil oxirida boshlangan. Gazeta.ru, harbiy hamkorlik boshqa masala. Xuddi shu qo'shma mashqlar faqat sherik bo'lsak mumkin. Zero,
hamkorlik sohadagi aniq ishdir. Uning yo'qligi bizning NATOga logistik yordam ko'rsatishga tayyorligimizga ham aksincha ta'sir qilishi mumkin. Lekin diplomatlar o'rtasida uchrashuvlar bo'lishi kerak. Logistika qo'llab-quvvatlash masalasiga to'xtalib o'tdingiz. Afg'on tranziti tahdid ostidami? Menimcha, bu savol-javob choralari ro'yxatida bo'lmaydi. Biz hech qachon tranzit haqida shubha qilmaganmiz, hatto urush paytida ham. Bu strategik manfaat, bu yerda bizning umumiy dushmanimiz bor. Moskva ittifoqdan oqilona qarorlar kutmoqda. Manba: Rossiyskaya gazeta, 13.07, 2009 yil. Dmitriy Oligovich Korfuda tashqi ishlar vazirlari darajasida bo'lib o'tgan Rossiya NATO kengashidan so'ng NATO rasmiylarining Bryusseldagi bayonotlarida qandaydir o'zgarishlarni sezdingizmi? NATO hozir chorrahada turgan yirik tashkilotdir. Bu, birinchidan, bosh kotibning o'zgarishi bilan bog'liq. Hozirgi bosh kotibdan yuqori maqomga ega bo'lgan mutlaqo yangi shaxs keladi. Agar Schiffer bu lavozimga Niderlandiya tashqi ishlar vaziri lavozimidan kelgan bo'lsa, endi gap Daniyaning sobiq bosh vaziri haqida ketmoqda. Hukumat rahbari va tashqi ishlar vaziri, katta farq bor. Demak, joriy yilning 1 avgustidan o'z lavozimiga kirishadigan yangi bosh kotib har qanday siyosiy muammolarni tezkorlik bilan hal qila oladi va ularni NATOga a'zo davlatlar va alyans hamkorlari oliy mansabdor shaxslari bilan teng asosda muvofiqlashtira oladi. Tabiiyki, yangi bosh kotib shuhratparast va hali ancha yosh shaxs sifatida u uchun bosh kotib lavozimi nafaqa yoki sharafli surgun emas, balki siyosiy faoliyatidagi o'ta muhim qadam ekanligini tushunadi. Shuning uchun undan baquvvat va sifat jihatidan yangi qadamlarni kutish kerak. Bu qadamlar qanday bo'ladi? Menimcha, bu, birinchi navbatda, NATOning yangi rahbariyatining alyansning strategik konsepsiyasini ishlab chiqishga konsentratsiyasi. Va bu yaqinda Bryusselda 600 ga yaqin taniqli bryussellik eski odamlar ishtirokida bo'lib o'tgan seminarning mavzusi edi. Ular orasida elchilar, siyosat bo'yicha yetakchi ekspertlar, yirik tadbirkorlar, dunyoga mashhur nohukumat tashkilotlari rahbarlari bor. Ya'ni, bu borada ancha jiddiy qadam tashlandi. Janob Rasmussen atrofidagilar bilan so'nggi muloqotlarimdan xulosa qilishim mumkinki, u alyans rivojlanishining Rossiya vektoriga juda qiziqadi. Yangi bosh kotibning hamon ehtiyotkor qadamlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, u baribir Rossiyani raqib emas, balki sherik sifatida ko'rishni istardi. Biz unga bu masalada har tomonlama yordam berishga tayyormiz. Shu bois, men ishonamanki, yangi bosh kotib kelajakda Rossiya Federatsiyasi bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatishga e'tiborini qaratadi. Sizningcha, Rossiya va NATO o'rtasidagi munosabatlar qaysi yo'nalishda rivojlanishi kerak? Avvalo, o'zaro tushunish orqali ishonchni mustahkamlash kerak. Va bu yerda NATOning strategik konsepsiyasi bo'yicha ish rossiyalik ekspert baholaridan ajralgan holda emas, balki ularni hisobga olgan holda amalga oshirilishi juda muhimdir. Hozir esa alyans shtab-kvartirasida ushbu mavzu bo'yicha juda yaqin maslahatlashuvlar o'tkazmoqdamiz. Ko'rinib turibdiki, qo'shma harakatlarsiz, qandaydir umumiy sabablarsiz, masalan, qo'shma operatsiyalar va yangi tahdidlarni qaytarish bo'yicha missiyalarsiz ishonch va o'zaro tushunish mumkin emas. Bu Somali qaroqchilariga qarshi operatsiya bo'lishi mumkin, bu koalitsiya kuchlarining Afg'onistondagi Talibonga qarshi, yadroviy davlat bo'lgan Pokistonni toliblashtirishga qarshi muvaffaqiyatli o'tkazayotgan operatsiyasi bo'lishi mumkin, bu yerda ekstremistlar tomonidan hokimiyatni egallab olishi ularning kuchayishiga olib kelishi mumkin, yadroviy qurolga to'g'ridan to'g'ri kirish. Masalan, O'rta Yer dengizida shubhali yuk bo'lgan kemalarni tekshirish bo'yicha aktiv harakat operatsiyasi ham qo'shma ishlarning muhim qismidir. Yangi bosh kotib NATOning islom olami bilan bir tashkilot sifatida aloqalari bilan shug'ullanishi aniq. Bugungi kunda ekstremistik islomiy tashkilotlarning ko'plab shtab-kvartiralari o'sha Londonda va boshqa Yevropa davlatlarida jimgina mavjud. Va agar g'arbda kimdir bu ekstremizmni, islom fundamentalizmining bu radikal shakllarini bo'ysundirish mumkin deb o'ylasa, chuqur adashadi. Dunyoda paydo bo'layotgan hozirgi vaziyatda NATO sovuq urush davridagi inertsiyadan voz kechsa, Rossiyani o'zining eksistensial dushmani sifatida ko'rishni to'xtatsa, so'nggi paytlarda o'zini o'ta mag'rur bo'lib qolgan, o'zini o'zi deb hisoblaydigan askarlarini jilovlasagina o'z foydasini topishi mumkin. Rossiya bilan munosabatlarni asossiz ravishda murakkablashtirish va ushbu mamlakatlarda yashovchi vatandoshlarimizga, rus xalqiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lish juda muhimdir. Va agar NATO G'arbning harbiy siyosiy konglomerati sifatida buni tushunib, donoroq bo'lsa, Rossiyada u sherik va hatto ittifoqchiga ega bo'ladi. Va agar u buni anglamasa, bizni qiyin kunlar kutmoqda.
Yaqında Bryusselda o'tkazilgan ekspert seminari mavzusiga qaytsak, xabaringiz bor, unga Rossiya tomoni ham taklif qilingan. Delegatsiyamizni kimlar vakillik qildi va bu forum qanday natijalarga erishdi? Seminar kechagi kunlarda tomonlarning yuqori saviyada ishtirokida bo'lib o'tdi. Rossiyaning NATO'dagi doimiy vakili, ya'ni Kamtarin xizmatkoringiz Rossiyadan taklif qilingan. Men bilan birga yozuvda ishlagan bir diplomat ham bor edi va men aslida qabulxonada ishladim. Bu shunday birinchi seminar bo'lib, unda biz javob berishdan ko'ra ko'proq tinglashimiz kerak edi. Bunga javob berishga hali erta. Garchi bu ish allaqachon boshlangan bo'lsa-da, men e'tibor qaratmoqchi bo'lgan yagona narsa shuki, bu seminar oshkoralik ruhida, ya'ni imkon qadar ochiq tarzda o'tkazildi. Bu yaxshi va yomon. Bir tomondan NATO yangi g'oyalarni izlash jarayonida o'zining ochiqligini namoyish etayotgani va hatto bu qo'shma suhbatga ko'plab aqlli g'arb odamlarini taklif qilgani, shuningdek, Rossiya vakillarining ham ishtirok etishiga qarshi emasligi yaxshi. Seminar davomida NATO davlatlarining doimiy vakillari mening oldimga kelib, deyarli og'riq bilan: "Ko'rdingizmi, Dmitriy, biz nimaga keldik? Siz bu asosiy oval stolda o'tirasiz va bo'sh joy yo'qligi sababli biz bu yon stullarga o'tirishga majburmiz. Ammo tanganing boshqa tomoni ham bor. Gap shundaki, NATO o'z kelajagini muhokama qilayotganda o'z qalbini shunday o'girib, ochiqligini ko'rsatsa, kimdir shubhalanishi mumkin yoki aslida bu kelajakni topish bo'yicha haqiqiy ish unchalik ochiq bajarilmayapti. Ammo ziyolilarning qandaydir laboratoriyasida ular hammani xursand qilish uchun pre-kampaniyalarini tashkil etar ekan, aslida o'zlarining konsepsiyasi ustida ishlamoqdalar. Men bunday shubha bor deb o'ylayman va shunday ekanligini tan olaman. Ammo aynan shuning uchun biz NATOning yangi rahbariyatiga hali ham rossiyalik ekspertlar, rossiyalik ziyolilar, diplomatlar va siyosatchilarni o'z konsepsiyasini ishlab chiqish jarayoniga jalb etishni va oldinga qadam tashlashni taklif qilamiz. Bizning oldinga qadamimiz shundan iboratki, 22 iyul kuni Rossiya NATO kengashi yig'ilishida yaqinda Rossiya Xavfsizlik kengashi tomonidan tasdiqlangan Rossiya milliy xavfsizligi konsepsiyasi ko'rib chiqiladi va mening taklifim bo'yicha uni odatdagidek Rossiyaning doimiy vakili emas, balki Moskvadan kelayotgan Rossiya Xavfsizlik kengashi kotibining birinchi o'rinbosari Vladimir Nazarov vakillik qiladi. Bu NATO a'zolari, mualliflar guruhining o'zi vakillari, ushbu konsepsiyani ishlab chiquvchilar guruhi uchun juda qiziqarli brifing bo'ladi. Biz nafaqat ushbu konsepsiyani taqdim eta olamiz, balki mening hamkasblarim va doimiy vakillarimni qiziqtirgan barcha savollarga ham javob beramiz. Ya'ni, Rossiya o'z navbatida o'z kartalarini stolga qo'yib, bizning intellektual mehnatimiz natijalarini ko'rsatishga tayyor. Nega buni qilyapmiz? Bitta oddiy sababga ko'ra, hozirgi burilish nuqtasini tushunib, biz Rossiya kelajagi loyihasi ustida ishlayotgan va G'arb, shu jumladan NATO kelajagi loyihasi ustida ishlayotgan ikkita intellektual jarayon davom etishidan manfaatdormiz, parallel va ma'lum joylarda kesishadi. O'zaro bog'liq va mos keladi. Bizning kelajagimiz haqidagi bu kabi fundamental narsalar, fundamental tamoyillar va qarashlar ziyolilar bilan bir-biri bilan yaqin aloqada ishlab chiqilishi kerak. Biz, Rossiya, birinchi qadamni tashlamoqdamiz. Shunga ko'ra, agar ittifoq doirasida, NATO xalqaro kotibiyatida shunga o'xshash ishlar amalga oshirilsa, biz bu haqda bilishni xohlaymiz, deb kutamiz. Va biz imkon qadar NATO uchun maqbul shaklda bu ishda ishtirok etishni xohlaymiz. Sizningcha, NATO va Rossiya o'rtasidagi munosabatlar haqiqatan ham yangi bosqichga chiqishi uchun alyansning yangi xavfsizlik konsepsiyasida nimani o'zgartirish kerak? NATO endi o'zining men'ini qidirib, sovuq urush inertsiyasidan voz kechishga harakat qilmoqda. Sharq va G'arb o'rtasidagi Varshava shartnomasi va NATO o'rtasidagi o'tmishdagi qarama-qarshilik konsepsiyasi o'zining foydaliligini tugatdi. Agar Varshava shartnomasi endi mavjud bo'lmagani uchun butun sharqiy blok endi mavjud emas. Lekin Rossiya mafkuralashgan davlat emas, balki o'zining milliy manfaatlariga muvofiq rivojlanayotgan davlat. Ammo sovuq urush davridagi mandatini yo'qotgan NATO bugun hamma narsani qo'lga kiritishga harakat qilmoqda. Qaroqchilikka qarshi kurash, yaxshi, yaxshi. Garchi bu yerda ham g'alati narsa bor. Butun bir NATO armiyasi afrikaliklar bilan qaroqchilar qayiqlarini ta'qib qilmoqda va hech narsa qila olmaydi. Hujumlar soni ortib bormoqda. Garovga olinganlarni ozod qilish uchun to'lovlar miqdori tobora ajoyib bo'lib bormoqda. Bularning barchasi butun tizimning samaradorligi haqida gapiradi. Mas'uliyat doirasidan tashqarida urush yaxshi. Ha, biz tushunamizki, bu G'arbning o'zlariga qarshi qaratilgan tahdidlar bilan uzoq masofalarda kurashish istagidan kelib chiqadi. Bu yerda birinchi marta NATO Bosniyadagi, keyin Kosovodagi,
hozirgi Afg'onistondagi mas'uliyat doirasidan tashqariga chiqdi. Ammo NATO nima qilishi kerakligi nuqtai nazaridan mutlaqo shubhali mavzular mavjud. Energiya xavfsizligi, bu nima? Ular energiya xavfsizligini ta'minlash uchun Uringo yoki Dnevartovskga havo desant qo'shinlarini tushirmoqchimi? Bu kulguli. Ular aytadilar, albatta, bu unday emas. Keyin nima demoqchisiz? Agar biz Rossiyadan uglevodorodlar narxini g'arbga mos kelishini ta'minlash uchun harbiy kuch ishlatish tahdidini nazarda tutadigan bo'lsak, bu bizga mutlaqo mos kelmaydi. Agar biz energiya xavfsizligini oddiygina quvur liniyalari xavfsizligini ta'minlash deb tushunadigan bo'lsak, biz buni aytishimiz va buni biz bilan birga qilishimiz kerak. Chunki biz g'arbga yo'naltirilgan energiya kommunikatsiyalari xavfsizligidan ham manfaatdormiz. Ikkinchi shubhali mavzu kiber mudofaa masalalari. Agar ilgari kiber xavfsizlik tushunchasi mavjud bo'lsa, endi u kiber mudofaa. Terminologiyani o'zgartirishdan nima ma'no bor? Agar kiber xavfsizlik yirik g'arb korporatsiyalarining kompyuter tarmoqlari, jumladan harbiy infratuzilma xavfsizligini ta'minlashni anglatsa, mudofaa so'zini o'z ichiga olgan kiber mudofaa jinoyatchiga qarshi Washington shartnomasining 5-moddasi, demak, harbiy kuchdan foydalanish imkoniyatini anglatadimi? Biz nimani nazarda tutayotganimizni tushuntirishimiz kerak. Endi, iste'foga chiqqan bosh kotibning nutqida ichimlik suvi xavfsizligini ta'minlash iborasi paydo bo'ldi. Bilamizki, 21. asr hamma narsa, jumladan, suv taqchilligi asri bo'ladi. Ammo hozirda bu kamomat Markaziy Osiyo davlatlari, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston o'rtasidagi munosabatlarni keskin qoraygan. Agar NATO bunga e'tibor qaratsa, bu alyans Markaziy va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi ushbu mojaroning tartibga soluvchisiga aylanishini anglatadimi? Va bu bizning janubiy qornimizda joylashgan Rossiya bilan chambarchas bog'liq bo'lgan davlatlarning munosabatlari. Qaysidir ma'noda NATO endi nima qilish, qayerda qo'llash, qayerda foydali bo'lishni qidirmoqda va bu umumiy xavf tug'dirishi mumkin. Ko'rish qobiliyati past karkidon yugurib kelganida, u tasodifan kimnidir oyoq osti qilishi mumkin. Shuning uchun, biz NATO haqiqatda mavjud bo'lgan, odamlar hayotiga tahdid soladigan tahdidlarga e'tibor qaratishi kerak, deb hisoblaymiz. Bular xalqaro terrorizm, ommaviy qirg'in qurollarining tarqalishi, insoniyatga tahdid solishi mumkin bo'lgan texnologiyalarning tarqalishi, uyushgan jinoyatchilik, yashirin terrorchilik tarmoqlari, narkotrafik tarmoqlari, gullab yashnayotgan va ommaviy qirg'in quroliga ega bo'lishga intilayotgan real ko'rinishdagi ekstremizmdir va yana ko'p narsalar. Moskvada AQSh prezidenti Barak Obama NATO Rossiya bilan hamkorlikni boshlashi kerakligini aytdi. Bryussel Oq uy egasining bunday istaklariga qay darajada quloq soladi? Bu aslida Amerikaning NATO'dagi ta'siri darajasi haqida. Men shuni ayta olaman. Amerikaliklar qilmoqchi bo'lgan hamma narsa NATO'da amalga oshmaydi. Ammo amerikaliklar irodasisiz NATO'da hech narsa bo'lmaydi. Ular, shubhasiz, Yevropadagi ittifoqchilarning tobora kuchayib borayotgan ta'siri, o'z muskullarini mustahkamlayotgan Germaniya, yangi ambitsiyalar bilan ittifoqning harbiy tashkilotiga qaytgan o'sha Fransiya bilan cheklangan. Shunday ekan, hamma amerikaliklar ham ittifoqdan o'ta olmaydi. Hatto Bush ma'muriyati ham aynan Yevropa qarshiliklari tufayli NATO'ni kengaytirish masalasini Ukraina va Gruziya hisobiga hal qila olmadi. Ammo shu bilan birga, Yevropa davlatlari guruhlangan va birga horg'inlashib, Washington irodasiga zid bo'lgan qandaydir g'oyani amalga oshirishi mumkinligini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Amerikaning ta'siri ancha katta. Men alyansda juda katta deyman. Amerikaning yangi prezidenti Moskvaga tashrifidan oldin ham munosabatlarimizdagi eng hayratlanarli omillarni bartaraf etishdan nihoyatda manfaatdor edi. AQSh davlat kotibi Hillari Clinton Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovga telefon qilib, Rossiya tomonini qandaydir allergiyani yengish va Korfuda vazirlar uchrashuvini o'tkazishga rozi bo'lish zarurligiga ishontirdi. Va prinsipial jihatdan, biz tushundikki, agar bu ular uchun muhim bo'lsa va bu g'oya munosabatlarimizdagi konstruktiv tamoyillarni mustahkamlashga qaratilgan bo'lsa, nega bunga rozi bo'lmaslik kerak? Biz kelishib oldik. Bu shuni ko'rsatadiki, NATO hali ham Amerikaning sezilarli ta'siri ostida va agar amerikaliklar haqiqatan ham Rossiya bilan munosabatlarni strategik qayta ko'rib chiqishni istasa, buni qayta tiklash deb atasa, unda bunday qayta tiklash Rossiya-NATO munosabatlariga ham ta'sir qilishi mumkin. Sizningcha, Rossiya ham, NATO ham Kavkazdagi vaziyatni batafsil va professional muhokamaga qachon qaytishi mumkin? Bu shunchaki chetga surilmaydi. Bizning pozitsiyamiz shunday. Biz bu masalani hali ham yaxshi tushunishimiz kerak. Saakashvili kabi ittifoqchilarga ega bo'lish sharmandalik deb hisoblaymiz. Va NATO hech qachon o'z obro'sini tozalamaydi.
qanchalik go'zal pire tadbirlarini o'tkazmasin, bu noxush voqeada o'z o'rnini tahlil qilmasdan turib, o'ylaymanki, biz tomondan bu yerda ortiqcha bosim o'tkazish ham mumkin emas, chunki bu norozilik keltirib chiqarishi mumkin. Hech kim o'z xatolarini tan olishni yoqtirmaydi va 28 ambitsiyali davlat birdaniga bu xatolarni tan olishi dargumon. Ammo shunga qaramay, bizning munosabatlarimizda sodir bo'lgan voqealarni tahlil qilish kerak. Bu qo'shimcha tashviqot shovqinisiz bo'lishi kerak, ammo bu haqiqatan ham sodir bo'lishi kerak. Umid qilamanki, sentyabr oyidan boshlab yangi bosh kotib Natosh tap kvartirasiga, NATO amaliyot hududlariga barcha birinchi safarlarini amalga oshirib, Bryussel shtab kvartirasiga qaytganida biz u bilan bunday suhbatni davom ettira olamiz. Va negadir menimcha, bu yosh baquvvat Daniya o'zidan oldingisiga qaraganda munosabatlarimizda sodir bo'layotgan voqealarga chuqurroq nazar tashlashga qodir. Ilova 1. Muallif haqida Dmitriy Oligovich Rogozin, falsafa fanlari doktori, Rossiya Federatsiyasining favqulodda va muxtor elchisi. 1963 yilda Moskvada taniqli harbiy olim oilasida tug'ilgan. 1986 yilda Moskva Davlat Universiteti jurnalistika fakultetining xalqaro bo'limini imtiyozli diplom bilan tamomlagan. 1986-1990 yillar SSSR yoshlar tashkilotlari qo'mitasida ishlash. 1990 yildan RAU korporatsiyasi vitse-prezidenti. 1993 yilda u Rossiya jamoalari kongressini tuzdi va unga rahbarlik qildi. 1997 yil mart oyidan deyarli 11 yil davomida u 3 ta chaqiriq Davlat Dumasining deputati, Davlat Dumasi raisining o'rinbosari, Xalqaro ishlar qo'mitasi raisi, Rodina fraksiyasi rahbari. 2002-2003 Kaliningrad tranziti bo'yicha Yevropa Ittifoqi bilan muzokaralarda prezident Putinning maxsus vakili. 2006 yil mart oyida Rodina partiyasini saqlab qolishga harakat qilib, u o'z ixtiyori bilan undagi va dumadagi barcha muhim lavozimlarni tark etdi. Deyarli 2 yil davomida u siyosiy sharmandalikda edi. 2008 yil yanvar oyida prezident Putinning farmoni bilan Shimoliy Atlantika shartnomasi tashkilotidagi NATO Rossiyaning doimiy vakili etib tayinlandi. Falsafa fanlari doktori, 1999 yil maydan Moskva Davlat Universiteti, Rossiyaning favqulodda va muxtor elchisi, 2009 yil apreldan, Mudofaa vaziri va Federal xavfsizlik xizmati direktorining buyrug'i bilan davlat xavfsizligini ta'minlashdagi maxsus xizmatlari uchun shaxsiylashtirilgan qurol bilan taqdirlangan. Prezidentlar Vladimir Putin va Dmitriy Medvedevdan minnatdorchilik bildirdi. Bir qator publitsistik va ilmiy kitoblar muallifi, So'nggisi urush va tinchlik atamalari va ta'riflari lug'ati 2003 yil va xalq dushmani siyosiy bestselleri 2006 yil bir nechta Yevropa tillarida erkin so'zlasha oladi. Qo'l to'pi bo'yicha SSSR sport ustasi, uylangan, bir o'g'li va 2 nabirasi bor. 2 xorijiy matbuotdan sharhlar Rogozin yomon hazil tuyg'usiga ega bo'lgan xarizmatik ma'ruzachi va ba'zida Bryusseldagi raqiblarini jazolash bilan birga maftun etishga ham ulguradi. New York Times 28.08.08. Bu odam va uning elchixonasi uchun binolar yetarli emas edi. 50 ga yaqin jurnalist Dmitriy Rogozinning Alyans qarori haqidagi qo'shiqlarini tinglash uchun Rossiyaning NATO'dagi missiyasi muzokaralar xonasiga yig'ildi. Bunday paytlarda 44 yoshli Dmitriy Rogozin Rossiya tashqi siyosatining timsolidek ko'rinadi. Tez tebranib, u dahshatli zarba beradi va yuzidagi beparvo ifoda bilan butun dunyoning ajablanishini qabul qiladi. Rogozin va Lavrov xalqaro media o'yinini hech kimga o'xshamaydi. Hech bo'lmaganda Rossiyada o'zlashtiradi va ikkalasi ham uni muvaffaqiyatli o'ynaydi. Bir dadil, ikkinchisi nafis ijro etadi. Natija bir xil. Oldindan aytib bo'lmaydiganlik hissi. DZ 4.09.2008. Rossiyaning NATO'dagi elchisi Dmitriy Rogozin kalxat sifatida tanilgan. Gruziyadagi urush uni muhim shaxsga aylantirdi. O'zgargan Rogozin emas, Rossiya o'zgardi. Avgust oyi oxirida International Herald Tribune gazetasi bu zo'ravon rus deb yozgan edi. Endi unga ko'proq talab bor edi. De Handelsblatt 27.09.2008. Rogozin zamonaviy Rossiyaning kasalliklarini davolash uchun taklif qilayotgan retsept uning o'zboshimchalik asosidagi boshqaruv tuzilmasini tanqid qilganidan keyin kutilganidan farq qiladi. U mutlaq hokimiyat shaxsan rahbar tomonidan shakllantiriladigan mutlaq javobgarlikka rioya qilgan holda amalga oshirilsa, hokimiyat markazini mustahkamlash tarafdori. NATO mudofaa kollejining xalq dushmani kitobining sharhidan. 2008 yil noyabr. U oddiy kostyum kiygan, yagona ajralib turadigan jihati bu uning sport soati,
uning ozgina zaifligi, janoblari o'zining barcha jozibasidan qat'iy foydalanishni xohlaydi va u hazil tuyg'usi haqida unutmaydi. Ular u haqida Rossiyaning yangi hukumatining yuzi ekanligini aytishadi. Qaysi biri tajovuzkorning yuzi yoki yolg'onchining yuzi? U bir zumda mukammal fransuz tilida javob beradi, lekin keyin javobini yumshatadi. Hazil qilyapman. Bu odamning og'zidan istehzoli hazillar odatiy holdir. Har bir intervyusida u ozgina provokatsion so'zlarni aytadi. Ozodlik, 2009 yil 2 aprel. Kitobni Royal Lipton bepul elektron kutubxonasidan yuklab olganingiz uchun tashakkur. http Royal Lipton kitob haqida sharh qoldiring. http Royal Lipton men trogozin Dmitriy Nato.ru Hetimeli muallifning barcha kitoblari. http Royal Lipton va uthor rogozin Dmitriy Hetimeli.